Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamberinin ayolları, sizler başka ayollarının hiçbiriga o'xshamaysizlar. Sizler yot erlarga söz qilganda nazokat bilan söz qilmanglar. Nazokat bilan söz qilsanglar, dilida nifoq bor odam sizlarga qarta tamada bo'lib qoladi. Gumondan xoli yaxshi so'zni so'zlanglar. O'ylaringlarda o'ltiranglar. İlgirki jahilat davrining ayollarining yasinib chiqqanidek yasinib chiqmanglar. Namoz o'qinglar, zakat beringlar. Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Ey payg'ambarning oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni soqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi. O'ylaringlarda Allohning oyatlaridan va hikmat, ya'ni payg'ambar alayhissalomning hadislaridan o'qilayotgan narsalarni yod etinglar. Allah haqiqatan sirlarni bilguchidir, hammadan xabardordir. Sura Ahzob 32, 33, 34 oyat to'g'risida. Müminlarning onalarini boshqalarga ulgu bo'lishga tegishlik adab axloqlarni o'zlashtirishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning ayollarini o'zlashtirishga buyurgan adab axloqlarni bayon qildi. Ummat ayollari adab axloqliq bo'lishda ularga agishidi. Allah Taala payg'ambar alayhissalomning ayollariga xitob qilib, ularning Alloh buyurgandek Alloh taoladan qo'rqishi lozimligini, boshqa ayollardan hech birining ularga o'xshamaydiganligini, fazilat va daraja jihatda ular bilan bir qatorda bo'la olmaydiganligini xabar qildi. Sizlar yot erlarga so'z qilganda nazokat bilan so'z qilmanglar. Sudi va boshqalar bu oyatdan ayollar erlarga so'zlaganda inchika va noz bilan so'zlashishi ko'zda tutiladi dedi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: Nazokat bilan so'z qilsanglar, dilida nifoq bor odam sizlarga qarta tamada bo'lib qoladi. Gumondan xoli yaxshi so'z so'zlanglar. Ibn Zayd mundoq deydi: Yaxshilik yo'llarida chiroyli, go'zal va yaxshi so'zni qilinglar. Bunun ma'nosi ayol kishi yot erlarga so'z qilganda noz aralashmagan so'zlarni so'zlishi, ya'ni u yot erlarga o'z eriga so'zlagandek so'zlamasligi lozim. O'ylaringlarda o'ltiringlar, ya'ni o'ylaringlarni lozim tutinglar. Hajatsiz sirtqa chiqmanglar. Shariatni hozirlagan holda namoz o'qish uchun masjidga chiqish yo'lga qo'ygan hojatlardan biridir. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh taolaning ayol bandalarini Allah Taala'nın məscidlərindən tosmanglar. Ular məscidga xushpuroq ishlatmagan holda chiqsin. Yana bir rivoyatda ularning namozlarini uylarida o'qishi yaxshidir. Ilgirki jahilat davridagi ayollarning yasinib chiqqanidek yasinib chiqmanglar. Mujohid ayol kishi sirtqa chiqib erlarning oldida mengib yurishatdi. Jahilat davridagi ayollarning yasinib chiqishiga o'xshashdir dedi. Qatada Alloh Taala'nın ilgirki jahilat davridagi ayollarning yasinib chiqqanidek yasinib chiqmanglar degan oyati haqida mundoq dedi: O'ylaringlardan chiqsanglar, undaq yasinib chiqmanglar. Ular jahilat davrida sirtqa to'li chiqatdi. So'z harakatida noz qilib, chiroyli erkalaydi. Alloh taolo ularni ana shundoq qilishdan to'sdi. Muqatil ibn Hayyan oyatdagi yasinib chiqish degan so'zdan ayol kishining yog'liqini beshiga chekmay sirtqa chiqishi ko'zda tutiladi demakdir, dedi. Yağlıq o ayolning bulabqinlarini, halqinlarini va bo'ynini yepish kerak edi. Biroq yağlıq chekmaganda uning o narsalarning hammasi ko'rinib qoladi. Ana shu yasinib chiqish deganlikdir. Namoz o'qinglar, zakat beringlar, Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Alloh taolo ularni dastlabda yomon ishdan to'sdi. Ondan hech shirki bo'lmagan, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishdan iborat, namoz o'qish, insonlarga yaxshilik qilishdan iborat, zakat berish qatorliq yaxshi ishlarga buyurdi. Payg'ambar alayhissalomning ayollarining payg'ambarning oilasidagilardan bo'lganligi to'g'risida. Ey payg'ambarning oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni soqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi. Bu payg'ambar alayhissalomning ayollarining payg'ambar oilasiga kirdiganligini ko'rsatadigan dalilidir. Chunki ular bu oyatning nozil bo'lishiga sababchi bo'lg'uchilardir. Kesib aytganda, sababning ichiga, sababning maydonga kelishiga sababchi bo'lganlarmi kirdi.
İbn Jarir İkreme'nin bazarda ey payg'ambar oilasidagilar Alloh sizlardan gunohni saqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi degan oyat payg'ambar alayhissalomning ayollariga xos nozil bo'ldi deb tovlaydiganligini rivoyat qiladi. İbn Abu Hatemmu İbn Abbas radhiyallohu anhumadan Alloh taolaning ey payg'ambar oilasidagilar Alloh sizlardan gunohni saqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi degan oyati haqida mushundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat xosli payg'ambar alayhissalomning ayollarining haqida nozil bo'ldi. Ikrama kimki u oyatning payg'ambar alayhissalomning ayollari haqida nozil bo'lganligini isbotlashda la'nat aytishga chiqishni xohlasa, uning bilan la'nat tilishiman dedi. Faqat ayollarla bu oyatning nozil bo'lishiga sababchidir, lekin kengchilik va umumni ko'zda tutganda ulardan boshqalarmi o sababning ichiga kirdi. İbn Jarir Shaybining qizi Safiyadan Aisha radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni deganligi payg'ambar alayhissalom chiqib keldi. Uning ustida qora qildan to'qilgan naqsh qilingan yepinchi bor edi. Ondan Hasan radhiyallohu anhu keldi. Payg'ambar alayhissalom uni qo'yniga yo'gidi. Ondan Husayn radhiyallohu anhu keldi. O uni shunday qildi. Ondan Fatima radhiyallohu anhu keldi. O unimi Ondan Ali radhiyallohu anhu keldi. O unimi shunday qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Ey payg'ambar oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni saqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslim Yazid ibn Hayyanning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Husayn ibn Sabra va Umar ibn Muslim üçümüz Zayd ibn Arqam radhiyallohu anhuning yiniga bordik. Biz uning yinida o'ltirib bo'lgandan keyin Husayn uningga: "Ey Zayd, sen haqiqatan nurg'un yaxshilikqa muloqot bo'lding. Ya'ni payg'ambar alayhissalomni ko'rding, uning so'zlarini anglading, uning bilan g'azotga chiqding, uning orqasida turib namoz o'qiding. Ey Zayd, sen haqiqatan nurg'un yaxshilikqa muloqot bo'lding. Ey Zayd, bizga payg'ambar alayhissalomdan anglaganlaringni so'zlab bergin" dedi. U: "Ey qarindishimning o'g'li, Allohning nomi bilan qasamki, ishim cho'ngib qoldi. Ajilim yaqinlashdi. Payg'ambar alayhissalomdan anglab turib tutib olganlarimning ba'sini unutib qoldim. Men sizlarga so'zlab berganni qabul qilinglar. So'zlamaganga ortiq avar bo'lmanglar" dedi. Ondan u mundaq dedi: Bir kuni payg'ambar alayhissalom Makka bilan Madina orasidagi Hamman deydigan yerdagi suv bo'yida xutbaga turdi. U Alloh taolo hamsana o'qidi, kishilarga vaz nasihat qildi. Alloh taoloni eslatdi. Unda mundaq dedi: "Ey insonlar, bilinglarki, men haqiqatan insonman. Parvardigorimning elchisi Azroil menga keldiganga oz qoldi. Men uni qabul qilishim kerak. Men sizlarga qimmatli ikki narsani qoldirib ketmoqchi. O ikkisining birinchisi Alloh taoloning kitobidir. O kitobda hidoyat va nur bor. Alloh taoloning kitobini tutinglar va uningga mahkam eslanglar." Payg'ambar alayhissalom kishilarni g'olib va buyuk Allohning kitobiga chang eslashga qiziqtirdi va rag'batlantirdi. Ondan 3 qayta mundaq dedi: "Sizlarga oilamdagilar haqida Alloh taoloni eslataman. Sizlarga oilamdagilar haqida Alloh taoloni eslataman." Husayn uningga: "Ey Zayd, uning oilasidagilar kim? Uning ayollari uning oilasidagilarga tava emasmi?" dedi. Zayd: "Uning ayollari uning oilasidagilarga tavadir. Lekin uning oilasiga tava kishilar payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyinmi sadiq yeyish harom qilingan kishilardir" dedi. Husayn: "Ular kimlar?" dedi. Zayd: "Ular Alining oilasidagilar, Aqilning oilasidagilar, Ja'farning oilasidagilar va Abbosning oilasidagilardir. Alloh ulardan rozi bo'lsin" dedi. Husayn: "Ashlarning hammasiga sadiq yeyish harom qilingan kishilarmi?" dedi. Zayd: "Ha" dedi. Kitobga va sunnatga amal qilishga buyurish to'g'risida. Kimki Qur'onni obdan mulohiza qilsa, o shaksiz payg'ambar alayhissalomning ayollarining Alloh taolaning: "Ey payg'ambar oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni saqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi" degan oyatining ichiga kirdiganligini biladi. Chunki u ayollar haqida oyatning mazmuni tövendagi oyatlardami davom qiladi. O'ylaringlarda Allohning oyatlaridan va hikmat
ya'ni payg'ambar alayhissalomning hadislaridan o'qilayotgan narsalarni yod etinglar. Bu oyat haqida Qatada va bir qancha kishi mundoq deydi. Ya'ni o'ylaringlarda büyük ve yüksek Allah payg'ambar alayhissalomga Qur'onning oyatlariga, nozil qilgan oyatlarga va payg'ambar alayhissalomning hadislariga amal qilinglar. İnsanlar arasından sizlarga alohida xos qilingan bu ne'matni eslanglar. Chunki vahiy boshqa insonlarning emas, balki sizlarning o'ylaringlarda nozil bo'ladi. O ayollarning ichidan bu ne'matga eng haqliq bo'lgan, bu g'animatga eng nisibador bo'lgan ve bu umumiy rahmatga eng xos erishgan ayol Abu Bakr Siddiqning qizi Aishadir. Payg'ambar alayhissalom uningdan boshqa ayolning uyida haqiqatan vahiy nozil bo'lmadi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom to'xtatilib o'tgan edi. Ba'zi ulamolar mundoq deydi. Chunki payg'ambar alayhissalom Aishadan boshqa qiz xotin olmagan. Ayşe hayatida payg'ambar alayhissalomdan boshqa erga yotliq bo'lmagan. Shunga u bu ortiqchilikqa alohida xos erishdi. Uning bu yuksak martabaga yolg'iz ega bo'lishi tamoman munosib bo'lgan edi. Payg'ambar alayhissalomning ayollari va uning oilasilardan bo'lgan yerda uning tuqqanlari bu sharafga eng haqliqdir. Ibn Abu Hatim Abu Jamilaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ali radhiyallohu anhu shahid qilingan chaqda Hasan ibn Ali radhiyallohu anhu xalifa bo'ldi. Hasan namoz o'qiyotgan chaqda tuyuqsiz bir odam uning etilib keldi va uning xanjar tiqib etdi. Hüseyinning aytishicha Hasanga xanjar urgan odam Bani Asad qabilasidan ekanligi ma'lum bo'lgan. Hasan bo'lsa sajdada edi. Aytilishicha xanjar Hasanning sag'risiga urilgan ekan. U bir qancha oy yara og'riqini tortib uni saqaydi. Ondan u munbarga chiqib, "Ey ahli Iroq, bizga chiqilishda Alloh taoladan qo'rqinglar. Biz haqiqatan sizlarning amirlaringlarmiz, mehmoninglarmiz. Biz Alloh taolaning ey payg'ambar oilasidagilar, Alloh sizlardan gunohni saqit qilishni va sizlarni tamoman pok qilishni xohlaydi degan oiladagilardanmiz" dedi. Hasan so'zlagan sari masjidda bir odam qolmay, bulquldab yig'lab ketdi. Allah haqiqatan nihoyat mehribondir, hammadan xabardordir. Ya'ni ey ayollar, Allohning sizlarga mehribonlik qilishi bilan sizlar bu darajaga erishdinglar. Allah sizlarning shu darajaga loyiq ekanliklaringlardan xabardor bo'lganlik uchun Alloh taolo uni sizlarga berdi. Uni sizlarga xos qildi. İbn Jarir mundoq dedi: "Ey ayollar, sizlarni Alloh taolaning oyatlari va hikmat, ya'ni hadislar o'qiladigan uylarda qilganligi uchun Alloh taolaning sizlarga bergan bu ne'matini eslanglar. Uning uchun Alloh taolaga shukr qilinglar va uningga hamd va sano aytinglar. Alloh haqiqatan sizlarni bilguchidir, hammadan xabardordir. Ya'ni Alloh sizlarga nihoyat mehribondir. Chunki u sizlarni Alloh taolaning oyatlari va sunnatidan iborat hikmat, ya'ni hadislar o'qiladigan uylarda qildi. Alloh sizlarning hamma ahvolinglardan xabardordir. Chunki Alloh sizlarni o'zining payg'ambariga xotinlikqa tanladi." İbn Jarir Qatadaning "O'ylaringlarda Allohning oyatlaridan va hikmatdan o'qiladigan narsalarni yod etinglar" degan oyat haqida Alloh taolo ularga ana shu ne'matni eslatayotdi deganligini rivoyat qildi. İbn Abu Hatim va Atiya Avfidin Alloh taoloning Allah haqiqatan sizlarni bilguchidir, hammadan xabardordir degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni yoshurun sirlarni oshkorlashni bilguchidir, sirlarning o'rnidan xabardordir. Bismillahirrohmanirrohim. Musulmon erlar va musulmon ayollarga, mu'min erlar va mu'min ayollarga, taat ibodat qiluvchi erlar va taat ibodat qiluvchi ayollarga, rostchil erlar va rostchil ayollarga, sabr qiluvchi erlar va sabr qiluvchi ayollarga, Xudodan qo'rquvchi erlar va Xudodan qo'rquvchi ayollarga, sadiq berguchi erlar va sadiq berguchi ayollarga, ro'za tutuvchi erlar va ro'za tutuvchi ayollarga, nafslarini haromdan saqlovchi erlar va nafslarini haromdan saqlovchi ayollarga, Allohni ko'p zikr qiluvchi erlar va Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollarga Alloh mag'firat va katta savob tayyorladi. Sura Ahzab 35-oyat to'g'risida. Nozil bo'lish sababining bayon qilinishi to'g'risida. İmam Ahmed payg'ambar alayhissalomning ayoli Ummu Salima radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Men payg'ambar alayhissalomga nemishqa biz ya'ni ayollar Qur'onda erlar tilga ilingandek tilga ilinmaymiz dedi. Ummu Salima so'zini davom qilib, bir kuni payg'ambar alayhissalomning munbarda turib so'zlagan ovozi men cho'chitib o'tdi. Shu vaqtda men chechimni taravotdim. Darhol chechimni yo'gidimda, ondan hujra uyimga chiqib, xurma yog'chining tuyida quloq selishga boshladim. U munbarda turib mundaq da'vat etdi. Ey insonlar, Alloh taolo haqiqatan mundaq deydi. Musulmon erlar va musulmon ayollarga, mu'min erlar va mu'min ayollarga. Bu oyatning oxirigacha bu hadisni Imom Nasai va Ibn Jarirmo mushning o'xshash rivoyat qildi. Musulmon erlar va musulmon ayollarga, mu'min erlar va mu'min ayollarga. Bu oyatning iymonning islomdan ayrim narsa ekanligiga dalildir. Iymon islomdan xosdir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq degan: Arabiylar iymon etdiq deydi. Ularga aytqinki, texi iymon etmadinglar va lekin sizlar islomga kirdiq danglar. Iymon texi dilinglarga kirmadi. Sura Hujurat 14-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zinaxo'r zina qilgan chaqda mu'min holatida turib zina qilmaydi. U holatda iymon uningdan vaqtli chiqib turdi. Buning bilan uni musulmon ulamolarning birlikka kelgan fatvosi bilan kafirlikqa hukm qilish kerak emas. Biz Sahih Buxoriyning sharhisining beshida bayon qilganimizdek, bu oyat va hadis iymonning islomdan xos ekanligiga dalildir. Taat ibodat qiluvchi erlar va taat ibodat qiluvchi ayollarga bu jimjitlik ichida taat ibodat qilish demakdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Allohga sherik keltirgan odam yaxshimi yoki oxirat azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatidan umid qilib kechining soatlarini sajda qilgan va qiyomda turgan holda ibodat qilib o'tkazgan odam yaxshimi? Sura Zumar 9-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi hamma Allohningdir. Hamma Allohga bo'ysunguchidir. Rum surasi 26-oyat. Ey Maryam, Parvardigoringga itoat qil, sajda qil va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qil. Sura Al-Imron 43-oyat. Allohning huzurida, ya'ni namozda itoatmanlik bilan turinglar. Sura Baqara 238-oyatning bir qismi. Islomdan keyingi o'rlaydigan daraja iymondir. Ondan taat ibodat. O ikkisidan paydo bo'ladi. Rostchil erlar va rostchil ayollarga bu so'zlarda rostchillik bo'lish demakdir. Rostchil so'z haqiqatan maqtashga loyiq xislatdir. Shunga sahobalarning ba'zisi jahiliyat davridimi, islom davridimi bir eg'iz yolg'on so'z qilmagan. Rostchillik iymonning belgisidir. Shundaqla yolg'onchilik nifoqning belgisidir. Kim rost so'zlasa nijotlikqa erishadi. Hadisda mundaq deyilgan: Rost so'zlanglar, rostchilik haqiqatan yaxshilikka boshlaydi. Yaxshilik haqiqatan jannatga boshlaydi. Yolg'onchilikdan saqlaninglar. Yolg'onchilik haqiqatan gunohga boshlaydi. Gunoh haqiqatan do'zaxga boshlaydi. Bir odam hamisha rost so'zlaydi va rost so'zlashga tirishadi. Shuning bilan Alloh taoloning dargohida siddiq, ya'ni eng rostchil deb yoziladi. Bir odam hamisha yolg'on so'zlaydi va yolg'on so'zlashga tirishadi. Shuning bilan u Alloh taoloning dargohida kazzob, ya'ni Alloh eng yolg'onchi deb yoziladi. Bu haqda rivoyat qilingan hadislar intayin ko'pdir. Sabr qiluvchi erlar va sabr qiluvchi ayollarga mana bu botir odamlarning axloqidir. O axloq va musibatlarga sabr qilish, taqdir qilingan ish cho'qim bo'ladi deb bilish, taqdirga sabrchanlik va chidamchanlik bilan bardoshlik berishdan iboratdir. Birinchi qitim musibatga yo'liqqanda uningga sabr qilish haqiqatan tez bo'ladi. Ondan uningdan keyingi musibatga sabr qilish oldinqisiga qaraganda oson to'xtaydi. Bu axloqning takomillashganligi va mustahkamlashganligidan darak beradi. Allohdan qo'rquvchi erlar va Allohdan qo'rquvchi ayollarga bu oyatdagi qo'rqishdan jimjitlik, xotirjamlik, temkinlik, ig'ir besiqlik va kamtarlik qatorliqlar ko'zda tutiladi. Alloh taoladan va uning kuzatib turadiganligidan qo'rqish insonni bu xislatlarga ega qiladi.
Bu haqda hadisda mundaq deyilgan: Alloh taologa go'yoki sen uni ko'rib turgandek ibodat qilgin. Sen uni ko'rmasangmi, u seni haqiqatan ko'rib turdi. Sadiq berguchi erlar va sadiq berguchi ayollarga sadiq berish deganlik qo'l ilikida yo'q, kasb qilolmaydigan ojiz muhtoj kishilarga yaxshilik qilishdan iboratdir. Ular Alloh taologa ibodat qilish, uning mahluqotiga yaxshilik qilish yusidan ortiq mol-mulkidan muhtojlarga sadiq berdi. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Tilga ilinib o'tildi. Bir odam sadiq berdi. Uni maxfiy berganlikdan hatto uning so'l qo'li o'ng qo'l bergan narsani bilmaydi. Bu hadis sadiq qanchalik maxfiy berilsa va maxfiy tutilsa, uning savobining shunchalik cho'ng va katta bo'lganligini ifodalaydi. Yana bir hadisda mundaq deyilgan: suv xuddi o'tni o'chirgandek sadiqa xatolikni o'chiradi. Sadiqa berishga qiziqtiriladigan hadislar yana intayin ko'pdir. Ro'za tutuvchi erlar va ro'za tutuvchi ayollarga Ibn Majah rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan: ro'za badanning zakatidir. Yana ro'za badanni tabiiy va shar'iy jihatdan uningga aralashib qolgan razil narsalardan tozalaydi. Badanni poklaydi va saflashtiradi. Said ibn Jubayr mundaq degan: kimki Ramazonning ro'zasini tutsa va har oyda 3 kun ro'za tutsa, u Alloh taolaning ro'za tutuvchi erlar va ro'za tutuvchi ayollarga degan oyatining ichiga kirdi. Xuddi payg'ambar alayhissalom: ey yoshlar jamasi, sizlardan kimki o'ylanishga qodir bo'la olsa, o'ylansin. O'ylanish haqiqatan ko'zni namahramlardan yig'ishqa, avratni haromdan saqlashqa eng foydalidir. Kimki o'ylanishga qodir bo'la olmasa, undaqda ro'za tutishi lozim. Ro'za haqiqatan uni harom ishdan to'sidi. Degandek, ro'zaning shahvatni besishga eng cho'ng yordam bo'lganligi uchundir. Ro'za tutuvchilardan keyin tövendeki kishilarni bayon qilish toza munosib keldi. Nafslarini haromdan saqlovchi va erlar va nafslarini haromdan saqlovchi ayollarga, ya'ni bu oyat yo'l qo'yilgan halol nikohdan sirtqi harom ishlardan va gunohlardan saqlanuvchilarni ko'rsatdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Faqat xotinlari va cho'rilari buningdan mustasno. O'zlarining xotinlari va cho'rilari bilan yaqinchilik qilganlar malomat qilinmaydi. Jinsiy talabini qondirishni buning sirtidan tilaguvchilar haddidan oshquchilardir. Sura Ma'arij 29-30-31-oyatlar. Allohni ko'p zikr qiluvchi erlar va Alloh taoloni ko'p zikr qiluvchi ayollarga. İbn Abu Hatim Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Eri xotinini kechida uyg'otib, ondan u ikkisi 2 rakat namoz o'qisa, shu kechida ular Alloh taoloni ko'p zikr qiluvchi erlar va Alloh taoloni ko'p zikr qiluvchi ayollar qatoriga yoziladi. Bu hadisni Abu Davud, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Makkaning yo'lida ketayotdi. U Jumdan degan yer kelganda, bu Jumdandir, yuringlar, mufarrillar haqiqatan ilgirlab ketdi dedi. Sahobalar mufarrillar kimlar dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolani ko'p zikr qiluvchi erlar va Alloh taolani ko'p zikr qiluvchi ayollardir dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom: ey Alloh, beshini tushirganlarga mag'firat qilgin dedi. Bulardan haj faoliyatida ihramdan chiqqan chaqda beshini tushirganlarmi ko'zda tutildi. Sahobalar chechini qisqartganlarga cho dedi. Payg'ambar alayhissalom: ey Alloh, beshini tushirganlarga mag'firat qilgin dedi. Sahobalar chechini qisqartganlarga dedi. Payg'ambar alayhissalom: chechini qisqartganlarga mag'firat qilgin dedi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Alloh mag'firat va katta savob tayyorladi. Bu yuqoridagi mazkur kishilarning hammasidan berilgan xabardir. Ya'ni Alloh taolaning o'zi tarafidan ularga ularning gunohlari uchun mag'firat va savoblari uchun katta jannat tayyorladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh va uning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan chaqda ayol mu'minlarning o'z ishida ixtiyorligi bo'lmaydi. Ya'ni Alloh va Allohning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan ekan,
hech odamning uningga muxolifatchilik qilishiga bo'lmaydi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga osiylik qilsa, haqiqatan u ochiq ozg'on bo'ladi. Sura Ahzob 36-oyat to'g'risida. Nazil bo'lishining sababi to'g'risida. İmam Ahmad Abu Baraz Aslamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Julayib haqiqatan ayollarning yeniga kiraveradigan, ularning yenidan o'tib ketib, ularga chaqchaq qilgan odam edi. Men ayolimga Julayib binanglarga hargiz kirmasin, agar o'yininglar kirdigan bo'lsa, uni hargiz bo'sh qo'ymayman dedim. Agar ansarilardan birining turmushiga chiqilmagan yoki tul qolgan qiz bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomning o qizga ko'ngli bor yoki yo'qligini bilmaguncha uni yotliq qilmaydi. Payg'ambar alayhissalom ansarilardan bir odamga qizingni menga bergan dedi. O odam bo'ldi Allohning payg'ambari, "Sen bo'lgan hurmatim, ikrom uchun uni sana berdim" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Men uni o'zimga da'vat qilam" "Yo'q" dedi. "U emas kim uchun?" "Ey Allohning payg'ambari" dedi. Payg'ambar alayhissalom Julayibga dedi. "O ey Allohning payg'ambari, men uni onasi bilan maslahat qilay" dedi. Ondan o qizning onasining yoniga kelib, Payg'ambar alayhissalom qizingga talab qo'yibdi dedi. Xotin bo'ldi, uning hurmatini qilib beraylik dedi. Eri o qizingni o'ziga talab qilayotgani yo'q. Uni Julayibga talab qilyapti dedi. Xotini uningga yotliq qilmayli dedi. O odam qizning onasining so'zini yetkazish uchun Payg'ambar alayhissalomning qishig'i mang'ishqa tamshilayotganda qiz "Kim meni talab qilib sizlarning qashonlar keldi" dedi. Onasi qiziga ahvolni xabar qildi. Qiz Payg'ambar alayhissalomning amrini rad qilamsizlar, meni uning beringlar, u men hargiz ziyon uchratmaydi dedi. Qizning otasi Payg'ambar alayhissalom berib, qizning ishini sening amring bo'yicha bo'lsin dedi. Endi Payg'ambar alayhissalom o qizni Julayibga nikoh qilib qo'ydi. Keyin Payg'ambar alayhissalom g'azotga chiqdi. Alloh uning g'animat ato qilibdi. O sahobalarga "Sizlar yo'qitib qo'ygan odam bormi?" dedi. Ular palonni yo'qitib qo'ydik dedi. Payg'ambar alayhissalom yana obdan qaranglar, sizlar yo'qitib qo'ygan odam bormi dedi. Sahobalar endi yo'q dedi. Payg'ambar alayhissalom lekin men Julayibni yo'qitib qo'ydim. Uni o'liklarning orasidan izdanglar dedi. Kishilar uni 7 dushmanning o'likining yenidan topdi. O 7 dushmanni o'ltirgandan keyin boshqa dushmanlar uni o'ltirib o'tgan edi. Sahobalar "Ey Rasululloh, u mana 7 dushmanning o'likining yenida. O ularni o'ltirib o'tibdi. Ondan dushmanlar uni o'ltirib o'tibdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom uning yoniga kelib o'rtirib, o 7 dushmanni o'ltirdi. Ondan dushmanlar uni o'ltirib o'tdi. O mendan, ya'ni mening jamoatimdan, men uningdan deb 2 yoki 3 qitim dedi. Ondan Payg'ambar alayhissalom uni bilkiga qo'ydi. Uning yerliki qo'landi. Uning jasadini qo'ydigan taxti bo'lmag'achqa, Payg'ambar alayhissalom uni 2 bilki bilan ko'tarib yerlikiga qo'ydi. Julayib radhiyallohu anhuning jasadining yo'g'onligi tilga ilinmadi. Sabit radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ansarilarning ichida Julayibning ayolidan boy tul ayol yo'q edi. İshaq ibn Abdullah Sabitga so'zlab, Payg'ambar alayhissalomning uni ayol qilgan duosini bilamsan dedi. Sabit Payg'ambar alayhissalom "Ey Alloh, u ayolga tamom yaxshilikni to'kib o'tgan. Uning tirikchiligini taslashtirmagan" deb duo qildi. Va amaliyotda shunday bo'ldi. Ansarilarning ichida uningdan boy tul ayol yo'q edi dedi. Imom Muslim va Nasa'iy bu hadisni Avzal amallar babidagi Julayibning o'limi haqidagi qissada rivoyat qildi. Hafiz ibn Abdulbar Mukammal degan kitobiga mundaq dedi. Qiz ichkirdagi uyda turib, ota-onasiga Payg'ambar alayhissalomning amrini rad qilamsizlar degan chaqda bu oyat nozil bo'ldi. Alloh va uning payg'ambar biror ishda hukm chiqargan chaqda ayol mu'minlarning o'z ishida ixtiyorlik bo'lmaydi. Ya'ni Alloh va Allohning payg'ambar biror ishda hukm chiqargan ekan, hech odamning uning muxolifatchilik qilishiga bo'lmaydi. Tausning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhudan asr namozidan keyin 2 rakat namoz o'qish to'g'riliq so'radim. Ibn Abbas meni u namozni o'qishdan to'sdi va bu oyatni o'qidi. Alloh va uning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan chaqda ayol mu'minlarning o'z ishida ixtiyorlik bo'lmaydi. Ya'ni Alloh va Allohning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan ekan, hech odamning uning muxolifatchilik qilishi bo'lmaydi. Bu oyat jami ishlar umumyuzlik dalildir. Ya'ni Alloh va uning payg'ambari biror ishda hukm chiqargan chaqda
hech odamning uning muxolifatchilik qilishiga yo'l yo'q. Hech odamning o'z ishida ixtiyorligi, fikr qilish va so'z qilishi bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, Parvardigoring bilan qasamki, ular yana munofiqlar o'z orasidagi dartalashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Ondan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsa-mu yo'qolmoqchi va ular butunlay bo'ysunmoqchi, iymon etgan bo'lmaydi." Sura Nisa 65-oyat. Shuning uchun Alloh uningga xiloflik qilishni qattiq ayblab mundaq dedi: Kimki Allohga va uning payg'ambariga asiylik qilsa, haqiqatan u o'p-ochiq ozg'on bo'ladi. Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarning amriga xiloflik qiluvchilar dunyoda cho'ng bir fitnaga yo'liqishdan ya oxiratda qattiq bir azob duchor bo'lishdan qo'rqsin. Sura Nur 63-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida sen Alloh ne'mat bergan, senmi in'om qilgan kishiga xotiningni nikohingda tutqin, Allohdan qo'rqqan deding. Alloh oshkorlamoqchi bo'lgan narsani ko'nglingda yoshirding. Kishilarning ta'ni qilishidan qo'rqding. Allohdan qo'rqishing eng haqliq edi. Mu'minlarga ularning baliq qilib olgan o'g'illarining qo'yib bergan xotinlarini nikohlab olsa, gunoh bo'lmasligi uchun Zaynabni Zayd qo'yib etgandan keyin sen nikohlab berdik. Allohning sening Zeynepni ilishgan to'g'risidagi amri cho'qim o'rinlandi. Sura Ahzab 37-oyat to'g'risida. Zeyd va Zeynep haqidagi qissa to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning ozodkardisi Zeyd ibn Harisa radhiyallohu anhu ga degan so'zini xabar qildi. O'z vaqtida Alloh islomni va payg'ambar alayhissalomga agishishni ne'mat qilib bergan. Senmi in'om qilgan, ya'ni qulluqdan ozod qilgan kishi Zeyddir. O sharaflik, salobatlik, qadr-qimmatlik va payg'ambar alayhissalomga suyumli kishi edi. O suyumli kishi deb chaqiriladi. Uni o'g'li Usama suyumli kishining o'g'li suyumlik deb chaqiriladi. Aysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom biror yerga Zeydni qo'shin bilan avassila, uni ular amr qilib belgilaydi. Agar Zeyd payg'ambar alayhissalomdan keyin yashagan bo'lsa, u uni albatta xalifa qilib belgilaydi. Bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Muqotil ibn Hayyan mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom hammachisi Asma bilan Asad qabilasidan bo'lgan Jahshining qizi Zaynab radhiyallohu anhani Zeydga xotinlikqa ilib berdi. Zeynabning onasi Abdumutallibning qizi Amima edi. Zeynabning mehri haqi 10 tilla 60 tanga, bir yog'liq, bir purkanja, bir ko'ynak, 50 mut oshliq. Ya'ni o'lcham birligi bo'lib, oshliq va boshqa narsalar o'lchindi. Bir mut taxminan 1 kilogram atrofida. 10 mut xurma edi. Zeynab Zeyd bilan bir yilga yaqin yoki undan ko'proq uy tutdi. Ondan o ikkisining orasida majra tug'ildi. Zeyd Zeynabni payg'ambar alayhissalomga shikoyat qilib keldi. Payg'ambar alayhissalom uningga xotiningni nikohingda tutqin, Allohdan qo'rqqin deyishga boshladi. Shuning bilan Alloh taolo mundaq dedi: Alloh oshkorlamoqchi bo'lgan narsani ko'nglingda yoshirding. Kishilarning ta'ni qilishidan qo'rqding. Allohdan qo'rqishing eng haqliq edi. Ibn Jarir Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar Muhammad alayhissalom Alloh taolaning kitobidan uningga vahiy qilingan narsadan biror narsani yoshirdi deyilsa, u albatta bu ishni yoshirdi. Alloh oshkorlamoqchi bo'lgan narsani ko'nglingda yoshirding. Kishilarning ta'ni qilishidan qo'rqding. Allohdan qo'rqishing eng haqliq edi. Zeynabni Zeyd qo'yib etgandan keyin sana nikohlab berdik. Ya'ni Zeyddan ajrashgandan keyin Zeynabni sana nikohlab berdik. Zeynabni payg'ambar alayhissalomga nikohlab berish ishiga g'olib va yuksak Alloh o'z egi bo'ldi. Chunki Alloh uningga Zeynab bilan valisiz, qizga egi bo'lg'uchisiz, nikohsiz, mahrisiz va insonlarning guvohliqisiz bosh qo'shishga vahiy qildi. Imom Ahmad Sabitdan Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zeynabning iddati tugagandan keyin payg'ambar alayhissalom Zeyd ibn Harisaga "Sen Zeynabga men uchun elchi bo'lib borgan" dedi. Zeyd ketdi. U Zeynabning uyiga kelganda u ximir yug'urvatdi. Zeyd mundaq deydi: "Men Zeynabni ko'rgan chaqda u ko'nglimda haybatlik bilinib ketdi. Taki men payg'ambar alayhissalomga uningga talab qo'yganligini deyish uchun uningga qarashga pedin olmadim. Shuning bilan uningga orqamni qilib keynimga yondim.
Da ey Zeynep, xushxabar ilang. Payg'ambar alayhissalom sizga talab qo'yib meni avatdi dedim. Zeynep, men biror ishni g'olib va buyuk Parvardigorim maslahat qilmay turib qilmayman dedi. Da o'rnidan turib masjidga qarab mangdi. Anas so'zini davom qilib mundaq deydi. Bu vaqtda oyat nozil bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom kelib Zeynepning yiniga iznsiz kirdi. Men Payg'ambar alayhissalomning yiniga kirgan chaqda o'zimizni haqiqatan u uyda ko'rdim. Biz Zeynepning uyida non va go'sht bilan g'izolandik. Ondan odamlar chiqib ketishdi. G'izodan keyin noma'lum erlar uyda suhbatlashib qolaverdi. Payg'ambar alayhissalom sirtqa mangdi. Men uning agishmangdim. U ayollarining hujurlaridan aylanib ularga salom qildi. Ular ey Allohning payg'ambari, yang ayoling qandoqroqkan deyishdi. Uning odamlarning chiqib ketganligini men xabar qildimmi yoki boshqalar xabar qildimi? Buni payg'ambar bilmay, u menib uyga kirib ketdi. Men uning bilan kirish uchun mangan edim. U uyga kirib bo'libla pardan tushirib etdi. Hijob oyati yana tövandagi oyat nozil bo'ldi. Bu oyat bilan kishilarga mundaq nasihat qildi. Ey mu'minlar, payg'ambarning uylariga kirmanglar. Faqat tamoq chaqirgan vaqtlarda kiranglar. Boshqa vaqtda ruxsat bilan kirganda tamoqning pishishini kutib o'ltirmanglar. Lekin chaqirganda kiranglar. Yo tamoq yeb bo'lgandan keyin tarqab ketinglar. Tamoqdan keyin parang silishib o'ltirmanglar. Bu ya'ni tamoqdan keyin parang silishib o'ltirish payg'ambarni ranjitadi. Payg'ambar buni aytishqa sizlardan xijil bo'ladi. Allah haqni aytishdan xijil bo'lmaydi. Sizlar payg'ambarning ayollaridan bir narsa olmoqchi bo'lsanglar, parda orqasidan so'rab elanglar. Mundaq qilish sizlarning dillaringlarnimi, ularning dillaringni eng pok tutadi. Sizlarning Rasulullohni ranjitib qo'yishinglar durust emas. Rasulullohdan keyin uning ayollarini elishinglarmi menga durust emas. Bundaq qilish, ya'ni Rasulullohni ranjitish va uning ayollarini elish haqiqatan Allohning dargohida cho'ng gunohdir. Sura Ahzob 53-oyat. Bu oyatning oxirigacha nozil bo'ldi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jahshiyning qizi Zaynab radhiyallohu anha haqiqatan payg'ambar alayhissalomning ayollari ichida faxrlanib mundaq deydi. Sizlarni oilangidagilar nikohlab bergan. Meni bo'lsa Alloh 7 osmonning ustidan nikohlab berdi. Biz Sur Nurda Muhammad ibn Abdullohning mundaq rivoyat qilganligini bayon qilgan edik. Zeynep bilan Aisha radhiyallohu anhuma faxrlanadi. Zeynep radhiyallohu anhu men nikohi osmondan nozil bo'lgan ayolman deb faxrlansa, Aisha radhiyallohu anha men o'zrisi osmondan nozil bo'lgan ayolman deb faxrlanadi. Ondan uning fazilatini Zeynep e'tirof qiladi. Mu'minlarga ularning bola qilib olgan o'g'illarining qo'yib bergan xotinlarini nikohlab olsa gunoh bo'lmasligi uchun, ya'ni bizga Zeynepning nikohini san halol qilib berdik. Biz mu'minlarga ularning bola qilib olgan o'g'illarining qo'yib bergan xotinlarini nikohlab olsa gunoh bo'lib qolmasligi uchun shunday qildik. Payg'ambar alayhissalom payg'ambarlik kelishdan ilgari Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhu ni bola qilib olgan edi. U Zayd ibn Muhammad deb chaqiriladi. Alloh taolo bu nisbatni Alloh hech odamning ichida ikki yurak yaratgani yo'q. Sizlar zihar qilgan ayollaringlarni Alloh sizlarga ona qilgani yo'q. Sizlar bola qilib olganlarnimi Alloh hamma hukmda o'z pushtonlaridan bo'lgan bolalaringlarning hukmida qilmadi. Bu ya'ni o'z pushtonlaridan bo'lmaganlarni bola deyish faqat og'zinglarda aytilgan so'zdir. Alloh haq so'zni aytadi. To'g'ri yo'lga boshlaydi. Ularni otillarining ismlari bilan chaqiringlar. Bu Allohning dargohida to'g'ridir. Agar ularning otillarini bilmasanglar, u chaqda ularni sizlarning diniy qarindoshlaringlardir, do'stlaringlardir. Sizlar savallikdan qilib salgan ishlarda sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Lekin qasddan qilgan ishinglarda sizlarga gunoh bo'ladi. Allah nihoyat mag'firat qilg'ichidir, nihoyat mehribondir. Sura Ahzob 4-5-oyat. degan oyati bilan amaldan qoldirilgandan keyin Jahshiyning qizi Zayd ibn Harisa qo'yayotgandan keyin payg'ambar alayhissalomga nikohlab berish bilan u hukmni texmi ochiqlashtirib o'tdi. Shunga Alloh taolo bola qilib olgan o'g'ilning hukmini ayirish uchun nikohi harom qilingan kishilar bayon qilinmagan oyatda mundaq dedi. Ya'ni o'z pushtonlaridan bo'lgan bolalaringlarning ayollarini elishinglar va ikki hamshirni birla vaqt emranglarda saqlashinglar harom qilindi. Lekin o'tgankilar, ya'ni jahilat davrida qilganinglar afu qilinadi.
Allah haqiqatan mag'firat qilg'uchidir. Sur Nisa 23 oyatning bir qismi. Beqib olgan balani o'z bolalaringlarning hukmida qilish ahvoli ularda haqiqatan ko'p edi. Allohning sening Zeynabni elishing to'g'risidagi amri cho'qim o'rinlandi. Ya'ni nikoh to'g'risidagi bu ish haqiqatan Alloh taolo uni belgilagan va cho'qim yuz berishni vojib qilgan ishdir. Zeynab radhiyallohu anhaning kelgusida payg'ambar alayhissalomning ayollaridan bo'lganligi Allohning hukmida yozilib ketgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah payg'ambarga halol qilgan ishqa hech gunoh bo'lmaydi. Bu Allohning o'tganki payg'ambarlarga tutgan yo'lidir. Allohning amri azaldan bekib ketgan, o'zgarmas hukmdir. Sura Ahzob 38-oyat to'g'risida. Allah payg'ambarga halol qilgan ishqa hech gunoh bo'lmaydi. Ya'ni Allah payg'ambar alayhissalomga halol qilgan Zeynab radhiyallohu anhani uning bola qilib olgan o'g'li Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhu qo'yib bergandan keyin nikohiga ilishqa buyurgan ishda uningga hech gunoh bo'lmaydi. Bu Alloh taolaning o'tganki payg'ambarlarga tutgan yo'lidir. Ya'ni Allah payg'ambarlarning ularga gunoh bo'lgan biror ishqa buyurgani yo'q. Bu oyatdagi hukmi payg'ambar alayhissalomning azod qilgan va bola qilib olgan o'g'li Zaydning xotinini o'z nikohiga olganligini ayb deb jo'ylagan munofiqlarga berilgan radiyadir. Allohning amri azaldan bekib ketgan o'zgarmas hukmdir. Ya'ni Allohning belgilagan amri cho'qim yuz berdi va amalga oshadi. U hargiz buritilmaydi va o'zgartirilmaydi. Allah xalqan narsa vujudga keladi, xalqan narsa vujudga kelmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni payg'ambarlar Allohning amr farmonlarini yetkazadi. Allohdan qo'rqadi. Allohdan boshqa hech kishidan qo'rqmaydi. Ey Muhammad, senmo Allohdan g'ayridan qo'rqmaslikda shu payg'ambarlarga ergashgin. Allah hamma ishlardan hisob olishga yetarlikdir. Muhammed aranglardaki erlerden hiçbirinin atısı emas. Lekin o Allah'ın peygamberi ve peygamberlerinin ahirqisidir. Allah onun bilen peygamberlikni ahirlaştırgan. Onundan keyin hech qandaq payg'ambar kelmaydi. Allah hamma narsani bilguchidir. Sizlarning so'z harakatinglardan hech narsa Allohga maxfiy emas. Sura Ahzob 39-40-oyat to'g'risida. Allah Taala'nın əmr fərmanlarını yetkizganlarning mədhiyləndiğanlığı to'g'risida. Büyük və yüksək Allah ularni mədhiylab mundaq deydi. Ular, ya'ni payg'ambarlar Allah'ның əmr fərmanlarını yetkizadi. Ya'ni ular Allah Taala'nın əmr fərmanlarını bəndəlariga yetkizadi. Uni o'z joyida to'liq ado qiladi. Allohdan qo'rqadi. Ya'ni faqat Allah Taala'dan qo'rqadi. Uningdan boshqa hech biridan qo'rqmaydi. Hech kimning hukmronligi ularni Allah Taala'nın amr farmonlarini yetkazishdan to'sib qololmaydi. Allah hamma ishlardan hisob olishga yetarlikdir. Ya'ni Allah nusrat ato qilishga, yordam berishga yetarlikdir. Bu martabaga balki butun esil martabalarga eng sharafli inson Allah Taala'nın payg'ambari Muhammad alayhissalom munosibdir. Chunki u payg'ambarlikni ado qildi. O payg'ambarlikni sharqdan tortib g'arbgacha har xil irqdagi odam avlodining hammasiga yetkazdi. Allah Taala uning da'vatini, dinini va shariatni butun dinlar va shariatlar ustidan g'olib qildi. Uningdan ilgirki payg'ambarlar faqat o'zining qavmiga xos payg'ambar qilib avatildi. Ammo payg'ambar alayhissalom butun insonlarga, arablarga, arab bo'lmagan millatlarga payg'ambar qilib avatildi. Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Allah tarafidan avatilgan elchiman. A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. Uningdan keyin tabliq qilish sharifiga uning ummati varislik qildi. Uningdan keyin da'vatni eng yuksak darajada yetkazganlar uning sahobalaridir. Sahabalar uningdan o jimi so'zlarida, amallarida, ahvollarida, kecha bilan kunduzda, muqim turgan va safarga chiqqan jarayonda, qilgan mashg'ulotlarida, yoshurun va oshkor ibodatlarida ularni qandoq buyurgan bo'lsa, shu peti yetkazdi. Allah ulardan rozi bo'lsin va ularni rozi qilsin.
Andın şu davrdan zamanımızgacha keyin kelganlar o'zlaridan burunqilarga varislik qildi. Hidayet tapqanlar ularning nuriga ergishidi. Tavfiq tapqanlar ularning tutgan yo'liga mangidi. Karamlik va saxovatlik Alloh taoladan bizni ularning izbosarlaridan qilishni so'raymiz. Payg'ambar alayhissalomning erlardan hech birining otasi emasligi to'g'risida. Muhammad aranglardagi erlardan hech birining otasi emas. Alloh taolo bu oyatdan keyin Zayd ibn Muhammad deb chaqirishdan to'sdi. Gerçi Payg'ambar alayhissalom uni bola qilib olgan bo'lsa-mu, uning o'z otasi emas edi. Payg'ambar alayhissalomning hech bir o'g'il bolasi balog'atga yetkishi yashamadi. Payg'ambar alayhissalomning Xadija radhiyallohu anhadan tug'ilgan Qasim, Tayyib va Tahir ismli 3 o'g'li bo'lib, ular kichik chig'ida vafot bo'lib ketgan. Payg'ambar alayhissalomning yana Mariya Qibtidan tug'ilgan Ibrohim ismli yana bir o'g'li bo'lib, u ham emchakdagi vaqtida vafot bo'lgan. Payg'ambar alayhissalomning Xadijadan tug'ilgan 4 qizi bo'lib, ular Zeynat, Ruqiya, Ummu Gulsum, Fatimalardir. Alloh ularning hammasidan rozi bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida 3 qizi vafot bo'lib ketgan. Fatima radhiyallohu anha Payg'ambar alayhissalomdan keyin bir mezgil yashadi. U otasini seg'inib kasal bo'lib yetib qoldi va otasidan 6 oy keyin vafot bo'ldi. Uning payg'ambarlarning oxirgisi ekanligi to'g'risida. Lekin u Allohning payg'ambari va payg'ambarlarning oxirgisidir. Alloh uning bilan payg'ambarlikni oxirlashtirgan. Uningdan keyin hech qanday payg'ambar kelmaydi. Alloh hamma narsani bilguchidir. Sizlarning so'z harakatinglardan hech narsa Allohga maxfiy emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allah payg'ambarlik vazifasini qayerga o'rnatishni, ya'ni kimning uning ahli bo'lganligini obdan biladi. An'am surasi 124-oyatning bir qismi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomdan keyin hech bir payg'ambarning kelmaydiganligiga dalildir. Payg'ambar alayhissalomdan keyin hech payg'ambar kelmaydiganligi haqida sahaba radhiyallohu anhumlar nurg'un mutawatir hadislar rivoyat qilingan. İmam Ahmad Ubay ibn Ka'bning otasi Ka'b radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening payg'ambarlar orasidagi o'rnim bir odam tarafidan selingan uyning misoliga o'xshash bo'lib, u odam uyni nihoyatda chiroyli va puxta soladi. Lekin bir kesakning o'rnini bo'sh qoldirib qo'ydi. Odamlar binoni aylanib chiqib, u bo'sh o'rindan hayron qilishib, bu kesakning o'rnimi putib ketgan bo'lsa, naqadar go'zal bo'ldi ekan ha deyishdi. Men payg'ambarlarning ichida ana shu kesakning o'rnini to'ldirguchiman. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qildi. Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki risala, ya'ni Alloh taolaning amr farmonlarini tabliq qilish va nabuva, Allah tarafidan xabar yetkazish, ya'ni payg'ambarlik albatta oxirlashdi. Mendan keyin hech rasul, ya'ni Alloh taolaning amr farmonlarini yetkazguchi va hech nabiy, ya'ni Alloh taolo tarafidan avatilgan xabarchi bo'lmaydi. Bu so'z odamlarga ig'ir keldi. Ondan payg'ambar alayhissalom va lekin xush bishoratlar bor dedi. Sahabalar: "Ey Allohning payg'ambari, nim xush bishorat u?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Musulmon odamning tushi payg'ambarlikning bir partisidir" dedi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qildi. Imom Abu Davud Tayalisi Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men bilan payg'ambarlarning misoli bir uy solgan, u uyni puturib chiroyli yasagan, lekin bir kesakning o'rnini bo'sh qoldirgan odamning misoliga o'xshaymiz. Mayli kim u uyga kirib ko'rsa, faqat bu kesakning o'rni putib ketgan bo'lsa, u nima degan chiroyli bo'ladi ha deydi. Men bu kesakning o'rniman. Men bilan payg'ambarlar oxirlashdi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men bilan payg'ambarlarning misoli bir uy solgan, faqat bir kesakning o'rnini qoldirib, qolganini to'liq bitirgan odamning misoliga o'xshaymiz. Men ana shu kesakning o'rnini to'liqlaganga keldim.
Buni imom Muslimmi rivoyat qilgan. imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Haqiqatan mendan ilgirki payg'ambarlarning misoli uylarni salgan, uylarni mukammal, chiroyli va go'zal qilib bitirgan, lekin uylarning biror bulungida bir kesakning o'rnini qoldirgan odamning misoliga o'xshaymiz. Odamlar uylarini aylanindi. Uylar ularni hayron qoldirdi. Ular bu yerga bir kesak qo'ygan bo'lsang, uying tamoman bitarkan deyishdi. Men ana shu kesakning o'rni bo'laman. Bu hadisni imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. 6 turlik ishda mening boshqa payg'ambarlardan ortiqchiligim bor. Men g'animatlar halol qilindi. Zimin, masjid va pok qilib berildi. Men butkul insonlarga payg'ambar qilib avatildim. Payg'ambarlik men bilan oxirlashdi. Buni imom Tirmiziy va Ibn Majah rivoyat qildi. imom Ahmad Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men bilan mendan ilgirki payg'ambarlarning misoli bir uy salgan, uyni bitirib faqat bir tal kesakning o'rnini bo'sh qoldirgan odamning misoliga o'xshaymiz. Men kelib ana shu kesakning o'rnini bitirdim. Buni imom Muslim rivoyat qilgan. imom Buxoriy va Muslim Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening haqiqatan nurg'un ismim bor. Men Muhammad, men Ahmad, men Mahi, ya'ni o'chirguchi. Alloh taolo men bilan kufrni o'chirib tashlaydi. Men Hashir, ya'ni yiqquchi. Men dastlab turgan yerga insonlar yig'iladi. Men Saqib, ya'ni oxirlashquchi. Mendan keyin payg'ambar kelmaydi. Bu haqda rivoyat qilgan hadislar ko'pdir. Alloh taolo Qur'onda payg'ambar alayhissalom bo'lsa, mutawatir hadislarda har qanday kishi sharafini da'vo qilsa, uning uchiga chiqqan kazzab, yolg'onchi, dajjal, ozg'un va kishilarni ozdiruvchi ekanligini bildirish uchun Muhammad alayhissalomdan keyin payg'ambar kelmaydiganligini bayon qildi. Agar u butun kuchi bilan yolg'onni to'qib, hiyla ishlatib, turli sehrlarni, tilsimatlarni va ko'z bo'yamchilikni ilib kelsimi, sog'lom dil egallarining nazarida uni hammasi bekordir, gumrohlikdir. Buning misoli pok va yuksak Alloh Yamanda Asvad Anisining qo'li bilan, Yamamada Musaylima Kazzobning qo'li bilan ko'rsatgan buzuq harakatlarni va so'g'uq so'zlarni ko'rgan har bir sog'lom dil egisi, aql egisi va dalil talab qiluvchi u ikkisining yolg'onchi va ozg'un ekanligini bilib olgandek ishdir. Alloh u ikkisiga la'nat qilsin. Qiyomat kunigacha payg'ambarlikni da'vo qilgan har qanday kishi ana shu yolg'onchilarning har biri bilan uning yolg'onchiligini chondiradigan ishlarni yaratadi. Ulamolar va mu'minlar u ishlarni ko'rganda uni da'vo qiluvchining yolg'onchi ekanligini ko'rib oladi. Mana bu Alloh taolaning insonlarga bo'lgan tamomiy mehribonligidir. Amaliyotga qaraydigan bo'lsak, ular haqiqatan yaxshilikqa buyurmaydi, yomonlikdan to'smaydi. Tasaddibiy bo'lib qolgan yoki ular o'zlarining maqsadlariga yetish uchun qilganlari buningdan mustasnodir. Ularning so'zlarida va ish harakatlarida g'oyat zo'r darajada ig'vogarchilik va yomonlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: "Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sizlarga men shaytonlarning kimga tushadiganligini aytib beraymi? Ular har bir ig'vo to'g'uvchi gunohkorlarga tushadi." Shuara surasi 221-222 oyatlar. Payg'ambarlarning ahvoli tamoman buning aksi bo'ladi. Ular rost, to'g'ri, tuz va haq so'zlarni qiladi. Yaxshi ishlarni qiladi. Yaxshilikqa buyuradi. Yomon ishlardan to'sidi. Ular so'zlarini va ish harakatlarini shonliq mo'jizlar, ro'shan dalillar va keskin paketlar bilan isbotlaydi. Allohning rahmati va salimi ularga zimin va osmonlar harakatdan to'xtag'icha qiyomat kunigacha davomli bo'lib tursin. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohni ko'p yod qilinglar. Uningga degan oqshomda tasbih aytinglar. Chunki bu ikki vaqtdan farishtalar tushib turganlikdan u vaqtlarning afzali hisoblandi. Alloh sizlarni qorong'ulikdan nurga, ya'ni gumrohlikdan hidoyatga chiqarish uchun sizlarga rahmat qilib turdi.
Uning farishtalari sizlarga mag'firat talab qilib turadi. Alloh mu'minlarga nihoyat mehribondir. Ular Allohga muloqot bo'lgan kunda ularga Alloh tarafidan yo'llanadigan salom, sizlarga omonlik bo'lsin degan so'zdan iborat. Alloh ularga esil mukofot tayyorladi. Sura A'zob 41, 42, 43, 44 oyat to'g'risida. Alloh taologa ko'p zikr aytishning fazilati to'g'risida. Zikr aytishda mu'minlarga ko'p savob va yaxshi oqibat bo'lganligi uchun Alloh taolo mu'min bandalarini o'zlariga xilma-xil ne'matlarni, turli yaxshiliklarni ato qiluvchi buyuk va yuksak Parvardigoriga ko'p zikr aytishga buyurdi. Imom Ahmad Abdullah ibn Busrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning yiniga ikki arabiy kelib, biri "Ey Allohning payg'ambari, qaysi inson yaxshi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom umri uzun, amali yaxshi bo'lgan odam deb javob berdi. Yana biri "Ey Allohning payg'ambari, islom ahkomlari haqiqatan ko'payib ketdi. Meni bir ishga buyurgin, men uni chong tutib qilay" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Tilang hamisha Alloh taoloni yod etib tursin" dedi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhumadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah yod etilmaydigan so'rin qatnashgan kishilar qiyomat kuni u so'rinning o'zlariga faqat hasrat elib kelganligini ko'rdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning Allohni ko'p yod etinglar degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo haqiqatan bandalariga biror ishni farz qilsa, uningga ma'lum chek-chegarani bekitdi. Ondan o'zirlik ahvolda uni ado qilolmaganlarning o'zirisini qabul qildi. Allohni yod etish buningdan mustasnodir. Alloh taolo haqiqatan zikrga tugaydigan chek-chegara bekitmadi. Uni tark qilishga zo'rlangan odamdan boshqa hech odamning o'zirisini qabul qilmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "O'zri turgan, o'ltirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmaninglarga qarshi yordam berishi mumkin." Nisa surasi 103-oyatning bir qismi. Kecha yoki kunduzda, quruqliq va dengizda, safarga chiqqan va muqim turgan vaqtlarda, boy va kambag'al chog'larda, kasal va sog'lom ahvollarda, yoshurun va oshkor holatlarda, yig'ib aytganda, har qanday ahvolda Allohni yod etinglar deganlikdir. Uningga degan oqshomda tasbih aytinglar. Chunki bu ikki vaqtda farishtalar tushib turganlikdan u vaqtlarning afzali hisoblandi. Agar sizlar shunday qilsanglar, Alloh sizlarga rahmat bag'ishlaydi. Uning farishtalari Alloh taoladan sizlarga mag'firat tilaydi. Alloh taolani yod etishga qiziqtiradigan hadislar, oyatlar va rivoyat qilingan asarlar intayin ko'pdir. Bu oyat karimda Alloh taolani ko'p yod etishga qiziqtiriladi. Uningga adigan oqshomda tasbih aytinglar. Chunki bu ikki vaqtda farishtalar tushib turganlikdan u vaqtlarning afzali hisoblandi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Sizlar oqshomda va adiganda Allohga tasbih aytinglar." Osmonlardagi, zimindagi hamd sana, kech va peshin vaqtlaridagi hamd sananing hammasi Allohga xosdir. Rum surasi 17-18-oyatlar. Allah sizlarni qorong'ulikdan nurga, ya'ni gumrohlikdan hidoyatga chiqarish uchun sizlarga rahmat qilib turdi. Ya'ni pok Allah sizlarni yod etadi. Sizlarmi uni yod etinglar. Bu oyat kishini Alloh taolani yod etishga tashabbus qiladi. G'olib va yuksak Alloh bu vaqtda mundaq degan: "Shuningdek, yana sizlarga bergan ne'matimni kamolatga yetkazganimdek, o'z ichinglardan sizlarga bizning oyatlarimizni tilovat qilib berdigan, sizlarni mushriklik va gunohdan pok qiladigan, sizlarga kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni diniy ahkomlarni o'rgatadigan, sizlarga bilmaganlaringlarni bildiradigan bir payg'ambar avatdiq. Meni taat ibodat bilan yod etinglar. Meni yod etsanglar, men sizlarni savob berish bilan, mag'firat qilish bilan yod etaman. Menga shukr qilinglar, noshukrlik qilmanglar." Baqara surasi 152-153-oyatlar. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh mundaq deydi: "Kim meni o'zi yolg'iz yod etsa,
men uni o'zim yod etaman. Kim meni jamoatning ichida yod etsa, men uni uningdan yaxshi jamoatning ichida yod etaman. İmam Buxoriy Abu Aliyaning mundaq deganligini rivoyat qildi. As-salat degan so'z Alloh tarafidan bo'lsa, Allohning bandini farishtalarga maqtishini ko'rsatadi. Abu Ja'far Razimu Rabi' ibn Anasdan Abu Aliyaning mushning o'xshash deganligini rivoyat qildi. Boshqalar as-salat degan so'z g'olib va buyuk Alloh taolo tarafidan bo'lsa, rahmatni ko'rsatadi dedi. Bu ikki so'zning orasida zidlik yo'q deb qaraladi. Ammo as-salat degan so'z farishtalar tarafidan bo'lsa, insonlar uchun duo va mag'firat talab qilish ma'nosida keladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Arishni ko'tarib turgan va arishning cho'risidagi farishtalar Parvardigorga tasbih aytadi, hamda aytadi. Uningga iymon aytadi. Mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Tavba qilganlarga va sening yo'lingga ergashganlarga mag'firat qiladi. Ularni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen ularni ularning ota-bobolaridan, ayollaridan, avlodlaridan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgin. Sen haqiqatan g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uvchisan. Parvardigorimiz, sen ularni yomon ishlardan saqlagin. Sen kimni yomon ishlardan saqlaydi ekansan, shubhisizki bu kunda sen uningga rahmat qilgan bo'lasan. Bu cho'ng baxtdir. G'ofir surasi 7, 8, 9 oyatlar. Allah sizlarni qorong'ulikdan nurga, ya'ni gumrohlikdan hidoyatga chiqarish uchun, ya'ni Allah o'zining sizlarga bo'lgan rahmati, sizlarni farishtalarga maqtishi, farishtalarning sizlarga mag'firat talab qilishi sababi bilan sizlarni bilimsizlik va gumrohlik, qorong'ulikdan hidoyat va ishonch nurga chiqaradi. Allah müminlərə dünya axirətdə nəhayət mehribondur. Yəni Allah dünyada müminlərini başqalar nadallıq qılıb biləlməyən həqiqətə başlaydı və müminlərə küfrə yoki bidətə çağırdığanlarını və onlar əgəşkən pəskeşlərini izib ketən və buzulub ketən yolunu emas, bəlkə doğru yolunu göstərdi. Axirətdə bolsa Allah onlara mərhəmət qıldı. Çoğ xavfdan əmin qıldı. Farishtalarni ularning jannatga erishganligi va do'zaxdan qutulganligi haqidagi xush xabar bilan qarshilashga buyurdi. Bu faqat Allohning mu'minlarga bo'lgan mehr shafqati uchundir. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir bo'lik sahobalar bilan bir kichik bola turgan yo'lda o'tib ketyotdi. Adamlarni ko'rgan ana bolasining dastilib ketishdan qo'rqib, "O'g'lim" degancha yugurib keldi va borganicha o'g'lini qo'liga ilib oldi. Adamlar: "Ey Allohning payg'ambari, bu ayol o'g'lini hargiz o'tqa tashlamaydi ha?" dedi. Payg'ambar alayhissalom ularni past so'zlashga undadi va mundaq dedi: "Yo'q, Alloh bilan qasamki, hech odam o'zining so'yimlik odamini o'tqa tashlamaydi." İmam Buxoriy mu'minlarning xalifasi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom o'ljiga tushganlar ichidan bir ayolning o'z bolasini ilib, uni bag'riga bosganligini va uni imtiyotganligini ko'rib, sizlar bu ayolning o'z bolasini o'tqa tashlaydi deb o'ylamsizlar dedi. Biz yo'q, Allohning nomi bilan qasamki, u bolasini o'tqa tashlamaslikqa qodirdir dedik. Bu hadisni Sahih Muslimning 2754 numaralı hadisinden ilindi. Payg'ambar alayhissalom Allohning nomi bilan qasamki, Alloh cho'qim bandalariga bu ayolning o'z bolasi qilgan mehribonligidanmi bakrak mehribondir dedi. Ular Allohga muloqot bo'lgan kunda ularga Alloh tarafidan yo'llangan salom sizlarga omonlik bo'lsin degan so'zdan iborat. Ya'ni Alloh ularga salom berdi. Bu haqda g'olib va buyuk Alloh mundaq degan: Mehribon Parvardigor tarafidan ularga salom deyiladi. Yasin surasi 58-oyat. Qatada bu oyatdan ko'zi tutilgan ma'no haqida mundaq dedi: Oxirat yurtida Alloh taologa muloqot bo'lgan kunda ularning ba'zisiga omonlik tilab salom qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan:
Ularning jannatdagi duosi ey Rabbimiz biz seni pok deb e'tiqod qilamiz deyishdan iborat. Ularning jannatda bir-biriga beradigan salimi ahli do'zax chekayotgan azobdan amon bo'lg'aysan, ya'ni assalomu alaykum deyishdan iboratdir. Ularning duosining oxiri jami hamsana olimlarning parvardigori Alloh xosdir deyishdan iboratdir. Yunus surasi 10-oyat. Allah ularga isil mukofot tayyorladi. Ya'ni jannatni va jannatdagi ko'z ko'rib boqmagan, quloq anglab boqmagan ne'matlarni, insonning diliga kechib boqmagan yemak-ichmaklarni, kiyim-kechaklarni, turalg'i joylarni, ayollarni, turli lazzatlarni va chiroyli manzaralarni tayyorladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, seni biz haqiqatan guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi, Allohning izni bilan uning birligiga, toat ibodatiga da'vat qiluvchi nurliq chiroq qilib avatdiq. Mu'minlarga ularning Allohning buyuk ihsoniga erishganligidan xush xabar bergin. Kofirlarga va munofiqlarga itoat qilmagin. Ularning san qilgan azar kulpatlariga parvo qilmagin. Allohga tavakkul qilgin. Alloh uningga tavakkul qilganlarga yetarlikdir. Sur Ahzob 45, 46, 47, 48-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning sifatlari to'g'risida. Imom Ahmad Ata ibn Yasarining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu bilan ko'rishib, uningga payg'ambar alayhissalomning Tavratdagi sifatidan menga deb bergan dedim. U bo'ludi. Allohning nomi bilan qasamki, u haqiqatan Qur'ondagi ba'zi sifatlar bilan Tavratda mundaq sifatlangandir. Ey payg'ambar, seni biz haqiqatan guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi, savodsizlarni saqlovchi qilib avatdiq. Sen mening bandam, payg'ambarim, seni tavakkul qiluvchi deb atadim. Sen qo'pol, qattiq qo'l, bozorlarda varang-churang qilib mengib yuradigan, bilimsiz, kichik boladek odam emassan. U ya'ni payg'ambar alayhissalom yomonlikni yomonlik bilan qaytarmaydi. Afu qiladi, kechiradi va uningdan o'tib ketadi. Alloh taolo ezib ketgan millatni uning bilan to'g'ri yo'lga salmoqchi. Ular Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir demoqchi. Kalima tavhid bilan ko'r ko'zlarni, pang quloqlarni va g'ofil dillarni ochmoqchi. Uni hargiz qabzruh qilmaydi dedi. İmam Buxoriy bu hadisni ilm setim va tafsir boblarida rivoyat qilgan. Vahib ibn Munabbah mundaq deydi. Alloh taolo haqiqatan Isroil avlodining payg'ambarlaridan Sha'ya deyiladigan bir payg'ambarga mundaq vahiy qildi. Sen qavming Isroil avlodi ichida o'rnidan turgin. Men vahiyni sening tiling orqali so'zlayman. Men ummilardan bir ummi payg'ambar avatiman. U qo'pol, qattiq qo'l va bozorlarda varang-churang qilib mengib yuradigan bilimsiz kichik boladek odam emas. Agar u qumush ustida mangsa, yenik manganlikdan oyoq tovushi anglanmaydi. Agar u chiroqning yenidan o'tsa, seliq manganlikdan chiroq o'chib qolmaydi. Qabih so'z qilmaydi. Uning bilan ko'r ko'zlarni, pang quloqlarni, g'ofil dillarni ochaman. Uning har qanday go'zal ish uchun muvaffaqiyat ato qilaman. Har qanday isl axloqni uningga beraman. Men uning mijozini eg'ir-besiq, shuarini yaxshilik, qalbini taqvodor, so'zini hikmatlik, tabiatini rostchil va vafodor, axloqini afu qiladigan va yaxshilikqa buyuradigan, shariatini haqiqat, tarixini adolat, yetakchiligini hidoyat, dinini islom va ismini Ahmad qilaman. Kishilarni uning bilan gumrohlikdan hidoyat qilaman. Bilmaganni bildiraman. Yo'qilishiga yuzlanganlarni qayta rivojlantiraman. Tonimaganni tonitaman. Jamoatni ozdan ko'paytiraman. Yo'qsullikdan beytiman. Tabraqchilikdan birlashtiraman. Uning bilan pirq-pirq bo'lib ketgan ummatlarni, har xil dillarni va chechilib ketgan odamlarni birlashtiraman. Uning bilan insonlardan cho'ng bir jamoatni halokatdan qutuldiraman. Uning ummatini insonlar manfaati uchun o'ttirg'i chiqariladigan eng yaxshi ummat qilaman. Ular Allohni bor va bir deb e'tiqod qilgan, uningga ishongan, ibodatlarda ixlos qilgan, payg'ambarlarim ilib kelgan narsalarni tasdiq qilgan holda yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sidi. Ular masjidlarda o'ltirishlarida, yenichi yotqanlarida, o'rilganlarida va manzillarida turgan chog'larida
ularga tasbihni, hamdu sanani, takbirni va kalima tavhidni ilhom qilib, ular o'rturgan va o'ltirgan manganda mangan holda namoz o'qiydi. Allah yo'lida sap-sap va qo'shin bo'lib jihad qiladi. Mening roziligimni talab qilib, yurtlaridan da'vat qilish uchun mangib chiqadi. Yuzlarini, qo'l-putlarini yuydi. Buningda tahorat ko'zda tutiladi. Ishtallarini, pachoqlarini yermag'cha kiydi. Ularning qurbonligi qon qilishdir. Ya'ni qo'y yoki boshqa halol hayvon bo'g'izlaydi. Muqaddas kitoblarni dillarida biladi. Ya'ni Qur'on Karimni yodqa biladi. Kechini ibodat bilan o'tkazadi. Kunduzni yo'lvosdek kuch bilan emgak qiladi. Uning oilasidagilardan, avlodlaridan yaxshi ish qilishda aldiraydiganlarni, rostchilarni, guvohchilarni, yaxshi odamlarni chiqarman. Uning ummatini uningdan keyin haqiqat boshlaydigan, haq bilan adolat yurgizadigan qilaman. Ularga yordam qilganlarni g'olib qilaman. Ularga ovoz qo'shganlarga yor yo'lakda bo'laman. Yomon oqibati bo'lsa, ularga qarshi turadiganlarga yoki ularga qarshi chiqqanlarga va yoki ularning qo'l ilikidagi biror narsani tortib olishga uringanlarga beraman. Ularni payg'ambariga va'zlik qilib, Parvardigor tarafga chaqiradigan, yaxshilikqa buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan, namoz o'qiydigan, zakot beradigan, ahdiga vafo qiladigan kishilardan qilaman. Ularning dastlabidagi kishilar bilan boshlagan yaxshilikni ular bilan oxirlashtirman. Mana bu Allohning fazlidirki, uni xohlagan kishiga beraman. Men ulug' fazl egasiman. Guvohchi, ya'ni Allohdan boshqa hech iloh yo'q deb Allah Taalaning bor va birligiga va qiyomat kuni insonlarga va ularning amallari bilan guvohlik beruvchi Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Biz her bir ümmetten bir guvohchini keltirgan va Muhammad seni bularga, ya'ni ummatning ichidagi imonsizlarga va gunohkorlarga guvohchi qilib keltirgan chig'imizda ularning holi qandoq bo'ladi? Nisa surasi 41-oyat. Shuningdek, ya'ni sizlarni islomga hidoyat qilgandek kishilarga, ya'ni o'tgangi ummatlarga shahid bo'lishinglar uchun va payg'ambarning sizlarga shahid bo'lishi uchun. Baqara surasi 143-oyatning bir qismi. Bisharatchi, ogohlantiruvchi, ya'ni mu'minlarga to'liq savob bilan xush bisharat berguchi, kofirlarni qattiq azobdan ogohlantiruvchidir. Allohning izni bilan uning birligiga, taat ibodatiga da'vat qiluvchi, ya'ni Parvardigoring seni da'vat qilishga buyurganligi uchun insonlarni ularning Parvardigorining taat ibodatiga chaqiruvchi va nurli chiroq qilib avatdiq. Ya'ni sening ishing ochiq oshkoridir. Sen elib kelgan haqiqat kunga o'xshash yo'ruq va ro'shan. Uningdan faqat haq bilan qarshilashuvchilarla tanidi. Kofirlarga va munofiqlarga itoat qilmag'in. Ularning san qilgan azar kulpatlariga parvo qilmag'in. Ya'ni ularga itoat qilmag'in. Ularning da'vat qilgan so'zlariga quloq solmag'in. Ularning san qilgan azar kulpatlariga parvo qilmag'in. Ya'ni ularni kechirgin. Gunohini kechirib etgan. Ularning har bir ishi Allohning dargohiga qaytariladi. Bu haqiqatan ular uchun kifoyadir. Shu ulug' va buyuk Alloh mundoq deydi. Allohga tavakkul qilgin. Allah onunğa təvəkkül qılğanlarga yeterlikdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminlər, sizlər mümin ayollarını alsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yib etsanglar, bu chaqda ular sizlar uchun iddat tutmaslik kerak. Ularga oz to'la narsa beringlar, ularni chiroyliqcha qo'yib beringlar. Sura Ahzob 49-oyat to'g'risida. Yaqinchilik qilishdan burun qo'yib etilgan ayolning iddat tutmaydiganligi va uningga oz to'la narsa berish kerakligi to'g'risida. Bu oyat karimda nurg'un ahkamlar bor. Shu ahkamlardan biri nikoh qilish orqali xotin elish hukmidir. Oyatda, ya'ni ayoli bilan yaqinchilik qilishdan burun uni qo'yib berishga ruxsat qilishning hukmi bor. Mümin ayollarni bu oyatda ko'pchilik ko'zda tutiladi. Chunki nikohdagi hukmda mu'min ayol bilan ahli kitobdan bo'lgan ayol orasida farq yo'q ekanligiga ulamolar birlikka kelgan.
ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Said ibn Musayyib'din, Hasan Basri, Ali ibn Husayn, Zeynul Abidin va salaf ulamalaridan bir jamoat bu oyat bilan taloqning faqat nikohdan keyin bo'lganligiga dalil ko'rsatdi. Chunki Alloh mundaq deydi: sizlar mo'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yversanglar. Ya'ni Alloh bu oyatda taloqni nikohdan keyin bayon qildi. Shunga bu oyat nikohdan burun yaltiyib qilishning taloq hisoblanmaydiganligini ko'rsatdi. İbn Abu Hatem İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar bir odam men emrimga oldigan har qanday xotin taloqdir desa, Alloh taolo: ey mu'minlar, sizlar mu'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yversanglar deganligi uchun hech qanday taloq yuz bermaydi. İbn Abu Hatem İbn Abbas radhiyallohu anhumaning yana mundaq deganligini rivoyat qiladi. G'olib va buyuk Alloh haqiqatan sizlar mu'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yversanglar dedi. Qaramamsan, bu oyatda taloq nikohdan keyin bayon qilindi. Bu haqda Amir ibn Shuayb Bovsidin payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Odam avlodi uchun u ega bo'lolmagan narsada taloq bo'lmaydi. Bu hadisni Imom Abu Dovud, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Shundaqla Ibn Majah Ali va Misvara ibn Mahra radhiyallohu anhumalardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: nikohdan ilgari taloq bo'lmaydi. Bu chog'da ular sizlar uchun iddat tutmasligi kerak. Bu ulamolar orasida birlik kelgan ishdir. Ayol kishi eri bilan yaqinchilik qilishdan burun taloq qilinsa, uning eri uchun iddat tutishi kerak emas. U kimni xolasa darhol berib yotliq bo'la oladi. Bu hukmdan faqat eri qazo qilib ketgan ayol mustasno. Ayol qazo qilib ketgan eri bilan bir to'shakda bo'lmasmi, u eri uchun 4 oy 10 kun iddat tutadi. Bu ham ulamolar birdek birlik kelgan masaladir. Ularga oz to'la narsa beranglar, ularni chiroyliqcha qo'yib beranglar. Bu oyatdagi oz to'la narsa beranglar degan so'zdan belgilangan mahrning yarmini berishdan ommabobroq ma'ni ko'zda tutiladi. Yoki agar mahri tayinlanmagan bo'lsa, belgilik miqdorda xususiy narsa berishni ko'rsatadi. Alloh taolo belgilangan mahrning yarmini berish haqida mundaq deydi: agar sizlar ularga yaqinchilik qilishdan ilgari va mahri tayinlanib bo'lgandan keyin taloq qilsanglar, tayinlangan mahrning yarmini beranglar. Baqara surasi 237-oyatning bir qismi. G'olib va buyuk Alloh tayinlanmagan mahr haqida mundaq deydi: agar sizlar ayollaringlarga yaqinchilik qilmay yoki mahri tayinlanmay turib ularni taloq qilsanglar, ya'ni nikohinglarga olgan ayol bilan bir yerda bo'lmagan yoki mahrni muayyanlashtirmagan sharoitda sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Lekin ularga mu'ta, ya'ni belgilik miqdorda pul mol berishinglar kerak. Ularga narsa beranglar. Boy o'z holiga yarasha, kambag'almi o'z holiga yarasha qoida bo'yicha bersin. Bu yaxshi odamlarning o'tashga tegishli majburiyatidir. Baqara surasi 236-oyat. Imom Buxoriy Sahih ibn Said va Abu Said radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: payg'ambar alayhissalom Sharahlining qizi Umayyani amriga oldi. Payg'ambar alayhissalom uningga yaqinchilik qilish uchun qo'lini sunuvdi. Umayya go'yo buni yoqtirmaganda ko'rindi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom Abu Saidni Umayyaga oq paxtadan to'qilgan 2 dona kiyimini kiygizib, narsalarini tayyorlab yo'l silitishni buyurdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: agar yaqinchilik qilishdan burun qo'yib o'tilgan ayolning mahri tayinlangan bo'lsa, uningga tayinlangan mahrning yarmi beriladi. Agar uning mahri tayinlanmagan bo'lsa, uningga boy o'z holiga yarasha, kambag'al o'z holiga yarasha belgilik miqdorda pul mol beradi. Mana bu chiroyliqcha qo'yib berish demakdir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey payg'ambar, sana biz sen mahrlarini bergan ayollarыңni, Allah sana g'animat qilib bergan, asir tushgan ayollardan o'zing malik bo'lganlarni halol qildik. Atаңның әр qerindishi va hamshira qerindishining qizlarini, anаңның әр qerindishi va hamshira qerindishining qizlarini san halol qildik. Bular sen bilan birlikda hijrat qildi. Agar bir mo'min xotin o'zini payg'ambarga baxsh qilsa, payg'ambar uni mahrsiz ilishni xolasa, buni mo'minlarga emas, yolg'iz sana halol qildik. Ularning ayollari va cho'rilari to'g'riliq bizning chiqargan belgilarimiz bizga ma'lumdir. Sana haraj bo'lib qolmaslik uchun seni alohidaliklarga ega qildik. Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Sura Ahzab 50-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga halol qilingan ayollarning bayoni to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomga xitob qilib, mahrlarini bergan ayollarini uningga halol qilib berganligini aytdi. Uning ayollarining mahri 12,5 uqiya bo'lib, hammasi 500 kumush tangadan iborat. Uning ayollaridan Ummu Habiba, Safiya va Juvariya mustasnodir. Abu Sufyanning qizi Ummu Habibaga podshoh Najashi payg'ambar alayhissalomning nomida 400 tilla oltin mahr berdi. Hubayning qizi Safiyani payg'ambar alayhissalom Xaybar o'ljillari arasidan tanlab oldi. Ondan uni azod qildi va uni azod qilish haqqini uning mahri qilib berdi. Shundaqla Mustalqiya qabilasidan Harisning qizi Juvayriyaning azod bo'lishi uchun putishgan pulni payg'ambar alayhissalom Juvayriyaning xo'jayinini Sabis ibn Qays ibn Shamasga o'tab berib, uni emriga oldi. Allah u ayollarning hammasidan rozi bo'lsin. Allah sana g'animat qilib bergan asirga tushgan ayollardan o'zing malik bo'lganlarni halol qildik. Ya'ni payg'ambar alayhissalom g'animatdan sana nisb bo'lgan dedikni Allah sana halol qilib berdi. Payg'ambar alayhissalom Safiya bilan Juvayriyaga ega bo'lgan edi. U har ikkilisini azod qilib o'z emriga oldi. U Bani Nazir qabilasidan Samunning qizi Rayhonga va o'g'il Ibrohimning onasi Mariya Qibtiga ega bo'lgan edi. Her ikkisi dedeklardan edi. O ikkisidan Allah razı bo'lsin. Atаңның әр qerindishi va hamshira qerindishining qizlarini, anаңның әр qerindishi va hamshira qerindishining qizlarini san halol qildik. Mana bu o'ngchilik bilan so'lchilik orasidagi tangpongliq va normallikdir. Nasaralar o'g'il bilan qizning orasidagi tuqqanchilik 7 avlodga yetsa, ularning biri aksining hamshirasining qiziga uylanadi. Bu pak ve mükemmel şeriat kelib, nasaralarning haddidan ziyodi shartlarini buzib tashlab, atining er qarindishi va hamshira qarindishining qizlarini elishni halol qildi. Shundaqla Yahudiylarning aka va hamshiralarining qizini elishdek nachar qilmishlarini harom qildi. Yahudiylarning bu qilmishi intayin qabiy va rasvolikdir. Bular sen bilan birlikda hijrat qildi. Agar bir mo'min xotin o'zini payg'ambarga baxsh qilsa, payg'ambar uni mahrsiz ilishni xolasa, buni mo'minlarga emas, yolg'iz sana halol qildik. Ya'ni ey payg'ambar, agar bu mo'min ayol o'zini sana baxsh qilsa, sen uni mahrsiz amringa ilishni xolasang, bu sana haloldir. Bu oyatda ikki shart orqa-orqadan keldi. İmam Ahmad Sahil ibn Said Saidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga bir xotin kelib, "Ey Allohning payg'ambari, men haqiqatan o'zimni sana baxsh qildim" dedi. Payg'ambar alayhissalom javob bermaganlikdan u xotin uzun turib qoldi. Bir odam, "Ey Allohning payg'ambari, agar sening u ayolga hojiting bo'lmasa, uni menga ilib bergin" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga mahri bergidek bir narsang bormi dedi. U odam, "Mening faqat bu ishtinimli bor" dedi. Payg'ambar alayhissalom, agar ishtinan uning beraversan, sen ishtansiz qolmamsan, biror narsa kelgan dedi. U biror narsa topolmayman dedi. Payg'ambar alayhissalom, "To'mir uzuk bo'lsin tepib kelgan" dedi. U izlab baxtli, lekin hech narsa topolmadi. Ondan payg'ambar alayhissalom uningga Qur'ondan bir narsa bilamsan dedi. U "Ha, falan surlarni bilaman" deb bildigan surlarning ismini sanadi. Payg'ambar alayhissalom uningga "U ayolni sen Qur'ondan sen bilganlaringni uningga o'qitib qo'yishingni mehr qilib ilib berdim" dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi.
ibn Abu Hatem Ayşənin mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomga o'zini baxsh qilgan xotin Hakimning qizi Xavla edi. İmam Buxoriy Ayşənin mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomga o'zlarini baxsh qilgan ayollarga kundashlik qilatdim va xotin kishim o'zini baxsh qilamdi deydim. Allah Taala ayollaringdan xalığının növbətini arqaga sürsəng, xalığının bilan növbətidən başqa vaqtda bir yerdə bolsang bo'laverdi. Vaqtliq ayrılıb turgan ayollarыңdan biri bilan ham töşək bolmoqchi bolsang, sana heç günah yo'qdir degan oyat nazil qilgan chaqda Parvardigorning faqat sening xohishing bo'yicha hukm qilganligini his qilyapman dedim. İbn Abu Hatem İbn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning amrida o'zini uningga baxsh qilgan bir xotin yo'q edi. Buni Ibn Jarirmo Yunus ibn Bukayrdan rivoyat qilgan. Ya'ni garchi o'zini baxsh qilgan xotinni amrik elish payg'ambar alayhissalomga halol va uningga xos qilingan bo'lsa-mu, payg'ambar alayhissalom o'zini baxsh qilgan bir xotinni qabul qilmadi. Chunki u payg'ambar alayhissalomning xohishiga bog'liq ishdir. Xuddi Alloh taolo payg'ambar uni mahrisiz elishni xohlasa degandek. Buni mo'minlarga emas, yolg'iz sangla halol qildik. Ikrama bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni o'zini baxsh qilguvchi xotin sendan boshqa odamga halol bo'lmaydi. Agar biror xotin biror erga o'zini baxsh etsa, u er u xotinga bir narsani mahr qilib bermoqchi, u xotin u erga halol bo'lmaydi. Mujohid, Sha'biy va boshqalar ham shundaq dedi. Ya'ni agar bir xotin bir erga o'zini topshirsa, u er qachon u xotin bilan bir to'shakda bo'lsa, erning ustiga u xotinga mahri misli berish vojib bo'ladi. Shu ayol bilan har jihatda tangtush ayolga qanchalik mehr beriladigan bo'lsa, bu ayolga shunchalik mehr beriladiganligini ko'rsatadi. Vaşiqning qizi Barva'a o'zini bir erga baxsh qilgandan keyin u eri bilan bir to'shakda bo'lishdan burun uning eri vafot bo'lib ketgan chaqda payg'ambar alayhissalom uningga mahri misli bilan hukm qilgan edi. Payg'ambar alayhissalomdan boshqa odamga o'zini baxsh qilgan ayolga bu ayol eri bilan bir to'shakda bo'lishdan burun eri o'lib ketsa yoki eri bilan bir to'shakda bo'lsa mahri muqimlashidir. Ve mahrim mislining berilishida bularning hukmi o'xshashdir. Ammo payg'ambar alayhissalom o'zini baxsh qilgan xotin bilan bir to'shakda bo'lgan taqdirdami uningga mahrdan hech narsa vojib bo'lmaydi. Chunki uningga mahrisiz, valisiz va guvohchisiz xotin olishga ruxsat qilingan. Jahshining qizi Zaynab radhiyallohu anhaning qissasidami shunday bo'ldi. Shunga qatada Allohning buni mo'minlarga emas, yolg'iz sangla halol qildik degan oyati haqida mundaq deydi. Biror xotinning payg'ambar alayhissalomdan boshqa erga o'zini valisiz va mahrisiz baxsh qilishiga bo'lmaydi. Ularning ayollari va cho'rilari to'g'riliq bizning chiqargan belgilamalarimiz bizga ma'lumdir. Ubay ibn Ka'b, Mujohid, Hasan, Qatada va Ibn Jarir qatorliqlar bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni ularning to'rt hur xotin bilan cheklanishi to'g'riliq bizning chiqargan belgilamelerimiz bizga ma'lumdir. Ularning xohlagancha cho'rlarga ega bo'lish, ularga vali, mahri va guvohchining shart qilinishi to'g'riliq chiqargan belgilamelerimizni biz bilamiz. Bu hukmlarning hammasi ummatga qartilgandir. Lekin valisiz, mahrisiz va guvohchisiz xotin ilishni sang ruxsat qildik. Uningdan hech narsani sang vojib qilmadik. Bunda qilishimiz sana haraj bo'lib qolmaslik uchun seni alohidaliklarga ega qildik. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Ayollaringdan xalqingning navbatini orqaga sursang, xalqing bilan navbatidan boshqa vaqtda bir yerda bo'lsang bo'laverdi. Vaqtliq ayrilib turgan ayollaringdan bir bilan ham to'shak bo'lmoqchi bo'lsang, san hech gunoh yo'qdir. Mana bu ularning xushal bo'lishiga, qayg'urmasligiga, berganlaringga ularning hammasining rozi bo'lishiga eng yaqindir. Alloh dilinglardagini bilib turadi. Alloh hamman bilguchidir, alimdir. Ya'ni jazolashga oldirib ketmaydi. Sura Ahzob 51-oyat to'g'risida. O'zini baxsh qilgan xotinni qabul qilish yoki uni rad qilishning payg'ambar alayhissalomning ixtiyorligida ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Ayşe radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomga o'zlarini baxsh qilgan xotinlarga kundashlik qilatdim
va xotun kishi o'zini mahrisiz xotinlikqa tanglashdan nomus qilmamdi deydi. Andın g'olib va buyuk Alloh ayollaringdan xoliganingning navbatini orqaga sursang, xoliganingning bilan navbatidan boshqa vaqtda bir yerda bo'lsang bo'laverdi degan oyat nozil qildi. Shuning bilan men Parvardigorning sening xohishing bo'yicha hukm qildiganligini his qilyapman dedim. Bu hadisni Imom Buxoriyning rivoyat qilganligi yuqorida bayon qilindi. Bu hadis yuqoridagi oyatda mundaq ma'ni ko'zda tutilganligiga dalildir. O'zini sana baxsh qilgan ayollardan xoliganingni orqaga sursang, xoliganing bilan bir yerda bo'lsang bo'laverdi. Ya'ni ulardan xoliganingni qabul qilsang, xoliganingni rad qilsang bo'laverdi. Sen rad qilgan xotinda, ya'ni sening ixtiyoring bor. Uni rad qilgandan keyin agar xohlasang, uni qaytarib kelib, uning bilan bir yerda bo'lsang bo'laverdi. Shun Alloh taolo mundaq deydi. Vaqtliq ayrilib turgan ayollaringdan biri bilan ham to'shak bo'lmoqchi bo'lsang, san hech gunoh yo'qdir. Boshqa tafsirshunaslar mundaq deydi. Balki Allohning tövendagi so'zidan ko'zda tutilgan ma'no budir. Ayollaringdan xoliganingning navbatini orqaga sursang, xoliganing bilan navbatidan boshqa vaqtda bir yerda bo'lsang bo'laverdi. Ya'ni ayollaringdan ularning navbatini amaldan qoldirib, xoliganingning navbatini ilgari surib, xoliganingning navbatini orqaga sursang, xoliganing bilan bir to'shakda bo'lib, xoliganing bilan bir to'shakda bo'lmay tashlab qo'ysang, san hech gunoh yo'qdir. Ibn Abbas, Mujohid, Hasan, Qatada, Abu Razi, Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam va boshqalarning shundoq deganligini rivoyat qilindi. Shundoq turuqliq payg'ambar alayhissalom ayollarining navbatini taqsim qildi. Shuning uchun Shafi'i mazhabidan va boshqalardan bir jamoa fiqhshunoslar ayollar orasidagi navbatni taqsim qilish payg'ambar alayhissalomga vojib emas edi degan yakunni chiqardi va bu oyat karimni dalil isbot qilib ko'rsatdi. Imom Buxoriy Ayshaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ayollaringdan xoliganingning navbatini orqaga sursang, xoliganingning bilan navbatidan boshqa vaqtda bir yerda bo'lsang bo'laverdi. Vaqtliq ayrilib turgan ayollaringdan biri bilan ham to'shak bo'lmoqchi bo'lsang, san hech gunoh yo'qdir. degan bu oyat nozil bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom bir kuni bir xotindan o'zining navbatini orqaga surish uchun izn so'ragan edi. Men u xotinga "Nim dedingiz?" dedim. U xotin: "Ey Allohning payg'ambari, agar ixtiyorlik meningda bo'lsa, seni hech odamga o'tinib berishni xohlamayman" dedi. Ayshadan rivoyat qilgan bu hadis yuqoridagi oyatdan ayollar orasida navbat taqsimotining vojib emasligini ko'zda tutilganligini ko'rsatadi. Ayshaning dastlabki hadisi bo'lsa, bu oyatning o'zlarini payg'ambar alayhissalomga baxsh qilgan ayollar haqida nozil bo'lganligini ko'rsatadi. Shuningdek Ibn Jarir bu oyat o'zlarini payg'ambar alayhissalomga o'zini baxsh qilgan ayollarni va payg'ambar alayhissalomning amridagi ayollarni umuman o'z ichiga oladi. Ayollarning orasida agar xohlasa navbat taqsim qilish, xohlamasa taqsim qilmaslik payg'ambar alayhissalomning o'z ixtiyoridir deb ko'rsatdi. Ibn Jarirning bu ko'z qarashi yaxshi va kuchli qarashdir. Bu qarashda yuqorqi hadislarning mazmuni birlashadi. Mana bu ularning xushal bo'lishiga, qayg'urmasligiga, berganlariga ularning hammasining rozi bo'lishiga eng yaqindir. Ya'ni agar ular navbat taqsimotida Allohning gunohingni kechirib o'tganligini, sening xohlasang navbat taqsim qilib, xohlamasang taqsim qilmaydiganligini, uning qaysisini qilsang, sen hech gunoh bo'lmaydiganligini, andin shundoq turuqliq sening vojib bo'lganligi uchun emas, o'z ixtiyoring bilan ular orasida navbat belgilab berganligini bilsa, bu qilganlaring bilan ular xushal bo'ladi. Buningda seni yaxshi deb biladi. Ularga navbat belgilab berishingdan ular orasida barobar bo'lishing, ularga insof qilishing, ular ichida adolatlik bo'lishingdan iborat ularga qilgan yaxshiligingni bilib yetidi. Allah dilinglardagini bilib turdi. Ya'ni erlarning ayollarning ba'sini qo'yib ba'siga mayil bo'lib ketishini, bu mayillikdan saqlangan bo'lmaydiganligini Allah bilib turdi. Imom Ahmad Ayshaning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ayollarining orasida navbat taqsim qiladi va adil bo'ladi. Undan mundaq deydi:
Ey Allah, bu mening men ega bo'lgan narsada qilganlarim. Sen ega bo'lgan, men ega bo'lolmagan narsada menga malomat qilmag'in. Bu hadisni Imom Tirmiziy, Abu Davud, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Abu Davud payg'ambar alayhissalomning sen ega bo'lgan, men ega bo'lolmagan narsada menga malomat qilmag'in degan so'zidan keyin ko'nglimning moyilligi uchun menga malomat qilmag'in degan so'zni ziyoda rivoyat qildi. Shunga Alloh taolo Allah dilinglardakin bilib turdi degan oyatga ulablar mundaq dedi. Allah hamman bilguchidir, ya'ni dillardagi hamma sirlarni bilguchidir. Halimdir, ya'ni jazolash qoldirib ketmaydi. Ya'ni bandalariga ko'ynidi, gunohlarni mag'firat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, elingdagi ayollaringdan boshqa yana xotin olsang, sen halol bo'lmaydi. Boshqa ayollarning jamoli seni ajablantirgan taqdirdami, ularni yengushlash sen halol bo'lmaydi. Faqat sening ilkingdagi cho'rlar buningdan mustasno. Alloh hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Sura Ahzob 52-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ayollarining payg'ambar alayhissalomni ixtiyor qilganlik uchun ularga mukofot berilganligi to'g'risida. Ibn Abbos, Mujahid, Zakhok, Qatada, Ibn Zayd, Ibn Jarir va boshqalardan iborat bir qancha ulamo mundaq dedi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomning ayollarini mukofotlash uchun, ya'ni yuqoridagi oyatda aytilgandek, payg'ambar alayhissalom ularni ixtiyoriga qo'yganda ularning Alloh taoloni, uning payg'ambarini va oxirat yurtini ixtiyor qilishidan iborat yaxshi ishlaridan rozi bo'lganligini bildirish uchun nozil bo'lgan. Ular payg'ambar alayhissalomni ixtiyor qilibdi. Ularning mukofoti uchun Alloh payg'ambar alayhissalomni ular bilan chekildi. Ulardan boshqa xotin elishni yoki boshqa ayollarning jamoli uni ajablantirgan taqdirdami, ularni yengushlashni uning harom qildi. Cho'rlar va dedeklar bo'lsa buningdan mustasno. Ularga yaqinchilik qilsa yoki ularni almashtirsa, uningga gunoh bo'lmaydi. Undan keyin Alloh taolo uningga boshqa xotin olsa, gunoh bo'lmaydiganligini bildirib, bu oyatning hukmini amaldan qoldirdi va uningga boshqa xotin elishga ruxsat qildi. Lekin payg'ambar alayhissalom o'z ayollariga qilgan yaxshilikqa bo'lib qilish uchun shundan keyin u boshqa xotin olmadi. Imom Ahmad Aysha radhiyallohu anhaning undaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qazo qilishdan burun Alloh taolo uningga boshqa ayollarni elishni halol qildi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Nasa'iy rivoyat qilgan. Boshqa tafsir sunnatlar mundaq dedi. Ey payg'ambar, elingdagi ayollaringdan boshqa yana xotin olsang, sana halol bo'lmaydi degan bu oyatning ma'nosi, sen mahrlarini berib algan ayollaring sening elkingdagi cho'rlar, otangning er qarindishi va hamshirisining, anangning er va hamshir qarindishining qizlari va o'zini baxsh qilgan ayol qatorliq biz sana halol qilib sifatlab bergan ayollardan boshqa ayollarni olsang, sana halol bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Bu Ubay ibn Ka'b, Mujahid va boshqalardan rivoyat qilingan. Imom Tirmiziy Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning ey payg'ambar, elingdagi ayollaringdan boshqa yana xotin olsang, sana halol bo'lmaydi. Boshqa ayollarning jamoli seni ajablantirgan taqdirdami, ularni yengushlash sana halol bo'lmaydi. Faqat sening elkingdagi cho'rlar buningdan mustasno degan oyati bilan hijrat qilgan mo'min ayollardan boshqa har xil irqdagi ayollarni xotinlik elishdan to'sildi. Allah mo'min qizlarni va o'zini payg'ambarga baxsh qilgan mo'min xotinni uningga halol qildi. Islom dinidan boshqa har qanday dindagi ayolni elishni harom qildi. Ondan Alloh mundaq dedi: kimki iymondan yenib oldikan yoki shariat ahkomlarini inkor qiladigan, uning amalining savobi yo'qqa chiqariladi. Maida surasi 5-oyatning bir qismi. Ibn Jarir bu oyat tilga ilingan turdagi ayollarni va payg'ambar alayhissalomning amridagi ayollarni umuman o'z ichiga oladi deb ko'rsatdi. Shu vaqtda uning amridagi ayollar 9 edi. Ibn Jarirning bu qarashi kuchli qarashdir. Salaf ulamolarining bu oyat ustida nurg'un qarashlari bo'lgan bo'lishi mumkin.
Başqa ayollarning jamali seni ajablantirgan taqdirdimi, ularni yengushlash sana halol bo'lmaydi. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomni agar ayollaridan birini qo'yib bergan taqdirdimi, bor bo'lgan ayollarining ustiga ziyoda xotin olishdan, u xotinni boshqa bir xotin bilan almashtirishdan to'sdi. Faqat ilkidagi cho'rlar buningdan mustasno. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, payg'ambarning uylariga kirmanglar. Faqat tamoqqa chaqirilgan vaqtinglarda kiringlar. Boshqa vaqtda ruxsat bilan kirganda tamoqning pishishini kutib o'ltirmanglar. Lekin chaqirilganda kiringlar, yo tamoq yeb bo'lgandan keyin tarqab ketinglar. Tamoqdan keyin paransilishib o'ltirmanglar. Bu ya'ni tamoqdan keyin paransilib o'ltirish payg'ambarni ranjitadi. Payg'ambar buni aytishda sizlardan xijil bo'ladi. Alloh haqni aytishdan xijil bo'lmaydi. Sizlar payg'ambarning ayollaridan bir narsa so'rab olmoqchi bo'lsanglar, parda orqasidan so'rab ilinglar. Bundaq qilish sizlarning dillaringlarni, ularning dillarini eng pok tutadi. Sizlarning Rasulullohni ranjitib qo'yishinglar durust emas. Rasulullohdan keyin uning ayollarini ilishinglarmi menga durust emas. Bundaq qilish ya'ni Rasulullohni ranjitish va uning ayollarini ilish haqiqatan Allohning dargohida cho'ng gunohdir. Biror narsani oshkorlasanglarmi yo dilinglarda yoshirsanglarmi, Alloh hamon biladi. Chunki Alloh haqiqatan hamma narsani bilguchidir. Sura Ahzob 53-54-oyat to'g'risida. Payg'ambarning uylariga kirishning qoida usullari va hijoblanishning buyurilishi to'g'risida. Bu oyat hijob, ya'ni o'zini pardalash oyati deb ataladi. Buningda hukmlar va shariatning qoida usullari bor. Bu oyat Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning qilgan so'ziga muvofiqlashib tushgan oyatlarning biridir. Imom Buxoriy va Muslim Umar ibn Xattob mundaq deganligini rivoyat qildi. Men g'olib va buyuk Parvardigorimga 3 ishda muvofiqlashib qoldim. Birinchisi, men Allohning payg'ambari maqom Ibrohimni namozgoh qilgan bo'lsam-kan dedim. Ondan Alloh taolo kishilarga maqom Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yer namoz o'qinglar dedi. Baqara surasi 125-oyatning bir qismi degan oyat nozil qildi. Ikkinchisi, men Allohning payg'ambari ayollaringning yeniga haqiqatan yaxshi odammi, yomon odammi kirdikan, ularni hijoblantirsang dedim. Shuning bilan Alloh taolaning hijob oyatini nozil qildi. Uchinchisi, payg'ambar alayhissalomning ayollari uningga kundashlik qilishga birlashib olgan chaqda men ularga agar u sizlarni qo'yversa, Parvardigor sizlarning o'rninglarga sizlarning yaxshi o'g'illarni va qizlarni uningga berish mumkin dedim. Tahrim surasi 5-oyatning bir qismi. Andan bu so'zimga o'xshash oyat nozil bo'ldi. Imom Muslimning yana bir rivoyatida Badriy jangi asarlari haqida Umarning fikriga muvofiq oyat nozil bo'lganligi tilga olingan. Bu Umarning fikriga muvofiqlashib oyat nozil bo'lgan 4-ishdir. Imom Buxoriy Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qildi. Umar ibn Xattob: "Ey Allohning payg'ambari, sening yoningga yaxshi odammi, yomon odammi kirdi? Mo'minlarning onalari, ya'ni ayollaringni hijoblanishga buyurgan bo'lsang" dedi. Shuning bilan Alloh hijob oyatini nozil qildi. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Jahshiyning qizi Zaynabga uylangan chaqda odamlarni tamoqqa chaqirdi. Tamoqdan keyin ularga kutib ketdi. Payg'ambar alayhissalom o'rnidan turib tamshinidi. Ular o'ltiraverdi. Buni ko'rgan payg'ambar alayhissalom o'rnidan turdi. U o'rnidan turgandan keyin odamlar o'rnidan turishib ketib qolishdi. Lekin ulardan 3 nafar odam medirlamay o'ltiraverdi. Payg'ambar alayhissalom sirtni aylanib, ondan uyga kelsa, ular yana o'ltirgan ekan. Bir mahaldan keyin ular o'rinlaridan turib ketib qolishdi. Men payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, odamlarning ketganligini xabar qildim. U kelib uyga kirib ketdi. Men uyga kirish uchun bilib bordim. U kirib bo'lib mening kirishimni to'sib, pardani tushirib etdi. Ondan Alloh taolaning bu oyatini nozil qildi. Ey mo'minlar, payg'ambarning uylariga kirmanglar, faqat tamoq chaqirilgan vaqtlarda kiringlar. Boshqa vaqtda ruxsat bilan kirganda tamoqning pishishini kutib o'ltirmanglar.
lekin chaqirilganda kiringlar yo tamoq yeb bo'lgandan keyin tarqab ketinglar. Bu hadisni Imom Muslim va Nasaiy rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Anas ibn Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Jahshining qizi Zaynabga uylanganda non bilan go'sht ziyofati berdi. Men tamoqqa odam chaqirish uchun avatildim. Bir to'p odam kelib tamoqni yeb bo'lib chiqib ketgandan keyin yana bir to'p odam kelib tamoqni yeb bo'lib chiqib ketishdi. Men oxir chaqirilgan bir odam topolmay qoldim. Ondan ya Allohning payg'ambari chaqirdigan hech kim qolmadi dedim. U ishib qolgan tamoqlarni dasturxonda ilib dedi. Uy 3 nafar odam paranglashib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom chiqib Aysha roziyallohu anhaning hujrasiga bordi va ey payg'ambar oilasidagilar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb salom qildi. Aysha va alaykum assalom va rahmatullohi, ya Allohning payg'ambari, yang ayoling qandaqroq ekan? Alloh senga barakat ato qilsin dedi. Payg'ambar alayhissalom hamma ayollarining hujralarini aylanib, ularning Ayshaga salom bergandek salom berdi. Ular Ayshaga aytgandek so'zlarni qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom kelsa 3 odam tiqichi uyda so'zlashib o'ltiribdi. Payg'ambar alayhissalom qattiq ayoliq edi. U Ayshaning hujrasidan tarafga chiqib ketdi. Odamlarning chiqib ketganligiga unga men xabar qildimmi yoki boshqa bir xabar qildimmi, bu toza esimda qolmabdi. U inib kelib bir putini eshikning bo'sog'isidan uyning ichiga oldi. Yana bir putini sirti turibla pardani orliqimizga tushirib etdi. Shun bilan hijob oyati nozil bo'ldi. Bu hadisni Nasaiy rivoyat qilgan. Payg'ambarning uylariga kirmanglar. Alloh mu'minlarning payg'ambar alayhissalomning uylariga ruxsatsiz kirishini chekladi va buningdan cheklanishdan ilgari jahiliyat davrida va islom davrining dastlabki mezgillarida boshqalarning uylariga ruxsatsiz kiritdi. Alloh bu ummat uchun yaxshilikni iroda qildi da ularni boshqalarning uylariga ruxsatsiz kirmaslikka amr qildi. Ani shu Alloh taolaning bu ummat qilgan yaxshiliklaridir. Shuning uchun Imom Muslim rivoyat qilgan bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Namahram ayollarning yiniga kirishdan qattiq saqlaninglar." Ondan Alloh taolo payg'ambarning uylariga kirishga bo'lgan ahvollarni bayon qilib mundoq dedi: "Faqat tamoqqa chaqirilgan vaqtlarda kiringlar. Boshqa vaqtda ruxsat bilan kirganda tamoqning pishishini kutib o'ltirmanglar." Mujohid, Qatada va boshqalar bu oyatning ma'nosi tamoqning pishilgan va tayyor bo'lgan vaqtini kutib turib, pishadigan vaqtda yaqinlashganda lo'mmada kiradigan bundoq sat ishni qilmanglar. Bu haqiqatan yomon ko'riladigan va ayblanadigan ishdir. Mana bu mehmonning orqaga kiraverishining haromligiga dalildir. Arablar uni chaqirmagan mehmon deb ataydi. Xatib Bag'dodiy bu vaqtda mundoq deydi: Bu vaqtda mehmonlarga ergishib chaqirilmagan yerga boradigan odamlarni so'kib bir kitob yozgan bo'lib, ularning qilmishlaridan nurg'un narsalarni tilga olgan. Lekin chaqirilganda kiringlar yo tamoqni yeb bo'lgandan keyin tarqab ketinglar. Imom Muslim ibn Umar roziyallohu anhu madam payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Agar sizlarning biringlar qarindishini chaqirsa, to'y bo'lsin yoki boshqa ziyofat bo'lsin, u chaqirilgan yerga berish lozim. Tamoqdan keyin parang silishib o'ltirmanglar. Ya'ni o'zlarini unutib uzun parangga tushib ketgan ana shu 3 nafar odamlardan sodir bo'lgandek ish sodir qilmanglar. Ularning uzun o'ltirishni payg'ambar alayhissalomni ranjitdi. Alloh taolo bu vaqtda bundoq deydi: Bu ya'ni tamoqdan keyin parang silishib o'ltirish payg'ambarni ranjitdi. Payg'ambar buni aytsa sizlardan xajil bo'ladi. Ba'zi tafsirshunoslarning aytishicha bu oyatdan nurg'un bundoq ma'no ko'zda tutildi. Sizlarning payg'ambarning uyiga ruxsatsiz kirishinglar haqiqatan uningga ig'ir keladi va uni ranjitdi. Lekin u intayin hayoliq bo'lganligi uchun sizlarni ruxsatsiz kirishdan to'sishni yoqtirmaydi. Shuning bilan Alloh taolo ularni undan to'sib payg'ambar alayhissalomga oyat nozil qildi. Shun Alloh taolo mundoq dedi:
Allah haqqını aytishdan xijil bo'lmaydi. Ya'ni shunga Allah sizlarni ruxsatsiz kirishdan to'sdi va chekildi. Sizlar payg'ambarning ayollaridan bir narsa so'rab olmoqchi bo'lsanglar, parda orqasidan so'rab ilinglar. Ya'ni sizlar payg'ambarning ayollarining aytmoqchi ayollarining yeniga kirishdan to'sqanimdek sizlarni ularga qarashishdanmi tamoman to'siman. Agar sizlardan biringlarning ulardan so'rab oladigan biror narsa bo'lsa, ular qaramasdan olmoqchi bo'lgan narsani faqat parda orqasida turib so'rab olsin. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarni ranjitib qo'yishning durust emasligi va uning ayollarini musulmonlarning o'z amriga ilishni haromligi to'g'risida. Sizlarning Rasulullohni ranjitib qo'yishinglar durust emas. Rasulullohdan keyin uning ayollarini ilishinglarmi mengu durust emas. Bunda qilish, ya'ni Rasulullohni ranjitish va uning ayollarini ilish haqiqatan Allohning dargohida cho'ng gunohdir. Ibn Abu Hatim Ibn Abbosning bu oyat haqida undaq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomdan keyin uning ayollaridan birisini ilishni niyat qilgan bir odam haqida nozil bo'ldi. Bir odam Sufyandan u ilishni niyat qilgan ayol Ayshamidi deb so'radi. Sufyan ular o odamning Ayshani ilishni niyat qilganligini tilga oldi dedi. Muqatil ibn Hayyan va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam ibn Abbosning so'ziga o'xshash dedi. Sudi mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalomning ayollaridan birini ilishni niyat qilgan odam Talha ibn Ubayda radhiyallohu anhu edi. Natijada Alloh uning haromligini ogohlantirib oyat nozil qildi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyin uning tul qolgan ayollarini boshqalarning ilishining harom ekanligiga ulamolar birdek birlikka keldi. Chunki ular payg'ambarning dunyo va oxiratdagi xotinlaridir va mu'minlarning onalaridir. Bu vaqtda yuqorida to'xtaldik. Buyuk va ulug' Alloh bunday qilish, ya'ni Rasulullohni ranjitish va uning ayollarini ilish haqida Allohning dargohida cho'ng gunohdir degan oyati bilan Alloh taolaning payg'ambarini ranjitishni va uning ayollarini ilishni cho'ng gunoh qilib bekitdi. U gunohni qilg'ishiga qattiq va'da qildi va unday qilishdan qo'rqitdi. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: bir narsani oshkorlasanglarmi yo dilinglarda yoshirsanglarmi Alloh hamon biladi. Chunki Alloh haqiqatan hamma narsani bilguchidir. Ya'ni dilinglar nimani yoshirmasin, qalbinglar nimani maxfiy tutmasin, Alloh haqiqatan uni bilib turuvchidir. Chunki Alloh hech narsa maxfiy qolmaydi. Alloh ko'zlarining xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turadi. Sura Mu'min 19-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga, ya'ni payg'ambar alayhissalomning ayollariga, otillari bilan, o'g'illari bilan, qarindoshlarining o'g'illari bilan, hamshiralarining o'g'illari bilan, mu'min ayollar bilan, qul cho'rilari bilan ko'rishish hech gunoh emas. Ey payg'ambarning ayollari, Allohdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'zib turuvchidir. Sura Ahzob 55-oyat to'g'risida. Xotin kishi pardalanmasimi bo'ldigan urug' tuqqanlar to'g'risida. Buyuk va yuksak Alloh ayollarni yot erlar oldida pardalanishga buyurish bilan birga pardalanish vojib emas erlardan ana shu urug' tuqqanlarni bayon qildi. Ularni Alloh taolo Nur surasida ayrim bayon qilib mundaq degan edi: tashqi zinnatlaridan boshqa zinnatlarini erlaridan, otillaridan, ya qiyin otillaridan, ya o'g'illaridan, ya erlarining o'g'illaridan, ya o'z qarindoshlaridan, ya qarindoshlarining o'g'illaridan, ya hamshiralarining o'g'illaridan, ya dindosh ayollardan, ya qo'l ostidagi cho'rilardan, ya xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qira daldish bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan, ya ayollarning uyatliq joylarini uqmaydigan, ya'ni balog'atga yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Nur surasi 31-oyatning bir qismi. Nur surasidagi bu oyat to'g'risidagi
Bu ayet yuqoridagi oyatdagidan tafsiliy bayon qilingan. U oyatning tafsiri va u oyatga munosabatli so'zlar yuqorida tafsiliy bayon qilindi. Shunga uni bu yerda yana qayta takrorlash hajatsizdir. İbn Jarir Alloh taolaning ularga, ya'ni payg'ambar alayhissalomning ayollariga otillari bilan, o'g'illari bilan, qarindoshlari bilan, qarindoshlarining o'g'illari bilan, hemşirlerining o'g'illari bilan, mo'min ayollar bilan, qul cho'rillari bilan ko'rishish hech gunoh emas degan oyati haqida Davudning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Sha'bi bilan Ikramadin otaning qarindishi va onaning qarindishining bu oyatda tilga ilinmasligidagi sabab nima deb so'radim. Har biri chunki u ikkisi jiyan qizini o'g'illariga sifatlab berdi. Şuna atayının qarindishi va onaning qarindishi o'zlarining oldida jiyan qizining lechkini ilibtishni yoqtirmaydi deb javob berdi. Mo'min ayollar bilan, ya'ni u ayolning mo'min ayollardan pardalanmasligi ko'zda tutiladi. Cho'rillari bilan, ya'ni ularning xizmatchilari, qullari ko'zda tutiladi. Said ibn Musayyab bu oyatda faqat ayol xizmatchilarla ko'zda tutiladi dedi. Uni Ibn Abu Hatim rivoyat qildi. Ey payg'ambarning ayollari, Allohdan qo'rqinglar. Alloh haqiqatan hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Ya'ni Allohdan yolg'iz va oshkora turgan vaqtlaringlarda o'xshashli qo'rqinglar. Alloh hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Hech narsa uningga maxfiy qolmaydi. Kuzatib turg'uchi Allohni eslab turinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah haqiqatan payg'ambarga rahmat yo'llaydi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomga rahmat qiladi. Sha'nini ulug' qiladi. Darajasini ustun qiladi. Farishtalarmi haqiqatan payg'ambarga mag'firat talab qiladi. Ey mu'minlar, sizlar payg'ambarga durud aytinglar va omonlik tilanglar. Chunki Rasulullohning sizlarning ustonlaridagi haqqi cho'ngdir. U sizlarni gumrohlikdan hidoyatga, zulmatdan yo'riqlikqa chiqarg'uchidir. Sura Ahzob 56-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga durud aytishga buyurish to'g'risida. İmam Buxoriy Abu Aliyaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomga durud aytish Alloh taolo tarafidan bo'lsa, Allohning payg'ambar alayhissalomni farishtalarga maqtashini ko'rsatdi. Farishtalar tarafidan bo'lsa, uningga duo qilishni ko'rsatdi. İbn Abbas mundoq deydi. Farishtalar uningga duo qiladi va uni tabriklaydi. İmam Buxoriy bu hadisni Abu Aliya va Ibn Abbasdan mushundaq rivoyat qilgan. İmam Tirmizi mundoq dedi. Sufyan Savari va bir qancha ilmli kishilardan mundoq rivoyat qilindi. Parvardigor tarafidan bo'lsa, rahmatni ko'rsatdi. Farishtalar tarafidan bo'lsa, mag'firat talab qilishni ko'rsatdi. Payg'ambar alayhissalom durud aytishga buyurish va uningga qandoq durud aytish haqida uningdan nurg'un mutawatir hadislar rivoyat qilindi. Alloh xolisa biz u hadislardan munosib kelganlarini bayon qilamiz. Alloh taolo bizga madadkordir. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Ka'b ibn Ajraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, biz sana amonlik tilashni haqiqatan bildik. Durudni qandoq aytimiz?" deyildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga rahmat yo'llaganingdek, Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga rahmat yo'llagin. Sen haqiqatan madilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan. Ey Alloh, İbrahimning oilasidagilarga barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning oilasidagilarga barkat ato qilgin. Sen haqiqatan madihilashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan" dedi. İmam Ahmad ibn Abu Laylaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Menga Ka'b ibn Ajra uchrab qilib mundoq dedi. "Sana bir narsa sovg'a qilaymi?" Payg'ambar alayhissalom bizning yonimizga chiqqan edi. Biz uningga: "Ey Allohning payg'ambari, biz sana qandoq amonlik tilashni haqiqatan bildik yoki tunib yetdik. Hamda durudni qandoq aytamiz" dedik.
O ey Allah, İbrahimning ailesiga rahmat yo'llaganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga rahmat yo'llagin. Sen haqiqatan madhiyalashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan. Ey Allah, İbrahimning ailesiga barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga barkat ato qilgin. Sen haqiqatan madhiyalashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan danglar dedi. İmam Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Allah'ның payg'ambari, bu sana amonlik tilashdir. Sen qandoq durud aytimiz dedik. U, ey Allah, İbrahimning ailesiga rahmat yo'llaganingdek, bendang va payg'ambaring Muhammadga rahmat yo'llagin. İbrahimga barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga barkat ato qilgin danglar dedi. Abu Salih Leystin bu durudning oxirini mundaq rivoyat qildi. İbrahimning ailesiga barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga barkat ato qilgin. İmam Buxoriy yana Zayd ibn Hadning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Allah, İbrahimga rahmat yo'llaganingdek, Muhammadga va uning ailesiga rahmat yo'llagin. İbrahimga va İbrahimning ailesiga barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga barkat ato qilgin. Bu hadisni Nasai va Ibn Majah rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Humayda Saidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, sen qandoq durud aytimiz dedi. Payg'ambar alayhissalom, ey Allah, İbrahimning ailesiga rahmat yo'llaganingdek, Muhammadga, uning ayollariga va farzandlariga rahmat yo'llagin. İbrahimning ailesiga barkat ato qilganingdek, Muhammadga, uning ayollariga va farzandlariga barkat ato qilgin. Sen haqiqatan madhiyalashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan danglar dedi. İmam Muslim Abu Mas'ud Ansariyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Said ibn Ubadaning so'rinda edik. Payg'ambar alayhissalom yonimizga keldi. Bashir ibn Said, ey Allohning payg'ambari, Allah bizni sana durud aytishga amr qildi. Sen qandoq durud aytimiz dedi. Payg'ambar alayhissalom bir mahal jim turib qoldi. Biz Bashir onundan bu masalani so'ramagan bo'lsa, bo'ptikan deb o'ylab ketdik. Ondan Payg'ambar alayhissalom, ey Allah, İbrahimning ailesiga rahmat yo'llaganingdek, Muhammad va Muhammadning ailesiga rahmat yo'llagin. İbrahimning ailesiga ahli jahon ichida barkat ato qilganingdek, Muhammadga va Muhammadning ailesiga barkat ato qilgin. Sen haqiqatan madhiyalashga loyiqsan, ulug'lashga loyiqsan danglar. Amonlik tilash bo'lsa, sizlar bilganinglardek bo'ladi dedi. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi, Nasai va Ibn Jarir qatorliqlar rivoyat qildi. Duodan ilgari payg'ambarga durud aytish to'g'risida İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Xuzayma va Ibn Hibban qatorliqlar Fazala ibn Ubayda radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir odamning namozida Alloh taolani ulug'lamasdan, payg'ambarga durud aytmasdan duo qilayotganligini anglab qoldi. Payg'ambar alayhissalom bu oldirib ketdi dedi. Ondan uni chaqirib uningga yoki uningdan boshqa biriga, agar sizlarning biringlar namoz o'qisa, g'olib va buyuk Allohni ulug'lash, uningga sanoiy o'qish bilan boshlasin. Ondan payg'ambarga durud aytsin, ondan keyin xolig'ini bilan duo qilsin dedi. Payg'ambar alayhissalomga durud aytishning fazilati to'g'risida İmam Tirmizi Ubay ibn Ka'bning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kechining 3dan 2si chiqib ketgan chaqda payg'ambar alayhissalom o'rnidan turib mundaq deydi: "Ey insonlar, Allohni yod etinglar, Alloh taolani yod etinglar. Jahonni zilzilaga soldigan birinchi qitimliq sur chelindi. Uning orqadala ikkinchi qitimliq sur chelindi. O'lim o'zining dahshatini ilib keldi. O'lim o'zining dahshatini ilib keldi." Ubay mundaq deydi: "Men ey Allohning payg'ambari, men sana haqiqatan ko'p durud aytaman. Durudimning qanchaligini sana beg'ishlasam bo'ladi" dedi. U xolig'iningcha, agar uningdan ortiq durud aytsang, bu o'zing uchun yaxshidir dedi. Men 3dan 2sini beg'ishlayman dedim. U xolig'iningcha, agar uningdan ortiq durud aytsang, bu o'zing uchun yaxshidir
dedi. Men durtumning hammasini sana bag'ishlayman dedim. Undaqda Alloh taolo sening g'am qayg'ularingga yetarlikdir, gunohingni mag'firat qilguchidir dedi. İmam Ahmad Abu Talhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom yuzida xushalliqning alomatlari ko'ringan holda chiqib keldi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz yuzingda haqiqatan xushalliqning alomatlarini ko'ryapmiz" dedi. U Jibril menga kelib: "Ey Muhammad, g'olib va buyuk Parvardigoring, sening ummatingdan faqat sen durt aytgan odamga 10 nassi marhamat qilaman. Sening ummatingdan faqat sen amallik tilgan odamga 10 nassi amallik beraman" degan so'zi sen rozi qilmamdo dedi. Men albatta rozi qiladi dedim dedi. Bu hadisni Imom Nasa'iy rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Talha Ansariyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni atiganda payg'ambar alayhissalom xushko'ngil, yuzida xushalliqning alomatlari ko'ringan holda o'rnidan turdi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, bugun xushko'ngil, yuzingda xushalliqning alomatlari ko'ringan holda o'rnidan turibsan" dedi. U: "Shundoq, g'olib va buyuk Parvardigorim tarbiyadan menga Jibril kelib, sening ummatingdan kim sana durut aytsa, Alloh taolo uningga o durutning savobi bilan 10 yaxshilik yozadi, uningdan 10 yomonlikni o'chirdi, uning darajasini 10 daraja yuqori ko'tardi, uningga o durut bilan tang rahmat bilan javob yondirdi" dedi. İmam Muslim, Abu Davud, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kim men bir durut aytsa, Alloh taolo uningga o durutning savobi uchun 10 hassa rahmat qiladi. İmam Ahmad Husayn ibn Ali'dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men bir odamning yonida tilga ilinsam, undan u menga durut aytmasa, o bexil odam hisoblandi. Bu hadisni Imom Tirmizi rivoyat qildi. İmam Tirmizi Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men yonida tilga ilingan, undan u menga durut aytmagan odamning burni to'pig'i milinib ketsin, ya'ni xorliq ichida o'ssin. Ramazon oyi kelib uningga mag'firat qilinishdan ilgari Ramazon oyi chiqib ketgan odamning burni to'pig'i milinib ketsin. Ya'ni Ramazon oyini g'animat bilib amal ibodatga berilmagan va gunohlaridan tavba qilmaganlik uchun gunohlari mag'firat bo'lmagan odam xorliq ichida o'ssin. Ota-onasi ko'z oldida yashinib qolgan, ondan uni ota-onasi jannatga kirgizmagan odamning burni to'pig'i milinib ketsin. Ya'ni ota-onasi yashinib qolganda ularni baqmay tashlab etgan, ularni zar qaqshatganlik uchun do'zaxga kirdigan odam xorliq ichida yassin. Payg'ambarga durut aytadigan o'rinlar to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga nurg'un vaqtlarda durut aytishga buyurilgan. O buyruqning biri namozga azon aytilgandan keyin durut aytishdir. Uning dalili Imam Ahmad Abdullah ibn Amirdan rivoyat qilgan hadis bo'lib, Abdullah payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan. Muazzinning ovozi anglansa, u nima desa shuni danglar, ondan menga durut aytinglar. Kim menga durut aytsa, Alloh taolo uningga durutning savobi uchun 10 nassi rahmat qiladi. Ondan Alloh taoladan menga vasila, ya'ni daraja so'ranglar. Vasila jannatga oliy daraja bo'lib, uningga Alloh taolaning bandalaridan faqat birla erisha oladi. Men ana shu banda bo'lib qilishimni orzu qilaman. Kimki menga vasilani so'rsa, u mening shafaatimga nail bo'ladi. Bu hadisni Muslim, Abu Davud, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. U buyruqlardan yana payg'ambar masjidga kirganda va uningdan chiqqanda durut aytishdir. Uning dalili Imam Ahmadning payg'ambar alayhissalomning qizi Fatimadan rivoyat qilgan hadis bo'lib, Fatima mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom masjidga kirsa o'ziga durut qilgan, "Menga rahmatingning eshikdan ichib etgan." U masjiddan chiqqandimi, payg'ambar alayhissalom masjidga kirsa, amonlik tilaydi. Unda mundaq deydi: "Ey Alloh, gunohlarimni mag'firat qilgan, menga rahmatingning eshikdan ichib etgan." O masjiddan chiqqandimi o'ziga durut aytadi va amonlik tilaydi. Undan mundaq deydi: "Ey Alloh, gunohlarimni mag'firat qilgan, menga marhamatlaringning eshiklarni ichib etgan." Jinoz namozida payg'ambar alayhissalomga durut aytishmi bu buyruqlarning biridir.
Sünnet bo'yicha jinoza namozining birinchi takbirida Fatiha surasi o'qiladi. Ikkinchi takbirda payg'ambar alayhissalomga durud aytiladi. Uchinchi takbirda meyitga duo qilindi. To'rtinchi takbirda ey Alloh uning ajridan bizni mahrum qilmag'in, uningdan keyin bizni fitnaga qoldirmag'in deyiladi. İmam Şafii Abu Umama ibn Sahil'den payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan biri odamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sünnet bo'yicha jinoza namozida imom takbir aytadi. Ondan birinchi takbirdan keyin Fatiha surasini ichida o'qiydi. Ondan payg'ambar alayhissalomga durud aytiladi va jinozaga xolis duo qiladi. Qolgan takbirlarda mazkur narsalardan hech narsani o'qimaydi. Ondan ichida salom beradi. Bu hadisni imom Nasai rivoyat qilgan. Bu buyruqlardan biri duoni payg'ambar alayhissalomga durud aytish bilan tamomlashning mustahab ekanligini bo'lib, İmam Tirmizi Ömer ibn Xattobning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Duo osmon bilan zaminning oraliqida to'xtab qoladi. Sen payg'ambaringga duo aytmoqcha, duodan hech narsa osmonga o'rilmaydi. U buyruqlarning ichidagi eng ta'kidlangani qunut duosini o'qishdir. Bu vaqtda Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah, Ibn Xuzayma, Ibn Hibon va Hakim qatorliqlar Hassan ibn Ali radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom vitr namozida o'qiydigan duolarni menga o'rgatib qo'ydi. Ey Alloh, sen meni hidoyat qilganlarning ichida hidoyat qilgin. Sen meni sog'lom qilganlarning ichida sog'lom qilgin. Menga sen ega bo'lganlarning ichida ega bo'lgin. Menga ato qilgan narsalaringda barakat bergin. Sen hukm qilgan ishning yomonligida meni saqlagin. Sen haqiqatan hukm chiqarsan, sen hukm chiqarilmaydi. Shubsizki sen do'st tutgan kishi xorlanmaydi. Sen dushman tutgan kishi azizlanmaydi. Parvardigorim, sen buyuksan, yuksaksan. İmam Nasai bu hadisning oxiriga Alloh Muhammadga rahmat qilsin degan so'zni qo'shib ortiq rivoyat qildi. U buyruqlardan biri juma kuni va juma kechasi payg'ambar alayhissalomga ko'p durud aytishning mustahab bo'lishi bo'lib, İmam Ahmad Avs ibn Tavs Saqafi radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Eng afzal kunlar juma kunidir. Shu kunda Adam alayhissalom yaratildi. Shu kunda qabr zuruh qilindi. Shu kunda surchilindi. Shu kunda butun insonlar o'ldi. U kunda men ko'p durud aytinglar. Sizlarning aytgan durudinglar menga ko'rsatildi. Sahabalar, ey Allohning payg'ambari, sen qabrda haqiqatan chirib ketgan tursang, bizning durudlarimiz sen qandoq ko'rsatildi dedi. Payg'ambar alayhissalom Allah haqiqatan payg'ambarlarning tanlarini tuproqning yeb ketishini, ya'ni tandan chirib to'piq aylanib ketishini harom qildi dedi. Bu hadisni Imom Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu hadisni Ibn Xuzayma, Ibn Hibon, Daruqutni va Navaviy azkarlar, ya'ni atiganda oqshomda aytilgan zikr va durudlar kitobchalarida sahih hadis deb qabul qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohni va uning payg'ambarini ranjitadiganlar, ya'ni Alloh va Rasululloh yomon ko'radigan ishlarni qildiganlarni Alloh dunyo va oxiratda rahmatidan yiroq qiladi va ularga xor qiluvchi azobni tayyorlaydi. Müminler ve müminlerge qilmagan ishlarni chaplab, ularni ranjitadiganlar shu bo'xtonni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi. Sura Ahzob 57-58 oyat to'g'risida. Allohni va uning payg'ambarini ranjitgan odamning dunyo va oxiratda la'natga uchraydiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Allohning amr farmonlariga muxolifatchilik qilib, uning to'sqan ishlaridan yanmay va ana shu qilmishlarida davomli ching turib, Alloh Taoloni ranjitgan, uning payg'ambariga biror ayib yoki nuqson bilan arziyat yetkazgan odamni qo'rqitadiganligini va ogohlantiradiganligini bayon qiladi. Biz Alloh Taologa sig'inib, ana shu qilmishdan panoh tilaymiz. Ikrama Alloh Taoloning Allohni va uning payg'ambarini ranjitadiganlar, ya'ni Alloh va Rasululloh yomon ko'rgan ishlarni qildiganlarni degan oyati haqida so'zlab, bu oyat rasm suzuvchilar haqida nozil bo'lgan dedi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. G'olib va buyuk Alloh mundoq deydi: Odam avlodi meni ranjitadi. U zamonni tillaydi. Men zamondurman. Kecha bilan kunduzni almashtirib turman. Ya'ni jahiliyat davrida kishilar ey ziyonkor zamon,
bizga u bo'ldi, bu bo'ldi deyishadi. Alloh taolaning ishlarini zamonga yo'laydi va zamonni tillaydi. U ishlarni haqiqiy qilg'uvchi bo'lsa, g'olib va buyuk Allohdir. Shunga Alloh taolo zamonni tillashdan to'sdi. Avfi ibn Abbosning Allohni va uning payg'ambarini ranjitadiganlar, ya'ni Alloh va Rasululloh yomon ko'rgan ishlarni qilganlarni degan oyati haqida undaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomning Huyayyi ibn Axtabning qizi Safiyaga nikohlanganligi uchun ta'na qiluvchilar haqida nozil bo'lgan. Ammo oyatning oshkora ma'nosi payg'ambar alayhissalomni biror ish bilan ranjitgan har qanday odamni umuman o'z ichiga oladi. Kimki uning itoat qilsa, Alloh taologa itoat qilgan bo'lganidek, kimki uni ranjitsa, Alloh taoloni ranjitgan bo'ladi. Yolg'on so'z to'g'richilarni yomon oqibatdan qo'rqitish to'g'risida. Müminler ve müminlerge qilmagan ishlarni chaplab ularni ranjitadiganlar, ya'ni ular ada juda bo'lgan va qilmagan narsada ularga bo'xton chaplovchilar. Shu bo'xtonni va ro'shan gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi. Müminler ve müminlarni ayplash, ularga nuqson yetkazish hissidan ular qilmagan narsani so'zlash yoki to'shib yurishdan iborat. Bu ish cho'ng bir bo'xtondir. Bu qilmishdan qo'rqitganlarning ichiga eng ko'p kirdiganlar Alloh taoloni va uning payg'ambarini inkor qiluvchilardir. Anda sahobalarga til tekkizdigan, Alloh taoloning ularni adajuda qilgan narsa bilan ularni ayblaydigan, Alloh taolo ularni haqida xabar qilgan narsaning dil aksi bilan ularni sifatlaydigan zofirlardir. Ular Shiya mazhabining bir firqasi bo'lib, sahobalarga ta'na qilganlardir. G'olib va buyuk Alloh haqiqatan muhojirlar bilan ansarlardan rozi bo'lganligini xabar qilgan va ularni madiylagan edi. Lekin 4 rafizalar bo'lsa ularga til tekkizadi. Ularni ayblaydi. Ulardan sodir bo'lmagan haqlar hargiz qilmagan narsani tilga oladi. Ular amaliyotda dillariga paskashlik solib ketgan kishilardir. Madiylangan kishilarni ayblaydi. Ayblangan kishilarni madiylaydi. İmam Abu Davud Abu Hurayraning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, g'iybat degan nima?" deb so'raldi. Payg'ambar alayhissalom: "Qarindishinglarni uyoqtirmaydigan narsalar bilan tilg'ilishinglardir" dedi. Uningga yana aytqinki, agar men tilga olgan narsa qarindishimni tepilsa deyildi. Payg'ambar alayhissalom: "Agar sen tilga olgan narsa qarindishingni tepilsa, sen haqiqatan uning g'iybatini qilgan bo'lsan. Agar sen tilga olgan narsa qarindishingda tepilmasa, sen uningga haqiqatan bo'xton chaplagan bo'lding" dedi. Bu hadisni Imom Tirmiziy shunga o'xshash rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambar, ayollaringlarga, qizlaringlarga va mu'minlarning ayollariga aytqinki, purkanji bilan badanni o'rab olsin. Bunda qilganda ularning hur ayol ekanligi eng o'ng'ay toniladi da boshqalar ularga chaqilmaydi. Alloh bandalariga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Agar munofiqlar, nifoqdan dillarida kasal borlar, Madinada yolg'on xabar tarqatuvchilar qilmishlaridan yonmasa, ey Muhammad, albatta biz seni ularga musallat qilamiz. Andan ular Madinada la'nat kuchirgan holda sen bilan ozg'in vaqt tura oladi. Ya'ni ular Madinada surgun qilinib, haydab chiqariladi. Chiqib ketishga tayyorlik qilib uchun Madinada faqat ozg'in vaqt tura oladi. Ular qayerda bayqalsa shu yer tutiladi va o'ldiriladi. Bu ya'ni munofiqlarga Allohning tutgan yo'li, Allohning o'tganki ummatlarga tutgan yo'lidir. Allohning tutgan yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Sur A'sob 59 60 61 62 oyat to'g'risida. Hijobga buyurish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mu'min ayollarni, xususan sharafli bo'lganligi uchun o'zining ayollari va qizlarini jahiliyat davridagi ayollarning va cho'rilarning alomatlaridan alohida farqli turishlari uchun purkanji bilan badallarini o'rab olishga buyurishni amr qildi. Ibn Mas'ud, Ubayda, Qatada, Hasan Basri, Said ibn Jubayr, Ibrohim Naxai, Ata Xurasani va bir qancha kishi bu oyatdagi purkanji degan so'z yog'liqning ustidan yo'g'iladigan purkanjini ko'rsatadi, ya'ni bugungi kundagi boshdan oyoqqacha o'raydigan purkanjidir dedi.
Ali ibn Abu Talha ibn Abbas mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mo'minlarning ayollarini agar ular biror ish uchun o'llaridan chiqsa, ko'zini ochiq qoldirib, boshlarining ustidan yuzlarini purkanjilar bilan o'rib olishga buyurdi. Muhammad ibn Sirin mundaq deydi: Men Ubayda Salmandan g'olib va buyuk Alloh taolaning purkanji bilan badanini o'rib olsin degan oyat haqida so'ragan edim. U so'l ko'zini ochiq qo'yib, yuzini va beshini o'rab turib ko'rsatib berdi. Bunda qilganda ularning hur ayol ekanligini eng o'ng'ay toniladi-da, boshqalar ularga chaqilmaydi. Ya'ni ular bunda qilgan chaqda ularning cho'rlar yoki fohish ayollar emas, hur ayollar ekanligi toniladi. Alloh bandalarga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni ularning jahiliyat davrida o'tkazgan gunohlarini mag'firat qiluvchidir. Chunki ular badanlarini purkamaslikning gunoh ekanligini bilmaydi. Yomon ish qiladigan munofiqlarni ogohlantirish va qo'rqitish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iymonni oshkora qilib, kufrni yoshirgan munofiqlarni, dillarida kasal borlarni ogohlantirdi. Ikrama va boshqalar bu oyatda zinoxorlar ko'zda tutildi degan. Madinada yolg'on xabar tarqatuvchilarni, ya'ni yolg'on so'zlarni va yolg'onni to'qib, ana shu dushmanlar keldi, mana urush bo'ladi deguchilarni qattiq ogohlantirdi. Agar ular ana shu qilmishlaridan yanmasa va haqiqatga qaytmasa, Muhammad, albatta biz seni ularga musallat qilamiz. Ali ibn Abu Talha ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni albatta biz seni ularga hukmron qilamiz. Qatada mundaq deydi: Sen orqali ularni jazolaymiz. Sudi mundaq deydi: Albatta biz seni ularga to'nitib qo'yamiz. Anda ular Madinada la'natga uchragan holda sen bilan ozgina vaqt tura oladi. Ya'ni ular Madinada surgun qilinib baydab chiqarildi. Chiqib ketishga tayyorlik qilish uchun Madinada faqat ozgina vaqt tura oladi. Ular Madinada turgan oz muddat ichida qo'g'langan, la'natga uchragan holatda turdi. Ular qayerda bayqalsa, ya'ni qayerda tepilsa, xarlangan va soni oz bo'lganligi uchun shu yerda tutiladi va o'ltiriladi. Ya'ni bu munofiqlarga Alloh taolaning tutgan yo'li, Allohning o'tgangi ummatlarga tutgan yo'lidir. Ya'ni bu Alloh taolaning munofiqlarga tutgan yo'lidir. Agar ular nifoqlarida va kufrda haddidan oshsa, qilmishlaridan yonmasa, ahli iymon ularga hukmronlik qiladi. Allohning tutgan yo'lida hech qanday o'zgarish topolmaysan. Ya'ni Alloh taolaning haddidan oshgan munofiqlarga ahli iymonni hukmron qilish orqali ularni xor qilish va ahli iymonni qo'li bilan ularni o'ltirish qatorliq ishlardagi tutgan yo'li o'zgartirilmaydi va almashtirilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kishilar sendan qiyomatning vaqtini so'raydi. Uni men bilmayman, faqat Alloh biladi degin. Sen nima bilasan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Alloh haqiqatan kofirlarni rahmatidan yiroq qildi va ularga do'zaxni tayyorladi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ular hech qanday ularni qo'g'daydigan do'st va ulardan azobni tatbiq qiladigan yordamchi topolmaydi. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsaqchi, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsaqchi deydi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Sura Ahzob 63, 64, 65, 66, 67, 68 oyat to'g'risida. Qiyomat kunini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga garchi kishilar uningdan qiyomatning vaqti to'g'riliq so'ragan bo'lsa-mu, uning o to'g'riliq bilimi yo'qligini xabar qildi. Uningga qiyomatning ilmining g'olib va buyuk Allohning bildiganligiga ishorat qildi. Alloh taolo A'rof surasida shunday bayon qilgan edi. O sura Makkada nozil bo'lgan. Bu sura bo'lsa Madinada nozil bo'lgandir. Qiyomatning ilmini uni qoyim qilgan zot Alloh taoloning bildiganligi
mana mushundaq o'xshash holatda davom qildi. Lekin Alloh taolo payg'ambariga qiyomatning yaqinlashganligini bu so'z bilan xabar berdi. Sen nima bilsan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan. Qiyomat yaqinlashdi, oy yerildi. Qamar surasi 1-oyat. Kishilarga ularning amallaridan hisob elinadigan vaqt, ya'ni qiyomat yaqinlashdi. Halbuki ular g'aflatdadir. Qiyomat to'g'riliq o'ylanishdan yuz o'rmakdadir. Anbiya surasi 1-oyat. Allohning farmoni, ya'ni qiyomat cho'qim keladi. Uningga aldirab ketmanglar. Nahl surasi 1-oyatning bir qismi. Kuffarlarga la'nat aytish, ularning do'zaxda mangu qilishi va hasrat chekishi to'g'risida. Alloh haqiqatan kafirlarni rahmatidan yiroq qildi va ularga oxirat yurtida do'zaxni tayyorladi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ya'ni ular do'zaxda davomli qoladi. Ular uningdan chiqa olmaydi. Ularga uningdan yo'tkilishmi bo'lmaydi. Ular hech qanday ularni qo'g'daydigan do'st va ulardan azobni dabiy qiladigan yordamchi topolmaydi. Ya'ni ularning faryodiga yetguncha ularni chekayotgan azobdan qutqizadigan hech yordamchi bo'lmaydi. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsaqchi, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsaqchi deydi. Ya'ni ular do'zaxga yuzlaricha so'rildi. Yuzlari jahannam o'tida dog'landi. Ular ana shunda holatda dunyo yurtidagi chaqlarimizda Alloh taologa itoat qilgan, payg'ambarga itoat qilgan kishilardan bo'lib qolgan bo'lsaqchi deb arzu qilishdi. Alloh taolo ularning qiyomat maydonidagi holini xabar qilib mundoq degan. Shu kuni zolim, ya'ni kafir ikki qo'lini tishlab Iset payg'ambar bilan nijotliq yo'lini tutsamcho, Iset palonini do'st tutmagan bo'lsamcho, Qur'on menga yetgandan keyin u, ya'ni paloni meni Qur'ondan shak shubsizki ozdirdi deydi. Shayton insonni ozdirib bo'lib tashlaydi. Furqon surasi 27, 28, 29-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi. Kafirlar qiyomatning dahshatini ko'rganda dunyodagi chig'imizda musulmon bo'lgan bo'lsaqchi deb armon qiladi. Hijr surasi 2-oyat. Alloh taolo ularning qiyomatdagi holini mana shunda xabar qildi. Ular haqiqatan dunyodagi chaqlarida Alloh taologa va payg'ambarga itoat qilgan bo'lishlarini orzu qilishdi. Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi deydi. Taus boshliqimizga degan so'zdan, yurt cho'nglari kattalarimizga degan so'zdan haq yo'lni tutmagan ulamolar ko'zi tutildi dedi. Parvardigorimiz ularning kafir bo'lganliklari va bizni ozdirganliklari uchun ularga azobni ikkisi bergan. Abu Qasim Tabarani Abu Rafi'din Ali radhiyallohu anhu bilan bir sabda jangga qatnashgan Hujjaj ibn Amirning jang qilish oldida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ey ansariylar, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan demoqchimisizlar? Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlar Musoga azor qilgan kishilar, ya'ni Bani Isroildek bo'lmanglar. Alloh Musoni ularning aytqanlaridan, ya'ni tuhmatlaridan oqladi. Musa Allohning dargohida obro'li edi. Sura Ahzob 69-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Musa haqida to'g'ilgan tuhmatlari to'g'risida. İmam Buxoriy payg'ambarlar haqidagi hadislarda Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom haqiqatan hayoliq, iffetlik odam edi. Hayo qilganligi uchun badanining hech yerini ochiq qoldirmaydi. İsrail avlodida uningga azor berganlar bo'ldi. Ular u faqat badanida biror ayb bo'lganligi uchun mushundaq butun kiyinadi. U kesal yoki po'doq va yoki degil bo'lmaydigan biror kasal giribtor bo'lgan deyishdi.
G'olib va buyuk Alloh ularning Musa alayhissalom haqida degan so'zlaridan uni oqlashni iroda qildi. Bir kuni Musa yolg'iz xoli bir joyga berib, kiyimini bir toshning ustiga selib qo'yib yuvindi. U yuvinib bo'lgandan keyin kiyimni ilish uchun tosh tarafga mangdi. Tosh uning kiyimini ilib qochdi. Musa asini ilib toshning orqadan "Ey tosh, kiyimimni ber, ey tosh, kiyimimni ber" degancha qo'g'ildi. Da tuymasdan Isroil avlodining bir to'p kishilar ichiga kirib qoldi. Ular uni yalang'och, g'olib va buyuk Alloh yaratgan eng chiroyli shaklda ko'rdi. Alloh taolo ularning to'qib chiqqanlaridan oqildi. Tosh to'xtadi. Musa kiyimini ilib kiydi-da, toshni atsisi bilan urishga boshladi. Allohning nomi bilan qasamki, toshda urgan 3 yoki 4 yoki 5 iz qoldi. Ana shu qissa Alloh taolaning: "Ey mu'minlar, sizlar Musoga azo qilgan kishilar, ya'ni Bani Isroildek bo'lmanglar." Alloh Musoni ularning aytganlaridan, ya'ni tuhmatlaridan oqladi. Musa Allohning dargohida obro'li edi degan so'zi ifodalandi. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom taqsimotlarni taqsim qildi. Ansariylardan bir odam bu taqsimot Alloh taoloning roziligi uchun bo'lmadi dedi. Men Allohning dushmani aytgan so'zingni payg'ambar alayhissalomga cho'qim xabar qilaman dedim. Ondan uni payg'ambar alayhissalomga yetkazdim. Payg'ambar alayhissalomning yuzi qizarib ketdi. Ondan mundaq dedi: Alloh Musoga rahmat qilsin. U haqiqatan buningdan jiq azor yegan. Ondan sabr qilgan edi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Musa Allohning dargohida obro'li edi. Ya'ni g'olib va buyuk Parvardigorning dargohida uning hurmati va obro'yi bor edi. Hasan Basri Musaning duosi Alloh taolaning dargohida maqbul edi dedi. Ba'zilar mundaq dedi: Alloh taolaning dargohida uning cho'ng hurmati bo'lganligi uchun qarindishi Harunga shafaat qilib, Alloh taoladan Harunni o'zi bilan billa payg'ambar qilib avatishni talab qildi. Alloh taolo uning talabini qabul qildi va mundaq dedi: Uningga biz marhamat qilib qarindishi Harunni payg'ambar qilib berdik. Maryam surasi 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminlər, Allahdan qorqunlar, to'g'ri so'zni qilinglar. Alloh sizlarning amallaringlarni tuzaydi. Ya'ni sizlarning yaxshi amallarga muvaffaq qiladi. Gunohinglarni mag'firat qiladi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, zo'r muvaffaqiyat qozongan bo'ladi. Sura Ahzob 70-71-oyat to'g'risida. Müminlarni taqvodorlik va rostchilikqa buyurish to'g'risida. Alloh taolo mu'min bandalarini taqvodor bo'lishga, o'ziga go'yo uni ko'rgan odamdek ibodat qilishga va to'g'ri so'zni, ya'ni qalaymiqini va agar bugursa yo'q, tuz so'zni qilishga buyurdi. Agar ular shunday qilsa, Alloh taolo uning badaliga, ularning savobi uchun ularning amallarini tuzaydiganligini, ya'ni ularni yaxshi ishlarga muvaffaq qildiganligini, ularning ilgirki gunohlarini mag'firat qildiganligini va'da qildi. Ulardan kelgusida gunohlar sodir bo'lib qolsa, Alloh taolo ularga u gunohlaridan tavba qilishga ilhom berdi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, zo'r muvaffaqiyat qozongan bo'ladi. Ana shu muvaffaqiyat do'zax o'tidan qutulib, muqim nozu ne'mat ichiga cho'kishdan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki biz omonatni, ya'ni farzlarni va shariat takliflarini osmonlarga, zaminga va tog'larga tangladik. Ular uni ustiga olmadi. Uning eg'irligidan qo'rqdi. Uni inson ustiga oldi. Inson haqiqatan o'ziga zulm qilguchidir. Haqiqatan nodondir. Mazkur omonatga xiyonat qilganliklari uchun munofiq erlarni, munofiq ayollarni, mushrik erlarni, mushrik ayollarni Alloh azoblaydi. Mazkur omonatga rioya qilganliklari uchun mu'min erlar va mu'min ayollarni Alloh afv qiladi. Alloh mu'minlarga nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Sura Ahzob 72-73-oyat to'g'risida. İnsanın amanetini üstüge ilişi to'g'risida.
Avfa ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni bu oyatga omonatni toat ibodat ko'zda tutiladi. Alloh taolo bu omonatni odamga tanlashdan ilgari osmonlarga, zaminga va tog'larga tanladi. Ular uni ustiga ilishga petinolmadi. Ondan Alloh taolo Adamga men haqiqatan omonatni osmonlarga, zaminga va tog'larga tanladim. Ular uni ustiga ilishga petinolmadi. Uni sen ustingga olamsan dedi. Adam ey Parvardigorim, uningda nimalar bor dedi. Alloh taolo agar yaxshi ish qilsang mukofotlansan, yomon ish qilsang jazolansan dedi. Adam uni ilib o'z ustiga yukladi. Ana shu Alloh taoloning uni inson ustiga oldi. Inson haqiqatan o'ziga zulm qilg'uchidir, haqiqatan nodondir degan so'zdan iboratdir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatdagi omonat farzlardan iboratdir. Alloh taolo uni osmonlarga, zaminga tanlab, agar ular uni ado qilsa, ularga savob beradiganligini, agar ular uni o'z joyida ado qila olmasa, ularni azobga duchor qiladiganligini aytganda, ular uni ustiga ilishni xohlamadi. Bu yoqtirmaganlik osiylik qilganligidan emas, balki Alloh taoloning dinning buyukligidan, farzlarni ado qilib bo'lolmasligidan qo'rqdi. Ondan Alloh taolo uni Odamga tanladi. Odam uni uningdagi narsalar bilan qo'shib qabul qildi. U Alloh taoloning bu so'zidan iboratdir. Uni inson ustiga oldi. Inson haqiqatan o'zi zulm qilg'uchidir. Haqiqatan nodondir. Ya'ni Alloh taoloning amridan g'aflatidir. Mujahid, Said ibn Jubayr, Zakhak, Hasan Basri va bir qancha kishimi bu oyatdagi omonat farzlardan iboratdir dedi. Boshqa tafsirshunoslar omonatdan toat ibodat ko'zda tutiladi dedi. Amash Masruhdan Ubay ibn Ka'bning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Xotin kishining nomusini saqlay olishi omonatdir. Qatada omonatdan dedi. Farzlar va belgilangan jazolar ko'zda tutiladi dedi. Malik Zayd ibn Aslamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Omonat 3 tur. Ular namoz, ro'za va junublikdan pok bo'lishdan iboratdir. Yuqorida aytilgan bu so'zning hammasi bir-biri bilan zid kelmaydi. Balki omonatning shariat taklifi ekanligi nuqtasidan ilinsa, bu so'zlarning hammasi o'rtoqlashidir. Omonat degan Alloh taolaning amr farmonlarini ado qilsa savob beriladigan, uni tark qilsa jazolanadigan, shart bilan uni qabul qilish va to'sqan ishlardan yenishdan iboratdir. Inson o'zining ojizligi, nodonligi va o'ziga zulm qilganligi uchun omonatni qabul qildi. Faqat Alloh taolo tavfiq bergan kishi uni ado qila oladi. Alloh taolo yordam berguchidir. Imom Ahmadning Huzayfa radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan tuvandagi hadis omonatga aloqador asarlardandir. Huzayfa mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom bizga 2 hadis so'zlab berdi. O ikkisining birini haqiqatan amaliyotda ko'rdim. Yana birini kutyapman. Payg'ambar alayhissalom bizga omonatning inson dillarining yiltizig'icha tushganligini, ondan Qur'onning nozil bo'lganligini, ularning Qur'ondan va sunnatdan omonatni bilganligini so'zlab berdi. Ondan omonatning ko'tarilib ketadiganligini so'zlab berib mundaq dedi: Bir odam uxlaganda uning qalbidan omonat ko'tarilib ketadi. Omonatning izi qapartmaning iziga o'xshash bo'lib qoladi. Sen putoning ustiga tosh tushirib olganingda toshning zarbasidan putoning ishib ketganligini ko'rsan. Holbuki ishqning ichida hech narsa yo'q. Huzayfa so'zini davom qilib mundaq dedi: Ondan payg'ambar alayhissalom ushoq tosh ilib, uni putiga tushirib misol qilib ko'rsatdi. Bu bir o'xshatish bo'lib, omonat ko'tarilib ketgan yurak emgak qilish yoki kuyik sababidan qopirib qolgan qapartmaga va yoki toshning sababidan zarbasidan paydo bo'lgan putning ishqiga o'xshash, ichida foydali hech narsa yo'q, quruq narsaga aylandi. Shuning bilan uning egasidan omonatga xiyonat qiladigan, gapi turmaydigan razil ahvol kelib chiqadi.
va omonat ko'tarilib ketgan shu vaqtda kishilar ilm sitim qilishidi. Omonatni ado qiladigan birma odam qolmag'ili tas qoladi. Ishonchli odam bek oz qolganlik uchun palonning avlodi ichida haqiqatan ishonchli bir odam bor deyiladi. Hatto nayrangvozlikda va aldamchilikda uchiga chiqqan bir odam u nimaga ishonchli, nimaga aqlli deb qaraladi. Vaholanki uning qalbida qichchaqlik iymon yo'q. Mening beshimdan sizlarning qaysanglar bilan ilm sitim qilsam parvo qilmaydigan bir zaman o'tgan edi. Agar u musulmon bo'lsa, uning dini uni albatta yinimga ilib keladi. Agar u nasara yoki yahudi bo'lsa, uning sadaqatiga mas'ul odami uni albatta yinimga ilib keladi. Bugungi kunda omonat ado qiladigan odam ozlab ketdi demoqchi. Ammo bugungi kunda sizlardan faqat paloni va pistonlar bilanla ilm sitim qilaman dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Ahmed Abdullah ibn Amr raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. 4 ish bor. Agar u 4 ish sen tepilsa, qo'ldan ketkizib qo'ygan barliqingni ansirmasang bo'ladi. Ular omonatni muhofazat qilish, rost so'zlash, yaxshi mijozlik bo'lish va halol kasb bo'lishdan iboratdir. Omonatni ustiga ilishning natijasi to'g'risida. Mazkur omonatga xiyonat qilganliklar uchun munofiq erlarni, munofiq ayollarni, mushrik erlarni, mushrik ayollarni Alloh azoblaydi. Ya'ni odam avlodiga haqiqatan omonat yuklandi. Bu omonat shariat takliflaridan iboratdir. Ularning ishidan musulmonlardan qo'rqib iymonni oshkora qilgan, ya'ni tilning uchida iymon etgan, kofirlarga agishib kufrni dillarida yo'shirgan munofiq erlarni va munofiq ayollarni ishtishi Alloh taolaning shirik keltirish, Alloh taolaning payg'ambari muxolifatchilik qilish bilan to'lib ketgan mushrik erlarni, mushrik ayollarni Alloh azoblaydi. İnsanlardan Alloh taolaga, Alloh taolaning farishlariga, kitoblariga, payg'ambarlariga iymon etgan, Alloh taolaga itoatmanlik bilan yaxshi amallarni qilgan mu'minlarga marhamat qilish uchun mu'min erlar va mu'min ayollarni Alloh afo qiladi. Alloh mu'minlarga nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Shuning bilan Ahzab surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madhiya Alloh taolaga mansubdir. Bismillahirrohmanirrohim. Saba surasi Makkada nazil bo'lgan 54 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nayt shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jami hamdu sana Allohga xosdir. Osmonlardagi va zamindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Oxiratdagi hamdu sanomu Allohga xosdir. Allah hikmat bilan ish qiluvchidir, hammadan xabardordir. Allah zaminning qo'yniga kirib ketadigan, ya'ni yomg'ir, kon va o'liklarga o'xshash narsalarni, zamindan chiqadigan o'simlik, buloq va quduqlarning suvlari qatorliq narsalarni, osmondan tushadigan farishta, yomg'ir, ajal, rizq narsalarni, osmonga o'rlaydigan yaxshi amallar, maqbul bo'lgan duolar qatorliq narsalarni bilib turadi. Allah bandalariga nihoyat mehribondir. Tövbe qiluvchilarni nihoyat mag'firat qiluvchidir. Sura Saba 1-2 oyat to'g'risida. Barliq hamdu sana va g'aybni bilishning Alloh taologa xos ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining ulug' zotidan va dunyo oxiratdagi barliq madhiya va zikrlarning faqat o'ziga xos ekanligidan xabar beradi. Chunki u dunyo oxirat ahli uchun ne'mat ato qiluvchi va rahmat qiluvchidir. Dunyo va oxirat ahlining egasidir. Uning hammasiga hukm qiluvchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "U Allohdir. Uningdan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Dunyo va oxiratda jami hamdu sana Allohga mansubdir. Hukm chiqarish Allohga mansubdir. Sizlar Allohning dargohiga qayturilasizlar." Qasas surasi 70-oyat. Jami hamdu sana Allohga xosdir. Osmonlardagi va zamindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Ya'ni barliq narsalar Alloh taolaning mulkidir. Uning qullaridir va uning boshqarishi ostidadir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Dunyo va oxirat shak shubisiz bizning ilkimizdadir.
Leyli suresi 13. ayet. Ahiretdeki hamdu sanamı Allah'a xasdır. Yani Allah Taala məngü ibadet qılınıcı ve mediyelengücüdür. Allah sözlerinde, işlerinde, şer'iyetide ve barlıq nərsələrini təqdir qilishda hikmet bilen iş qılğıcıdır. Həmmədin xəbərdardır. Yani Allah Taalaga hiç qandaq нәрсе yoşurun bolmaydı. O hiç nərsini bilmey qalmaydı. Malik Zöhri'nin mundaq deganligini rivayet qılıdı. Allah Taala məxluqatlarının ahvalından xəbərdardır. Hikmet bilen iş qılğıcıdır. Allah ziminning qo'yniga kirib ketadigan, ya'ni yomg'ir, kon va o'liklarga o'xshash narsalarni, zimindan chiqadigan o'simlik, buloq va quduqlarning suvlari qatorliq narsalarni, osmonlardan tushadigan farishta, yomg'ir, ajal, rizq qatorliq narsalarni, osmonga o'rlaydigan yaxshi amal, maqbul duolar qatorliq narsalarni bilib turadi. Yani Allah Taala ziminning bulun pushqoqlarigacha yaqqan yomg'ir tomchilarining, terilgan uruqning va ziminda yo'shirilgan hamma narsaning sonini biladi. Zimindan chiqadigan narsaning sonini va sifatlarini biladi. Osmondan tushadigan farishta, yomg'ir, ajal, rizq qatorliq narsalarni, osmonga o'rlaydigan yaxshi amal va uningdan boshqa narsalarni ko'rib turdi. Allah bendileriga nahayet mehribandır. Tövbe qılğıcılarını nahayet mağfiret qılğıcıdır. Yani bendileriga nahayet mehribandır. Ulardan asilik qılğanlarını cezalashga aldırıp ketmeydi. Tövbe qılğıcılar ve tevekkül qılğıcılarının günahlarını mağfiret qılğıcıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kafirlar bizge kıyamet kelmeydi deydi. Aytqinki undaq emas. Parvardigarim bilen qasamki, qiyomat sizlarga cho'qim keladi. Allah g'aybni bilguchidir. Osmonlardagi va zimindagi zarra chaqliq narsa Allohdan yiroq emasdir. Uning, ya'ni zarradan kichik narsa bo'lsa-mu, cho'ngroq narsa bo'lsa-mu, Lavhul Mahfuzda xotirlanmagani yo'q. Ularning Lavhul Mahfuzda xotirlanishi iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni mukofotlash uchundir. Ana shular mag'firatga va esil rizqqa erishadi. Bizning oyatlarimizga kuchining bericha qarshi turganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ilm berilganlar, ya'ni sahobalar va keyingi amal qiluvchi ulamolar sana Parvardigoring tarafidan nozil qilingan Qur'onning shubhasiz haq ekanligini, insonlarni g'olib hamda sanoga loyiq Allohning yo'liga boshlaydiganligini biladi. Sure Saba 3, 4, 5, 6 ayet to'g'risida. Her bir odamning amaliga yarasha mukofotlanishi va jazoga tortilishi uchun qiyomatning cho'qim keldiganligi to'g'risida. Bu oyat Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomni qiyomatning bo'ldiganligi to'g'risida buyuk Parvardigorning nomi bilan qasam qilishga buyurgan 3 oyatning biridir. Qur'onda bu oyatga o'xshaydigan 4-chi bir oyat yo'q. Kafirlar va haq bilan qarshilashuvchilar qiyomatni inkor qilganligi uchun Alloh taolo payg'ambarini uni isbotlab qasam qilishga buyurdi. Bu 3 oyatning biri Yunus suresiki ular sendan u ya'ni va'da qilingan azob o'lgandan keyin tirilish rasmi deb so'raydi. Sen Parvardigorim bilan qasamki, u albatta rastdir, sizlar qochib qutulolmaysizlar degin. Yunus suresi 53. ayet. İkincisi, mushu suredagi kafirlar bizga qiyomat kelmaydi deydi. Aytqinki undaq emas, Parvardigorim bilan qasamki, qiyomat sizlarga cho'qim keladi degan oyatdir. Uchinchisi, Tag'abun suresidagi Alloh taolaning kafirlar hargiz tirildirmaymiz deb gumon qilishi aytqinki, hargiz undaq emas, Parvardigorim bilan qasamki, sizlar cho'qim tirildirsizlar. Ondan sizlarga qilmishinglardan xabar beriladi. Bu Allohga osondir. Tag'abun surasi 7 oyat degan oyatidir. Aytqinki, undaq emas, Parvardigorim bilan qasamki, qiyomat sizlarga cho'qim keladi. Ondan Alloh taolo qiyomatni uning bo'lishini ta'kidlaydigan va uni jazmlashtiradigan narsalar bilan sifatlab bundoq deydi. Allah g'aybni bilguchidir. Osmonlardagi va zimindagi zarra chaqliq narsa Allohdan yiroq emasdir. Uning yana zarradan kichikroq narsa bo'lsin, cho'ngroq narsa bo'lsin, Lavhul Mahfuzda xotirlanmagani yo'q.
Yani hamma narsa Alloh taolaning bilishining ichidadir. Alloh taologa hech narsa maxfiy emasdir. Sumaklar gerçi chechilib titilib yo'qolib ketsimi, uning nega yo'qolib ketganligini Alloh taolo bilguchidir. Uni dastlabda qanday yaratgan bo'lsa, shu holatiga qaytaruvchidir. Alloh taolo hamma narsani bilguchidir. Ondan Alloh taolo jasadlarni asl holatiga qaytarish va qiyomatni maydonga keltirishdagi hikmatni bayon qilib mundoq dedi. Ularning lavhul mahfuzda xotirlanishi iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni mukofotlash uchundir. Ana shular mag'firatga va asl rizqqa erishadi. Bizning oyatlarimizga kuchining bericha qarshi turganlar, ya'ni kishilarni Alloh taolaning yo'lidan to'sishga, payg'ambarlarga muxolifatchilik qilishga kuch sarf qilganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni qiyomatning bo'lishi Alloh taolaning baxtlik mo'minlarga in'om ato qilishi, badbaxt kofirlarni azoblashi uchundir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ahli do'zax, ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. Hashr surasi 20-oyat. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni yer yuzida buzg'unchilik qilganlar bilan o'xshash qilamdiq yoki taqvodorlarni fojirlarga o'xshash qilamdiq. Sad surasi 28-oyat. Ilm berilganlar, ya'ni sahobalar va keyingi amal qiluvchi ulamolar sana Parvardigoring tarafidan nozil qilingan Qur'onning shubhasiz haq ekanligini, insonlarni g'olib hamd sanoga loyiq Allohning yo'liga boshlaydiganligini biladi. Bu qiyomatning bo'lishidagi, ya'ni bir hikmat bo'lib, ilgirki hikmatlar bilan bog'lanishi bor. Bu hikmat payg'ambarlarga nozil qilingan kitoblarga ishongan mo'minlar qiyomatning qoyim bo'lishini, yaxshi kishilarning mukofotlanib, yomon kishilarning jazolanganligini ko'rgan chog'da dunyodagi chog'larida Alloh taolaning kitoblaridan qiyomat to'g'riliq bilganlarini o'z ko'zlari bilan ko'rgan bo'ladi degandan iboratdir. Shu kunda mo'minlar mundoq deydi: Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni elib keldi. A'rof surasi 43-oyatning bir qismi. Mehribon Allohning va'da qilgani mushu kun payg'ambarlar rost aytgan. Yasin surasi 52-oyatning bir qismi. Sizlar Allohning taqdiri bo'yicha dunyoda va qabrlarda qiyomat kunigacha qoldinglar. Mana bu qiyomat kunidir. Rum surasi 56-oyatning bir qismi. Ilm berilganlar, ya'ni sahobalar va keyingi amal qiluvchi ulamolar sana Parvardigoring tarafidan nozil qilingan Qur'onning shubhasiz haq ekanligini, insonlarni g'olib, ya'ni nihoyat kuchli, yengilmaydigan, cheklamaga uchirmaydigan, balki hamma narsani boshqaradigan jimi so'zlarida, ishlarida, shar'iyatida va belgilamallarida hamd sanoga loyiq Allohning yo'liga boshlaydiganligini biladi. Ya'ni Alloh taolo ana shunday ishlarning hammasida madihiga loyiqdir, buyukdir va yuksakdir. Bismillahirrohmanirrohim. Kofirlar bir-biriga aytidi: Sizlar qabrlarda chirib titmi-talon bo'lib ketgandan keyin cho'qim yangidan yoritilsizlar deb xabar beradigan bir odamni ko'rsatib qo'yaylimi? U Allohga yolg'onni to'qidimi? Ya u ilishib qoldimi? Hargiz undaq emas. Oxiratga iymon keltirmaydiganlar azobda va cho'nqur gumrohlikdadir. Ular oldidagi va orqasidagi ularni o'rab turgan osmon bilan zaminga qaramamdi. Agar xohlasak ularni bir yerga yutqizamiz yoki osmonni ularning ustiga parcha-parcha qilib tushiramiz. Buningda Allohga qaytquchi har bir banda uchun albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan dalil bor. Sura Saba 7-8-9-oyat to'g'risida. Kafirlarning o'lgandan keyingi hayotligini inkor qilishi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Bu oyat g'olib va buyuk Alloh taolo tarafidan Alloh taolaning bor va birligiga tanig'uchi kafirlarning qiyomatning bo'lishini yiroq deb qaraganligi va ularning payg'ambar alayhissalomni qiyomatning bo'lganligidan xabar qilganligi uchun masxar qilganligidan bergan xabaridir. Kafirlar bir-biriga aytadi: Sizlar qabrlarda chirib titmi-talon bo'lib ketgandan keyin
Ya'ni jastinglar titma-titma bo'lib, tuproqqa chechilib, uningga tamoman aralashib ketgandan keyin cho'qim yangidan yaratilsizlar deb xabar beradigan bir odamni ko'rsatib qo'yaylimi? Ya'ni shundan keyin tirik holga qaytarilib rizqlantirilsizlar. Ular Muhammad bizga yetkazgan bu xabarda ikki ishning biridan xoli emas. U o'ziga Alloh taolo qiyomat haqida vahiy qildi deb Alloh taologa qasdan yolg'onni to'qib chiqdi. Yoki u Alloh taologa qasdan yolg'onni to'qimagan bo'lsa, aqldan ayrilgan va ilishib qolgan kishilardek sarang deyishdi. Shunga ular mundaq dedi: "U Allohga yolg'onni to'qidimi? Ya u ilishib qoldimi?" Alloh taolo ularga raddiya berib mundaq dedi: "Hargiz undaq emas. Oxiratga iymon keltirmaydiganlar azobda va cho'nqur gumrohlikdadir." Ya'ni ish ular o'ylagandek yoki gumon qilgandekmi emas, balki Muhammad alayhissalom rasul, yaxshi va to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi, haqiqatni ilib kelgan kishidir. Ular yolg'onchi, jahil, nodon kishilar bo'lib, ular azobda qoladi. Ya'ni kufrliq ularni Alloh taolaning azobiga dunyoda haq yo'ldan ezib cho'nqur gumrohlikda qilishga ilib bordi. Ondan Alloh taolo ularni o'zining osmonlarni va zaminni yaratishdagi qudratini ko'rsatadigan dalillarga diqqat qilishga buyurib mundaq deydi: "Ular oldidagi va orqasidagi ularni o'rab turgan osmon bilan zaminga qaramamdi. Ya'ni ular nega yuzlansa, qayerga borsa, osmon ularning ustida soyibon bo'lib turdi. Zamin bo'lsa ularning ostida yeyilib turdi." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Osmonni qudrat bilan barpo qildik. Biz haqiqatan qudratlikmiz. Zaminni yoydik. Biz nima degan yaxshi yoyg'uvchimiz." Zariyat surasi 47-48-oyatlar. Agar xohlasak ularni yerga yutqizamiz yoki osmonni ularning ustiga parcha-parcha qilib tushiramiz. Ya'ni agar xohlasak ularning zulm qilganligi va bizning ularni jazolashga qudratimizning yetadiganligi uchun ularga albatta shundoq azob qilgan bo'lardik. Lekin biz mehribon va afu qilg'uchi sifatga ega bo'lganligimiz uchun ularni shundoq jazolashni kechiktiramiz. Buningda Allohga qaytquchi har banda uchun albatta Allohning qudratini ko'rsatadigan dalil bor. Ma'mar Qatodaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Alloh taologa tavba qiluvchilar uchun albatta dalillar bor. Shak shubhisizki, osmonlarning va zaminning yaratilishiga nazar solgan har bir aqlliq banda uchun Alloh taoloning o'liklarni tirildirishga, qiyomatni qilishga qodir ekanligini ko'rsatadigan dalillar bor. Chunki bu osmonlarni mushundoq egiz va kengri yaratishga, zaminni mushundoq shaklda uzunga yeyilgan va kengri qilib yaratishga qodir Alloh o'liklarni qayta tirildirishga, chirib ketgan so'ngaklarga jon kirgizishga albatta qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularning o'xshini yaratishga qodir emasmi? U buningga qodir." Yasin surasi 81-oyatning bir qismi. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. G'ofir surasi 57-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Davudga dargohimizdan haqiqatan fazl, ya'ni payg'ambarlik, zabur, tog'larning va qushlarning bo'ysunishi, to'mirning yumshoq bo'lib berishi, savut yasashni bildirishlar ato qildik. Ey tog'lar, ey qushlar, Davud bilan birlikda tasbih aytinglar dedik. To'mirni Davudga yumshoq qilib berdik. Biz uningga aytdikki, mukammal savutlarni yasag'in. Savutlarni yasashda halqalarini bir-biriga tekshi qilgin. Ey Davud oilasidagilar, yaxshi ish qilinglar. Men haqiqatan sizlarning amallaringlarni ko'rib turg'uchiman. Saba surasi 10-11-oyat to'g'risida. Alloh taolaning Davud alayhissalomga ato qilgan ortiqchiligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Davud alayhissalomga ato qilgan ro'shan ortiqchilikdan va uning inom qilgan narsalardan xabar qiladi. U ortiqchilik bo'lsa-mu, Alloh taolo uningga payg'ambarlikni, podshohlikni, soni ko'p, sarxil qurollangan qo'shindan iborat ne'matlarni biroqli berganlikdan
iboratdir. Alloh taolo uningga yiqimliq ovoz ato qildi. U bu ovoz bilan tasbih aytgan chaqda uning bilan mustahkam tog'lar, egiz cho'qqilar qo'shilib tasbih aytadi. Atgan oqshomda uchib ketayotgan qushlar uning ovozini anglab, bir oz to'xtab, har xil tillar bilan uningga javob qaytaradi. İmam Müslimning bir rivoyatida mundoq deb keldi. Payg'ambar alayhissalom Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning kechida Qur'on o'qiyotganligini anglab, bir oz to'xtab turib, uning tilovatiga quloq solgandan keyin mundoq dedi. Abu Musa Ash'ariga haqiqatan Davud oilasilarinikiga o'xshash yiqimli ovoz berilibdi. Abu Osman Ahdi mundoq deydi. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning ovozidan chiroyliroq na changning, na dutarning, na har qanday bir sozning ovozini anglamadim. Tömürni Davudga yumshoq qilib berdik. Hasan Basri, Qatada, A'mash va boshqalar Davud alayhisalom tömürni o'tqa solmaydi, bolqi bilan so'qmaydi, balki uni qo'li bilan yiplarni ashgandek ishitdi dedi. Alloh taolo bu vaqtda undoq dedi: mukammal savutlarni yasag'in. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Davud alayhissalom insonlardan tunji qaytim savut yasagan kishidir. Uningdan ilgari faqat kangri bisliq qilishlar bor edi dedi. Savutlarni yasashda halqalarini bir-biriga tekish qilgan. Bu Alloh taolo tarafidan payg'ambari Davud alayhissalomga savut yasashni o'rgatish uchun berilgan ko'rsatmadi. Bu oyatni Mujohid halqining midirlab qolmasligi uchun miq qaqmagan, oson sunib ketmaslik uchun qo'pol qilib qo'ymagan, uni o'lchamli qilib yasagan deb tafsir qildi. Alloh taolo sizlarga bergan ne'matga shukr qilish uchun, ey Davud oilasidagilar, yaxshi ish qilinglar. Men haqiqatan sizlarning amallaringlarni ko'rib turg'uchiman. Ya'ni sizlarni va amalinglarni ko'rib turg'uchiman. So'zlaringlarni anglab turg'uchiman. Menga uningdan hech narsa yoshirin qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymanga shamolni bo'ysundirib berdik. Shamol tushdan ilgari bir oylik musofani, tushdan keyin bir oylik musofani bosatdi. Uningga mis chiqadigan buloqni oqqizib berdik. Ba'zi jinlar Parvardigorning amri bo'yicha Sulaymonning oldida ishlaydi. Ulardan kimki bizning amrimizga xiloflik qiladi ekan, uningga biz do'zax azobini tetitimiz. Ular Sulaymonga u xalqan katta saroylarni, mistin aynakdan ajoyib haykallarni, ko'ldak cho'ng ligallarni, cho'ngluqdagi cho'ngluqdan midrilmaydigan qazonlarni yasaydi. Aytdiki, ey Davud oilasidagilar, Allohning bu cho'ng ne'matlariga shukr qilinglar. Mening bandalarimdan Allohning ne'matlariga shukr qilguvchi bek oz. Sura Saba 12-13 oyat to'g'risida. Alloh taolaning Sulaymon alayhissalomga ato qilgan ortiqchiligi to'g'risida. Alloh taolo Davud alayhissalomga ato qilgan ne'matlarni bayon qilgandan keyin uning o'g'li Davud alayhissalomning o'g'li Sulaymon alayhissalomga ato qilgan ne'matlarini bayon qildi. Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga shamolni bo'ysundirib berdi. Shamol u o'ltirgan gilamni tushdan ilgari bir oylik musofaga, tushdan keyin bir oylik musofaga uchirib oboradi. Hasan Basri mundoq dedi: Sulaymon alayhissalom gilamga o'ltirib, aytganda Damashqda yo'lga chiqdi-da, Istaxarga tushib, u yerda tushlik tomoqini yeydi. Xorasonga yaqin bir joyning burunqi nomi. Tushdan keyin Istaxardan yo'lga chiqib, Kabul shahriga kelib qo'nadi. Damashq bilan Istaxarning oraliqi tez yo'l yurguchi uchun bir oylik musofadir. Istaxar bilan Kabulning oraliqimi tez yo'l yurguchi uchun bir oylik musofadir. Uningga mis chiqadigan buloqni oqqizib berdik. İnsanlar yashayotgan hamma narsa Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga chiqarib bergan narsalardan iboratdir. Ba'zi jinlar Parvardigorning amri bo'yicha Sulaymonning oldida ishlaydi. Ya'ni biz uningga jinlarni Parvardigorning amri bo'yicha ularning oldida ishlashga bo'ysundirib berdik. Ular Alloh taoloning o'rinlashtirishi, bo'ysundirishi va irodasi bo'yicha egiz binolar va boshqa narsalardan Sulaymon alayhissalom nimani xohlasa shuni bino qiladi. Ulardan kimki bizning amrimizga xiloflik qiladi ekan, uningga biz do'zax azobini tetitimiz. Ya'ni ulardan kimki itoatdan chiqadi ekan, ularga lovuldab
kuyib turadigan do'zax azobini tetitimiz. Ular Sulaymonga u xalqan katta saroylarni, mistin aynakdan ajoyib haykallarni, ko'ldak cho'ng legellarni, cho'ngliqdan midrilmaydigan qozonlarni yasaydi. Ya'ni ular chiroyli va ko'rkam binolarni, cho'ngliqidan o'rnida ching turadigan haykallarni, o'rnidan yo'tkigili bo'lmaydigan qozonlarni yasaydi. Biz Davud oilasidagilarga aytdikki, ey Davud oilasidagilar, Allohning bu cho'ng ne'matlariga shukr qilinglar. Ya'ni Alloh taolaning sizlarga din va dunyolikdan ato qilgan ne'matlariga shukr qilinglar dedik. Bu oyatda shuni shukurni so'z va niyat bilan ado qilg'ili bo'lganidek, ish harakat bilanmi ado qilg'ili bo'lganligiga dalil bordir. Bu vaqtda shoir mundoq degan: Qo'lim, tilim va dilim ifodalar shukrimni, Rabbim bergan ne'matga xursand bo'lgan ko'nglimni. Ibn Jarir Abu Abdurrahman Habelning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Namoz o'qish, ro'za tutish va har qanday yaxshi ishni g'olib va buyuk Alloh taolaning roziligi uchun qilish, shukr qilish demakdir. Eng afzal shukr Alloh taologa hamda aytmoqdir. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, Alloh taolo eng yoqtiradigan namoz Davudning namozidir. U kechining yarmigacha uxlaydi, qolgan yarmining 3dan 2sida namoz o'qiydi. 3dan 1ida yana uxlaydi. Alloh taolo eng yoqtiradigan ro'za Davudning ro'zasidir. U bir kun ro'za tutib, bir kun ro'za tutmaydi. Dushman bilan jang qilganda orqaga qochmaydi. Abu Hatim Kuzaylining Alloh taolaning ey Davud oilasidagilar, Allohning bu cho'ng ne'matlariga shukr qilinglar degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Davud, ey Parvardigorim, shukr qilish sen tarafdan berilgan ne'mat tursa, sana yana qandoq shukr qilaman dedi. Alloh taolo ne'matning men tarafdan berilganligini bilganligingning o'zi men shukr qilganligingdir dedi. Alloh taolo ishning haqiqatidan xabar berib mundoq dedi: Mening bandalarimdan Allohning ne'matlariga shukr qilguvchi bek az. Bismillahirrohmanirrohim. Sulaymonning vafotini hukm qilganimizda, ya'ni uni vafot qildirganimizda, Sulaymonning o'lganligidan jinlarni faqat uni hassisi, yegan qurtlarla xabardor qildi. Sulaymon hassini qurt yeb yiqilgan chaqda jinlarga aniq bo'ldiki, agar ular g'aybni bildigan bo'lsa edi, xor qilg'uchi azobda, ya'ni shuncha uzoq vaqt ig'ir emgakda qolmagan bo'ladi. Sura Saba 14-oyat to'g'risida. Sulaymon alayhissalomning vafoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Sulaymon alayhissalomning qanday vafot topganligini, Alloh taoloning jafoliq ishlarini qilish uchun Sulaymon alayhissalomga bo'ysundirilgan jinlarni uning vafotidan qanday xabarsiz qoldirganligini bizga eslatib o'tdi. Sulaymon alayhissalom vafot bo'lgandan keyin Hassiga tayinib 1 yil atrofida turgan. Hassini qurt yegandan keyin Hassa ajizlab u yerga yiqilib tushgan. Shuning bilan uning uzoq vaqt ilgari vafot bo'lganligi ma'lum bo'lgan. Buningdan jinlar va insonlarga jinlarning g'aybni bilmaydiganligi aniq bo'lgan. Chunki insonlar ularning g'aybni biladi deb gumonlandi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Sulaymonning o'lganligidan jinlarni faqat uning hassini yegan qurtlarni xabardor qildi. Sulaymon hassini qurt yeb yiqilgan chaqda jinlarga aniq bo'ldiki, agar ular g'aybni bildigan bo'lsa edi, xor qilg'uchi azobda, ya'ni shuncha uzoq vaqt ig'ir emgakda qolmagan bo'ladi. Ya'ni insonlarga jinlarning ahvoli pash bo'lib, ularning insonlarga yolg'on so'zlaganligi oshkorlandi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki, Saba qavmiga ularning turadigan joyida Allohning qudratini ko'rsatadigan buyuk dalil bor edi. Uning o'ng tarafida bir turkum bog'lar, so'l tarafida bir turkum bog'lar bor edi. Ularga aytdikki, Parvardigoringlar bergan rizqdan yanglar va uning shukr qilinglar. Sizlarning joyinglar baland joydir. Sizlarga rizq bergan Parvardigoringlarga shukr qilg'uchini, mag'firat qilg'uchi Parvardigordir. Ular shukurdan bosh tortdi. Shuning bilan ularga qattiq salni avatdiq.
Ularning bog'larini ochiq mevalik, yo'lg'unliq, oz to'la sidirliq, ya'ni yovuchlanliq bog'larga aylantirdik. Ular kufrlik qilganliklar uchun mushundoq jazoladik. Biz faqat kufrlik qilguvchilarni jazolaymiz. Sura Saba 15, 16, 17 oyat to'g'risida. Saba qavmining kafir bo'lganligi va ularga azobning nazil bo'lganligi to'g'risida. Saba qavmi Yaman podshohlari va Yaman aholisidan bo'lib, u podshohlardan Tababi'a va Sulaymon alayhissalomning ayoli Bilqis qatorliqlar bor edi. Ular yurtida mol dunyosi ko'p, ziroatlari va meva-chevarlari mo'l, turmushi farovon va xushol-xuram yashab kelgan edi. Alloh taolo ularni o'zlarining bergan rizqidan yeyishga, uningga shukr qilishga, o'zini bor va bir deb tunishga va o'ziga ibodat qilishga buyurish uchun payg'ambarlarni avatdi. Ular Alloh taolo xohlagan muddatgacha shu holatda payg'ambarlarga ergishib yashadi. Bir mezgildan keyin ular Alloh taoloning amr farmonlaridan yuz o'rdi. Shuning bilan ularni selga bostirish, dunyoning har qaysi joylariga teri-piran qilib chechivtish bilan jazoladi. Buning tafsiliy bayoni Alloh taolo xolasa oldimizda bayon qilindi. Ibn Jarir Farva ibn Masqatafi raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, Saba degan bir joyning ismimi yoki bir xotin kishining ismimi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "U bir joyning ismimi emas, xotin kishining ismimi emas, balki bir er kishining ismi bo'lib, uning 10 o'g'li bor edi. Ulardan 6si Yamanga, 4 Shamga yerlashdi. Shamga yerlashganlar Lahim, Juzam, Amila va G'assan qabilalaridan iboratdir. Yamanga yerlashganlar Kinda, Ash'ariylar, Azid, Mazhij, Hamir, Himyar va Anmar qabilalaridan iboratdir" dedi. U kishi Anmar qabilasida kimlarni ko'rsatdi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ular Hasam va Bajila qabilalaridir" deb javob berdi. Bu hadisni Tirmiziy buningdan tafsiliyroq rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishoqni o'z ichiga olgan nasab-sunaslar olimlar mundaq dedi. Saba'ning to'liq ismi Abdushamis ibn Yeshja ibn Ya'rab ibn Qahtam bo'lib, u arablarning ichida tunji bo'lib, sirtdan haroq setilib kirgan kishi bo'lganligi uchun Saba'i, ya'ni haroq kirgizgan kishi deb atalgan. U mol tarqatquchi deb ataladi. Chunki u urushda tunji qatim g'animat olgan va g'animat olgan molni qavmga ulashtirib bergan kishi edi. Shuning bilan mol tarqatquchi deb atalib qolgan. Ulamolar Qahtanning zodi kim ekanligi to'g'risida 3 xil qarashda bo'lgan. Birinchi qarashdagilar u Iram ibn Sam ibn Nuhning naslidan deb qaragan. Ikkinchi qarashdagilar u Hud alayhissalomning naslidan deb qaragan. Uchinchi qarashdagilar u Ismoil ibn Ibrohim alayhissalomlarning naslidan deb qaragan. Payg'ambar alayhissalomning Saba bir arab edi. Asl nusxadagisi, ya'ni bir rivoyatda shundoq deyilgan degan so'zidan uning Ibrohim alayhissalomdan ilgirki Sam ibn Nuhning naslidan kelib chiqqan arablardan ekanligi ko'zda tutiladi. Uchinchi qarashga asoslanganda u Ibrohim alayhissalomning naslidandir. Bu qarash ulamolarning qarshida uncha mashhur emas. Haqiqiy ahvolni Alloh taolo bilguchidir. Imom Buxoriy rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deb keldi. Payg'ambar alayhissalom Aslam qabilasidan bo'lgan bir qancha kishining yenidan o'tib ketayotganda, ularning o'qiya musobaqasi qilayotganligini ko'rib, "Ey Ismoil avlodlari, etinglar, otanglar haqida margan, otanglar haqiqatan margan edi" degan. Aslam qabilasi ansarlardandir. Ansariylarni tashkil qilgan Avs va Xazraj qabilasi Hassan qabilasidan edi. Hassan qabilasi Saba qabilasidan bo'lgan. Yaman arablaridan kelib chiqqan. G'olib va buyuk Alloh taolo Sabah qabilasiga avatgan Saydul Iram nomli mashhur kelkun abddan keyin Sabah qabilasi yurtlarga chechilib ketgan chog'da Hassan qabilasi Yasribga, Madina Munavvarning ko'nismi Yasribga yerlashgan. Ulardan bir turkum kishilar Sham zamoniga yerlashgan. Payg'ambar alayhissalomning Saba'ning 10 arab o'g'li bor edi degan so'zining ma'nosi uning naslidan ana shu 10 kishi Yaman arab qabilalarini tashkil qilgan demakdir. U 10 kishi
uning o'z o'g'illari deganlik emas, balki u 10 kishidan ba'zisi bilan u odamning orasida 2 dan 3 kishi ota-bobolar bo'lib o'tgan. Bu ahvol nasab to'g'risida yozilgan kitoblarda shundoq bayon qilingan. Payg'ambar alayhissalomning ulardan 6si Yamanga, 4 Shamga yerlashdi degan so'zning ma'nosi Alloh taolo ularga Sayrul Iram nomli mashhur kelkun ofatini avatgandan keyin ularning bir qismi o'z yurtlarida qolgan, yana bir qism bo'lsa boshqa yurtlarga ko'chib ketgan demakdir. Ma'rab to'smasi va Sayrul Iram nomli suv ofati to'g'risida. Asli vaqalik mundaq edi. Saba aholisiga suv 2 tog'ning orasidan keladi. 2 tog'ning orqasidan keladi. O suvga yomg'ir suvlari va jilg'lardan iqib chiqqan buloq suvlari qo'shiladi. Ularning burunqi podshohlari o 2 tog'ning orasiga cho'ng va puxta bir to'sma bino qildi. To'sma suv bilan to'lib, ana shu 2 tog'ning qoptonlarigacha chiqadi. Ular suvlar bilan daraxtlarni tikib, bog'larni barpo qildi. Meyvelardan intayin mo'l, yaxshi darajada hosil oldi. Ularning shu chog'dagi ahvollari haqiqatan salaf ulamolaridan bir qancha kishi izlangan bo'lib, Qatada shularning biridir. Qatada bir ayol meyve uzadigan sivetni beshiga qo'yib, bog'larning orasidan mangsa, pishmay bog'lab ketgan meyvelar daraxtlardan o'zligidan to'kilib, sivetni birdamda to'ldirib deydi. Bu to'sma Ma'rab shahrida edi. O shahar bilan San'a shahrining oraliqi 3 o'tang yiroqlikda edi. O to'sma Ma'rab to'smasi deb tanilgan edi. Boshqalarning deyishicha, ularning yurtida chivin, paqa qatorliq hasharotlar va chaqadigan zaharlik jonivorlar yo'q ekan. Bu havo klimatining mo'tadil yiqishliq bo'lganligidandir. Ularning Alloh taolani bor va bir deb bilishi, ibodat qilish uchun Alloh taolaning ularga alohida e'tibor berganligidandir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Shubhisizki, Saba qavmiga ularning turadigan joyida Allohning qudratini ko'rsatadigan buyuk dalil bor edi. Ondan Alloh taolo o dalilni tövendeki oyatida mundaq bayon qildi. Uning o'ng tarafida bir turkum bog'lar, sol tarafida bir turkum bog'lar bor edi. Ya'ni 2 tog'ning bog'larida bo'k baraqsan bog'lar bor bo'lib, ularning orasiga shahar joylashgan edi. Ularga aytdiki, Parvardigoringlar bergan rizqdan yanglar, uning shukr qilinglar. Sizlarning joyinglar baland joydir. Agar sizlar davomli tavhid ustida mansanglar, sizlarga rizq bergan Parvardigoringlar shukr qilg'uchini, mag'firat qilg'uchi Parvardigordir. Ular shukrdan bosh tortdi. Ya'ni ular Alloh taolani bor va bir deb tanishdan, uning ibodat qilishdan, bergan ne'matlari uchun shukr qilishdan bosh tortdi. Ular Alloh taolani qo'yib qo'yishga ibodat qildi. Höpeb Sulaymon alayhissalomga mundaq degan edi: "Men sen bilmagan ishni bilib keldim. Sana men Sabadan, ya'ni Yamandagi Saba shahridan bir muhim xabar olib keldim. Men haqiqatan ularga, ya'ni Saba aholisiga bir ayolning, ya'ni Bilqisning podshohlik qilayotganligini ko'rdim. Uningga o'ziga va saltanatiga kerakli hamma narsa berilgan ekan. O cho'ng arishga ega ekan. Uning va qavmining Allohni qo'yishga cho'qinayotganligini bayqadim. Shayton ularga qilmishlarini, ya'ni Allohni qo'yishga cho'qinganliklarini chiroyli ko'rsatdi. Ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi. Ular hidoyat topmaydi." Naml surasi 22-24-oyat. Shuning bilan ularga qattiq salni avatdiq. Ibn Abbas, Vahib ibn Munabbah, Qatada, Zakat qatorliq bir qancha kishi mundaq dedi: Alloh taolo ularning ustiga qattiq salni avatib, jazolashni iroda qilgan chaqda to'smaga kusutkilarni avatib to'smani teshib etdi. Kusutga etiz Iroqda ziroatning yiltizini qiradigan cho'ng chashqan. Vahib ibn Munabbah mundaq deydi: Ular kitoblarida bu to'smaning vayron bo'lishi sababi kusutga deb yozilganligini biladi. Shunga ular ma'lum muddatgacha to'sma atrofida mushuklarni boqqan edi. Alloh taolaning o'rinlashtirishi kelaverdi.
Küstkeler müşklerini mağlup qilib, to'smaga kirib ketdi da to'smani teshib etdi. Shun bilan ularni kelkun besib ketdi. Qatada va boshqalar mundaq dedi. Küstkelar to'smaning ostini teshib etdi. To'sma ajizlab o'tin to'shib bo'lib ketganda kelkun kelgan kunlar keldi-da, suv to'smaga chinqaldi. Shuning bilan to'sma yiqilib tushdi. Suv jilg'ining oyoq tarafiga qarab shiddat bilan eqib, oldiq uchirgan binolarni, dal-daraxtlarni va boshqa narsalarni hammasini vayron qilib etdi. Suv ikki tog'ning o'ng tarafidagi suv va so'l tarafidagi bog' bo'stonlarni g'arq qildi. Ana shu ajoyib mevalik bog'lar quruq o'tinga aylanib butunlay o'zgarib ketdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ularning bog'larini ochiq mevalik Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama, Ata Xurasani, Hasan, Qatada, Sudi qatorliqlar mundaq dedi. U arak istiqbalvaq bo'lgan qizil mevalik bir daraxt bo'lib, uning mevasi barir deb ataladi. Yolg'unluq aztola sidirliq, ya'ni yovchilarlik bog'larga aylantirdik. Bu almashtirilgan bog'larning eng yaxshisi yovchilarlik bog'lar bo'lganligi uchun Alloh taolo aztola sidirliq, ya'ni yovchilarlik bog'larga aylantirdik. Mana bu mevalari mey bog'lab turadigan chiroyli manzaralik, quruq soylik va arsidan o'z tanglar yiqib turadigan ana shu ikki go'zal bog'larning holidir. U bog'lar ochiq mevalik arak daraxiga, yolg'unluqqa, tikini ko'p, mevasi oz yovchilarga aylanib ketdi. Bu ularning kafir bo'lganligi, Alloh taologa noshukrlik qilganligi, haqni inkor qilganligi va haqdan botilga yuzlanganligidan kelib chiqqan yomon oqibatdir. Ular kufrlik qilganliklari uchun mushundoq jazoladik. Ya'ni ularning kufri sababidan azobladik. Biz faqat kufrlik qiluvchilarni jazolaymiz. Mujahid mundaq dedi. Faqat kufrlik qilganlarga jazoga tortiladi. Hasan Basri mundaq dedi. Alloh taolo rost aytdi. Mushundoq jazoga faqat kufrlik qiluvchilarla duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bilan biz bereketlik qilgan qishloqlar orasida ko'rinib turadigan, tutishib ketgan nurg'un qishloqlarni barpo qildik. Ular orasidagi mengishni o'lchamli qildik. Ya'ni safarda yemak-ichmak elib olmasin bo'ldigan, adigan chiqqan yo'lovchi tushda bir o'tanga yetib borsa, kechda bir o'tanga yetib boradigan qildik. Ularga aytdikki, ularning orasida kechalarda va kunduzlarda tinch aman meninglar. Ular Parvardigorimiz safarlarimiz orasini, ya'ni o'tanglar orasidagi musofirni yiroq qilgan dedi. Ular o'zlariga zulm qildi. Ularni biz keyingi kishilarga cho'chak qilib qoldirdik. Ularni terib pisin qilib etdik. Buningga har bir baloga sabr qiluvchi, ne'matga shukr qiluvchi uchun nurg'un ibratlar bor. Sura Saba 18-19 oyat to'g'risida. Saba qabilasining tijorati va uning vayron bo'lishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda ularga berilgan turli noz-ne'matlarni, xushal-xuromlikni, tanlariga rohat bag'ishlaydigan farovon turmushni, kengri yurtlarni, xotirjam turali joylarni, quyuq daraxtzorlik, ekinzorlik va mevalik bog'lar bilan purkunib bir-biriga tutishib ketgan yeziq qishloqlarni tilga ilib o'tdi. Ulardan birarsi safar qilsa, oziq-tulik va suv ilib olish hojatsiz edi. Balki u qayerga tushsa, shu yerda suv va mevalarni futurtatdi. Bir yezida tushlik aram olsa, yana bir yezida qo'nib qoladi. Ular yo'l yursa, tushishga ehtiyojli bo'lgan musofirlarda yezilar tepiladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi. Ular bilan biz barakatli qilgan qishloqlar orasida Mujahid, Hasan, Said ibn Jubayr, Malik, Qatada, Zakak, Sudi ibn Zayd va boshqalar mundaq dedi. Bu oyatda aytilgan qishloqlar degan so'zdan Sham qishloqlari ko'zda tutiladi. Ular Yamandan Shamga ko'rinib turadigan bir-birlar bilan tutishib ketgan nurg'un yeziq qishloqlar orasida safar qiladi. Avfi ibn Abbosdan rivoyat qilib mundaq dedi. Bereketlik qilingan qishloqlar Baytul Muqaddas zaminlaridan iboratdir. Ko'rinib turadigan tutishib ketgan nurg'un qishloqlarni barpo qildik. Musofirlar qishloqlarni osonlik to'nib oladi. Ular birida tushlik aram olsa, yana birida qo'nib qoladi.
Ular orasidagi mengishni o'lchamli qildik. Ya'ni safarda yemak-ichmak ilib olmasimi bo'ldigan, atigan chiqqan yo'lovchi tushdi bir o'tanga yetib borsa, kechda bir o'tanga yetib bordigan qildik. Ularga aytdikki, ularning orasida kechalarda va kunduzlarda tinch amon menganglar. Ya'ni ular kecha-kunduz xotirjam yo'l ma'alaydi. Ular Parvardigorimiz safarlarimiz arsini, ya'ni o'tanglar arsidagi musofirni yiroq qilgan dedi. Ular o'zlariga zulm qildi. Ularning o'zlariga zulm qilishi Ibn Abbos, Mujohid, Hasan va boshqalarning aytganidek, ularning bu ne'matga tuzkorlik qilib, safar musofisini besish uchun oziq-tulik ot uloq bo'lmasa bo'lmaydigan, oftobda chanqigan, yirtqich hayvonlardan va bulonchilardan qo'rqqan holda mangdigan sahrolarni va qumliqlarni yaxshi ko'rganligidan iboratdir. Ularni biz keyingi kishilarga cho'chak qilib qoldirdik. Ularni teripisen qilib etdik. Ya'ni ularni biz kishilarga eg'izlaridan tushirmaydigan cho'chak va hikoya qilib qoldirdik. Ularni Alloh taolaning qandoq barpot qilganligi, ular do'stona va xotirjam turmush kechirayotgan chog'da Alloh taolaning ularni qandoq terip-piran qilib etganligi haqida kishilar so'zcha qilishdi. Ular u yoq-bu-yoqdagi yaq yurtlarga chechilib ketdi. Shunga arablar bo'linib ketgan qavmga misol keltirsa, Saba qabilalari bo'linib ketdi, beshi qaygan tarafga ketishdi deb misol qilishdi. Buningga har bir baloga sabr qiluvchi, ne'matga shukr qiluvchi uchun nurg'un ibratlar bor. Ya'ni ularning kufrlik va gunoh ishlarini qilganliklari uchun ularni jazolash yuzidan ularga tushgan bu azob uqubatda ularga berilgan ne'matlarni xotirjamlikni o'zgartishda har bir musibatga sabr qiluvchi, ne'matlarga shukr qiluvchi banda uchun nurg'un ibratlar va dalil paketlar bor. Imom Ahmad Said ibn Abu Waqqas raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Alloh taolaning mu'minlarga chiqargan hukmidan hayron qoldim. Agar uningga biror yaxshilik yetsa, u Parvardigoriga hamd aytadi va shukr qiladi. Agar uning biror yomonlik yetgan taqdirdami, u Parvardigoriga hamd aytadi. Agar yomonlikqa sabr qilsa, mu'minga har qanday ishda, hatto ayolning og'ziga selib qo'ygan bir tishlama yemaklikdami savob beriladi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minning ishiga hayronman. Alloh taolo uningga biror hukm qilsa, u hukm uning uchun faqat yaxshiliklar ilib keladi. Agar uningga xushol-xuramlik yetsa, u Alloh taologa shukr qiladi da bu uning uchun yaxshilik hisoblanadi. Agar uning beshiga biror mushkulchilik kelsa, u uningga sabr qiladi da bu uning uchun yaxshilik hisoblanadi. Xushallikmi, mushkulchilikmi, yaxshilikqa aylanish faqat mu'min uchun bo'ladi. Buningga har bir baloga sabr qiluvchi, ne'matga shukr qiluvchi uchun nurg'un ibratlar bor. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Mutrifning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ne'mat berilsa, shukr qiladigan va beshiga kun kelsa, sabr qiladigan, savrchan, ne'matga shukr qiluvchi banda nima degan yaxshi banda? Bismillahirrohmanirrohim. Iblis ularni ozdirishdan iborat gumonini haqiqatan ishga oshirdi. Chunki bir turkum mu'minlardan boshqa ularning hammasi iblisga agashdi. Iblisning ular ya'ni agashuvchilar ustidan vasvasa qilish bilan hukmronlik qilishi faqat bizning oxiratga iymon etuvchilar bilan uningga shak keltiruvchilarni bilib olishimiz uchundir. Parvardigoring hamma narsani kuzatuvchidir. Sura Saba 20-21 oyat to'g'risida. Iblisning kafirlarni ozdirib etishdan iborat gumonini ishga oshirishga urinishi to'g'risida. Alloh taolo Sabaning qissasini ularning havoyi havasga, shaytonga agashganligi uchun yomon oqibatga qolganligini bayon qilgandan keyin ularning va ularga o'xshash o'z xohishiga va iblisga agashgan, to'g'ri yo'lga va hidoyatga qarshilik qilganlarning holidan xabar berib mundaq deydi. Iblis ularni ozdirishdan iborat gumonini haqiqatan ishga oshirdi.
İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalar bu oyatning mazmunini Alloh taolaning iblisning Odam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortgan chog'dagi so'zini xabar qilib keltirgan tuvandagi oyatlariga o'xshashdir dedi. Menga aytib bergina, sen mendan ustun qilgan odam mushumo. Agar menga qiyomatgacha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inasidan boshqasini ozdirib, tub yildizidan quritib o'taman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman. Isro surasi 62-oyatning bir qismi. Ondan ularga cho'qim oldidan, orqasidan, o'ngdan, so'ldan hujum qilaman. Ularning ko'pchiligining ne'matinga shukr qiluvchilardan emasligini ko'rsan. A'rof surasi 7-oyat. Bu vaqtda nazil bo'lgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Iblisning ular, ya'ni agashkuchilar ustidan vasvasa qilish bilan hukmronlik qilishi faqat bizning oxiratga iymon etuvchilar bilan uningga shak keltiruvchilarni bilishimiz uchundir. Ya'ni bizning iblisni agashkuchilarga vasvasa qilg'uchi qilishimiz faqat qiyomatga, uning cho'qim bo'ldiganligiga, uningdagi hisob va jazo mukofotga ishonadigan, dunyolik chig'ida g'olib va buyuk Parvardigorga yaxshi ibodat qiladigan odam bilan qiyomatga shak keltiradigan odamning ishining oshkorlanishi uchundir. Parvardigoring hamma narsani kuzatuvchidir. Ya'ni Alloh taolo kuzatib turuqliq ozg'unlar iblisga agishib ezib ketdi. Alloh taoloning himoya qilishi va qo'g'dishi bilan ozg'unlikdan salomat qolganlar bo'lsa, payg'ambarga agashgan mu'minlar bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlar Allohni qo'yib ma'bud deb qarg'aninglarni chaqiranglar. Ular osmonlarda va zaminda zarra chog'liq narsaga ega bo'la olmaydi. Ularning osmon zaminning yaratilishi va boshqarilishida Allohga hech sherikchiligi yo'q. Ularning ichida Allohga osmon zaminni idora qilishda yordamlashadigan hech yordamchi yo'q. Alloh izni bergan odamdan boshqaga Allohning dargohida shafaat foyda bermaydi. Shafaat qilguvchilarning dillaridan qo'rqinch ko'tarilganda ular ondan ba'siga Parvardigoringlar shafaat to'g'riliq nima dedi deydi. Ular javoban haqni dedi, ya'ni mu'minlarga shafaat qilishga ruxsat qildi deydi. Alloh yuksakdir, kattadir. Sura Saba 22-23-oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining ojizligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining yolg'iz, tanho va hamma muhtoj bo'lgan bir iloh ekanligini, hech tangdishi va sheriki yo'qligini, balki barliq ishda o'zi yolg'iz mustaqil hukm chiqaradiganligini, hech kimning sherik bo'la olmaydiganligini va qarshi chiqolmaydiganligini bayon qilib mundoq deydi. Aytqinki, sizlar Allohni qo'yib ma'bud deb qarg'aninglarni chaqiranglar. Ya'ni Alloh taoloni qo'yib ibodat qilgan ilohlaringlarni chaqiranglar. Ular osmonlarda va zaminda zarra chog'liq narsaga ega bo'la olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar qilchilik narsaga ega emas. Baqara surasi 255-oyatning bir qismi. Fatir surasi 13-oyatning bir qismi. Ularning osmon zaminning yaratilishi va boshqarishida Allohga hech sherikchiligi yo'q. Ya'ni ular hech narsaga mustaqil yoki sherikchilik yo'li bilan ega bo'la olmaydi. Ularning ichida Allohga osmon zaminni idora qilishda yordamlashadigan hech yordamchi yo'q. Ya'ni Alloh taolo ishlarni idora qilishda bu sherik keltirgan sheriklardan hech bir yordamchiga muhtoj bo'lmaydi. Balki butkul insonlar uningga muhtojdir va uning qullaridir. Alloh izni bergan odamdan boshqaga Allohning dargohida shafaat foyda bermaydi. Ya'ni Alloh taolaning kattaligi, buyukligi va cho'ngligi oldida hech bir odam Alloh taolaning dargohida biror narsaga shafaat qilishga jur'at qila olmaydi. Faqat uningga Alloh taolo shafaat qilishga izn bergandan keyinla ondan shafaat qila oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohning ruxsatisiz
kimmi Allah'ның aldida şafaat kılalısun. Baqara suresi 255 ayetinin bir kısmı. Asmanlarda nurgun periştler bulup, onlarning şafaati hech narsaga esqatmaydi. Faqat Allah o'zi xohlagan va rozi bo'lgan odamga shafaat qilishga ruxsat qilsalar, andin ularning shafaati esqatadi. Najm surasi 26 oyat. Ular Allah rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allah'ның hayvisidan titrab turdi. Anbiya surasi 28 oyatning bir qismi. İmam Buxari ve Müslim rivayet kıldı ki Adem ballarının işide en hürmetlik ve Allah Teala'nın aldıda en katta şefaat kılıcı insan Peygamber aleyhisselam bütün insanlara onların perverdigarının kelip hüküm çıkarışını tilep şefaat kılış için medihilindiğin orunga yani şefaat makamıga turgan çağdaki ahvalını bayan kılıp mundaqdaydı. Şu vaqtda Allah Taalaga sejda qilaman. Allah Taala meni o'zi xohlagan muddatgacha sejda qilgan holatimda qo'ydi. U menga mushu vaqtning o'zida men sanab bo'lolmaydigan darajada go'zal madiyalarni, maqtashlarni ilhom orqali bildirdi. Ya'ni men madiyalar bilan Allah Taalani madihiylayman. Andin Muhammad beshingni ko'tarib demakchi bo'lganingni degin. Rad qilmaysan. Tiligining beriladi. Şafaat tiligin, şafaat qilish huquqiga erishsan deyiladi. Şafaat qiluvchilarning dillaridan qo'rqinch ko'tarilganda, ular andin ba'zisiga Parvardigoringlar shafaat to'g'riliq nima dedi deydi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Masruq va boshqalar bu ham yuqori martabalik o'rindir. Alloh taolo vahiy qilsa, osmonlardagilar Alloh taolaning so'zini Alloh taoladan qo'rqib xuddi ularga ölüm kelgandek titrab turishib anglaydi dedi. İbn Abbas ve İbn Ömer radhiyallohu anhumlar, Abu Abdurrahman Salami, Şa'bi, İbrahim Naxai, Zekhak, Hasan ve Qatada qatorliqlar bu ayet haqida mundaq deydi. Yani ularning dillaridan qo'rqib ketganda, ularning ba'zisidan Parvardigorimiz nima dedi deb so'raydi. Ondan ular arishni ko'tarib turgan farishtalar yendikilarga Parvardigorning degan so'zini xabar qildi. Ondan arishni ko'tarib turgan farishtalardan anglaganlarini o'zlari bir qavat ostida turgan farishtalarga xabar qildi. Bu xabar shu yo'sinda yetkazilib, birinchi qavat osmondagi farishtalargacha yetib keldi. Ular javoban haqni dedi, ya'ni mu'minlarga shafaat qilishga ruxsat qildi deydi. Yani ular Parvardigorning so'zini uningga ortiq kam qilib qo'ymay, o'z beticha xabar qildi. Allah yuksakdir, kattadir. İmam Buxari Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo osmonda bir ishga hukm qilsa, farishtalar Alloh taolaning so'ziga bo'ysunganligini bildirib, qo'rqqanidan qanotlarini qiqib, xuddi siyliq toshga urilgan zanjirning ovozidek ovoz chiqardi. Ularning dillaridagi qo'rqinch ketganda, ba'zisiga Parvardigorimiz nima dedi deyishdi. Parvardigorning so'zini anglagan farishtalar so'ragan farishtalarga haqni dedi. Allah yuksakdir, kattadir deydi. Shuning bilan Alloh taolaning nima deganligini o'g'irliqcha tanishuvchi jinlar anglab oladi. O'g'irliqcha tanishuvchi jinlar mana shundoq ba'zisining ustida bo'ladi. Bu hadisni rivoyat qilgan kishilardan biri bo'lgan Sufyan qo'lini yanchiq qilib, barmoqlarini araj qilib ko'rsatib turib, Payg'ambar alayhissalomning shundoq ba'zisining ustida bo'ladi degan so'zini harakati bilan bayon qilib berdi. Shundoq qilib o'g'irliqchi anglovchi jin Alloh taolaning so'zini anglaydi va uni o'zining ostidagi jinga yetkazadi. Ondan bu so'zni o'zining ostidagi yana bir jinga yetkazadi. Bu so'z taki sehrgar yoki rambalning tiliga jinlar orqali yetkaziladi. Ba'zida bu so'zni sehrgarlar yoki rambalning tiliga yetkazishdan ilgari u jinni ko'ydiruvchi yulduzlar ko'ydirib tashlashi mumkin. Va ba'zida yulduzlar jinni ko'ydirib tashlashdan ilgari
u anglab olgan so'zini sehrgar yoki rambalga yetkazib bo'lishi mumkin. Shuning bilan sehrgar yoki rambal u so'zga 100 yolg'onni qo'shib kishilarga so'zlaydi. Kishilar u bizga paloni kunda mundoq degan emasmidi? U degandek ish bo'ldi-ku deyishib, osmondan anglabilingan shu bir yog'iz haq so'z bilan u sehrgarga yoki rambalga ishonib ketadi. Bu hadisni Imom Abu Davud, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlarmo rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlarga osmonlardan va zamindan kim rizq berib turdi? Aytqinki, Alloh rizq berib turdi. Shubsizki biz yoki sizlar cho'qim hidoyatdadurmiz, ya ro'shan gumrohlikdadirmiz. Aytqinki, bizning qilgan gunohimiz uchun sizlar so'roqqa tortilmaysizlar. Sizlarning qilmishinglar uchun biz so'roqqa tortilmaymiz. Aytqinki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'idi. Ondan bizning oramizda haqliq bilan hukm chiqaradi. Alloh adil hukm qilg'uchidir, xaloyiqning ahvolini bilguchidir. Aytqinki, menga aytib beqinglarchun, sizlarning Allohning sheriki deb atab olganinglar hargizmi undoq emas, balki u Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Saba 24, 25, 26, 27 oyat to'g'risida. Alloh taolaning har qanday ishda hech sheriki yo'q ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda mahluqotlarni yolg'iz yaratganligini, ularga rizqini o'zi yolg'iz berdiganligini va shundaqla o'zining yolg'iz ma'bud ibodat qiling'uchi ekanligini isbotlaydi. Makka mushriklari o'zlariga osmondan yomg'ir yog'dirib, zamindan o'simliklarni o'stirib, rizq beradigan zotning faqat yolg'iz Alloh taolo ekanligini e'tirof qilishgan edi. Shuning uchun ular Alloh taolodan boshqa ma'budning barhaq yo'qligini cho'qim bilishi lozim. Aytqinki, Alloh rizq berib turdi. Shubsizki biz yoki sizlar cho'qim hidoyatdurmiz, ya ro'shan gumrohlikdadirmiz. Ya'ni bu ikki firqa kishilarning biri batil ustida, yana biri haq ustidadir. Sizlar bilan bizning birli vaqtda hidoyat ustida yoki birli vaqtda gumrohlikda bo'lishimiz mumkin emas. Balki birimiz to'g'ri yo'ldadurmiz. Biz sizlarga Alloh taolaning bor va birligini isbotlab dalil paketlarni ko'rsatdik. Mana bu sizlarning Alloh taolaga sherik keltirgan qilmishinglarning batil ekanligini ko'rsatib berdi. Qatada mundoq deydi. Bu so'zni Muhammad alayhisalomning sahobalari mushriklarga aytgan bo'lib, sahobalar Alloh bilan qasamki, biz bilan sizlar bir yo'lda emas. Shubsizki, ikki firqa kishilarning biri cho'qim hidoyat topquchidir degan edi. Ikrama va Ziyod ibn Abu Maryam bu oyatning ma'nosi shubsizki, biz cho'qim hidoyat ustidadirmiz, sizlar cho'qim oshkora gumrohlik ustidadursizlar deganlik bo'ladi dedi. Aytqinki, bizning qilgan gunohimiz uchun sizlar so'roqqa tortilmaysizlar. Sizlarning qilmishinglar uchun biz so'roqqa tortilmaymiz. Bu oyatning mazmuni kofirlardan juda bo'lishni ko'rsatadi. Ya'ni sizlar bizdan emas, bizmo sizlardan emas. Lekin biz sizlarni Alloh taolo tarafga Alloh taoloni bor va bir deb tunishga va ibodatni yolg'iz Alloh taologa qilishga chaqiramiz. Agar sizlar bu chaqiriqni qabul qilsanglar, sizlar bizning sepimizdan bo'lasizlar. Bizmi sizlarning sepanglardan bo'lamiz. Agar sizlar bu chaqiriqni rad qilsanglar, biz sizlardan judamiz. Sizlarmi bizdan judasizlar. Ya'ni aramizda hech qanday munosabat bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Agar ular seni yolg'onchi qilishda tushuntirsa, mening amalim o'zim uchundir. Sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchundir. Mening amalimdan sizlar judasizlar. Sizlarning qilmishinglardan men judaman. Ya'ni birovning qilgan gunohiga javobgar emas degan. Kafirun surasi 1-oyatdan 6-oyatgacha. Yunus surasi 41-oyat. Ey Muhammad, seni butlarga cho'qinishga undiguchi kuffarlarga aytqinki, ey kafirlar, sizlar cho'qinayotgan butlarga men cho'qinmayman. Sizlarmi men ibodat qilayotgan Allohga ibodat qila olmaysizlar.
Sizlar cho'qingan butlarga mening cho'qinganim yo'q. Cho'qinganim yo'q. Sizlarning men ibodat qilgan Allohga ibodat qilganinglar yo'q. Sizlarning dininglar o'zinglar uchun, mening dinimmi o'zim uchun. Kafirun surasi 1-oyatdan 6-oyatgacha. Aytqinki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni, ya'ni insonlarni qiyomat kuni bir maydonga yig'idi. Ondan bizning oramizda adillik bilan hukm chiqaradi. Ondan har bir odamning o'z amaliga qarta yaxshilik qilgan bo'lsa, mukofot, yomonlik qilgan bo'lsa, jazo beradi. Shu kunda g'alaba, nusrat va mangulik baxt saodatning kimga mansub ekanligini bilasizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mu'minlar bilan kofirlar bir-biridan ayriladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar bog'chada, ya'ni jannatning bog'chalarida yayratiladi. Bizning oyatlarimizni va oxiratdagi muloqotni inkor qilgan va yolg'onga chiqarganlar kelsak, ular davomli azobda qoladi. Rum surasi 14, 15, 16-oyat. Allah adil hukm qilg'uchidir. Xaloyiqning ahvolini bilguchidir. Aytqinki, menga aytib beqinglarcha, sizlarning Allohning sheriki deb atib olganinglar, ya'ni sizlar Alloh taologa sherik qilib olgan, Alloh taolo bilan teng o'rinda qo'ygan bu ma'budlaringlarni ko'rsatib beqinglarcha. Hargizmi undaq emas. Ya'ni Alloh taoloning hech bir o'xshashi, tengdishi va sheriki yo'q. Balki u Alloh g'olibdir. Ya'ni har bir narsani boshqaradigan va har narsani mag'lub qiladigan g'alaba egasidir. Ishlarida, so'zlarida, shariatida va oldin ola o'rinlashtirishida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alloh taolo buyukdir, oliydir va ularning bo'xtonlaridan yuksak darajada pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Seni biz faqat butun insonlar uchun mu'minlarga jannat bilan xushxabar beruvchi, kofirlarni azob bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Va lekin insonlarning to'lisi buni bilmaydi. Ular agar sizlar rasul bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni sizlar bizni qo'rqitayotgan azob qachon ish oshidi deydi. Aytqinki, sizlarga azob uchun va'da qilingan bir kun borki, uningdan birdan ilgari keyin bo'lmaysizlar. Sura Saba 28, 29, 30-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning butun insonlarga payg'ambar qilib avatilganligi to'g'risida. Alloh taolo bandasi va payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: Seni biz faqat butun insonlar uchun, ya'ni faqat shariat amr farmonlarini ijro qilishga chaqirilgan va uningga yosh o'lchami to'shqan jami insonlar uchun xushxabar beruvchi va kofirlarni azob bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. Butun jahon ahlini Allohning azobidan ogohlantiruvchi bo'lish uchun bandasiga, ya'ni Muhammad alayhissalomga haq bilan botilni ayiruvchi Qur'onni nozil qilgan Allohning barkati buyukdir. Furqon surasi 1-oyat. Xushxabar berguchi va kofirlarni azob bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Ya'ni sana itoat qilgan odamga jannat bilan xushxabar bersan. Sana asiylik qilgan odamni do'zax bilan ogohlantirsan. Va lekin insonlarning to'lisi buni bilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sen garchi kishilarning iymon etishiga heris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Yusuf surasi 103-oyat. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar, ya'ni kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdiradi. An'am surasi 116-oyatning bir qismi. Seni biz faqat butun insonlar uchun mu'minlarga jannat bilan xushxabar beruvchi, kofirlarni azob bilan ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Alloh taolo Muhammad alayhissalomni arablarga va arab bo'lmagan boshqa millatlarga payg'ambar qilib avatdi.
G'olib va buyuk Alloh taologa eng itoatmand bo'lganlar barakati yuksak bo'lgan Alloh taoloning dargohida eng hurmatli hisoblandi. İmam Buxoriy va Muslim Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mendan ilgariki hech bir payg'ambarga berilmagan 5 ish menga alohida berildi. Menga dushmanlarimning diliga bir oylik yiroqlikdagi musofadan qo'rqinch selish bilan yordam berildi. Zaminning hamma yeri namoz o'qishga bo'ladigan masjid va pokcha qilib berildi. Mening ummatimdan har qanday odam qayerda namozning vaqti kelsa, shu yerda namoz o'qisin. Urushda ilingan o'ldilar menga halol qilinib berildi. U mendan ilgari birma odamga halol qilingan emas edi. Menga qiyomat kuni shafaat qilish huquqi berildi. Har bir payg'ambar o'z qavmiga xos payg'ambar qilib avatilgan edi. Men bo'lsam butun insonlarga payg'ambar qilib avatildim. İmam Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men oq va qora tanlik barliq kishilarga payg'ambar qilib avatildim. Mujohid bu hadisni jinlarga insonlarga payg'ambar qilib avatildim deb sharhlagan. Ya'ni boshqalar arablarga va arab bo'lmagan millatga payg'ambar qilib avatildim deb sharhlagan. Kafirlarning qiyomatning qachon bo'lganligi haqida so'rganligi va ular berilgan javob to'g'risida. Alloh taolo kafirlarning qiyomatning qachon bo'lishini yiroq hisoblaganligi to'g'risida xabar berib mundaq deydi. Ular agar rachil bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni sizlar bizni qo'rqitayotgan azob qachon ish oshidi deydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldirdi. Uningga ishonganlar bo'lsa, qiyomatdan qo'rqudi. Qiyomatni haq deb biladi. Shura surasi 18-oyatning bir qismi. Aytqinki, sizlarga azob uchun va'da qilingan bir kun borki, uningdan birdamma ilgari keyin bo'lmaysizlar. Ya'ni sizlarga ortiq yoki kam emas, sanoqliq belgilangan vaqt va'da qilingan bo'lib, u vaqt kelganda ozroqmi kechiktirilmaydi va ilgari surilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: shubsizki, agar bilsanglar, Allohning insonga bekitgan ajal kelgan chaqda ajal kechiktirilmaydi. Nuh surasi 4-oyatning bir qismi. Uni ya'ni qiyomat kuni biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Hud surasi 104-105-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar bu Qur'onga va uningdan ilgirki kitoblarga hargiz ishonmaymiz deydi. Agar zolimlarni Parvardigoring dargohida to'xtatib qo'yilgan chaqda ba'si bilan jidallashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'retding. Bo'zak qilinganlar, cho'ngchilik qilganlarga agar sizlar bo'lmasanglar, biz cho'qim iymon etdik deydi. Uningdan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilg'uchi bo'ldinglar deydi. Bo'zak qilinganlar, cho'ngchilik qilganlarga hargiz undoq emas. Sizlarning bizga kecha kunduz qilgan hiyla-mekranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uningga sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qiladi. Kafirlarning bu yo'llariga taqoqlarni solamiz. Ularga faqat qilmishlarining jazosi beriladi. Sura Saba 31, 32, 33-oyat to'g'risida. Kafirlarning dunyoda haqni inkor qilish uchun birdek ittifoqlashadiganligi, biroq qiyomat kuni ularning o'zaro jidallashadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda kafirlarni gumrohlikda haddidan oshganligidan, haq bilan qarshilashganligidan,
Qur'on Karimga va uningga qiyomat haqida berilgan xabarga iymon etmaslikda ching turganligidan xabar berib mundaq deydi. Kafirlar bu Qur'onga va uningdan ilgirki kitoblarga hargiz ishonmaymiz deydi. G'olib va buyuk Alloh ularni ogohlantirib va qo'rqitib, ularning Alloh taolaning dargohida xorlangan holda o'zaro talash tartish qilishib, jidallashib turgan ahvoldan xabar berib mundaq deydi. Agar zolimlarni Parvardigoringning dargohida to'xtatib qo'yilgan chog'da ba'zi bilan jidallashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Bo'za qilinganlar, ya'ni agashkuchilar cho'ngchilik qilganlarga, ya'ni agashturguchilar va katta boshlarga, agar sizlar bo'lmasanglar, biz cho'qim iymon etdik deydi. Ya'ni agar sizlar bizni to'smagan bo'lsanglar, biz albatta payg'ambarga agashatdik. Ular bizga elib kelgan Alloh taolaning oyatlariga iymon keltirdik deydi. Cho'ngchilik qilgan agashturguchilar va katta boshlari ularga javob berib, sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni undan to'sdikmi? Hargiz to'smadik. Ya'ni biz sizlarni batıl yo'lga faqat da'vat qilib qo'ydik. Biz sizlarga undan boshqa ish qilmadik. Sizlar bizga hech qanday dalil paksiz agashdinglar. O'zinglarning nafs xohishlariga agashganlikinglar va batılni yo'lni o'zinglar tanlaganliginglar uchun payg'ambar sizlarga elib kelgan dalil paktlarga va hujjatlarga qarshilik qildinglar. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'zaq qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kech kunduz qilgan hiyla-mekranglar bizni iymondan to'sdi. Ya'ni hargiz undaq emas. Sizlar bizga kech kunduz hiyla-mekr qilatdinglar, bizni aldaytdinglar, yolg'on so'zlaytdinglar. Bizga bizning hidoyat va haqiqat ustida ekanligimizni aytdinglar. Mana bu endi uning hammasining batil, yolg'on va to'qilma so'z ekanligini bilyapmiz. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga, uning sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Ya'ni butlarni Alloh bilan teng o'rinda qo'yish orqali bizni azdirish uchun bizga shubhilik va haqiqatda yo'q narsalarni dalil qilib ko'rsatdinglar deydi. Azobni ko'rgan chog'da ular, ya'ni boshliqlar va agashkuchilarning hammasi qilgan gunohlariga hasrat chekishib, ichida pushaymon qildi. Kafirlarning bo'yinlariga zanjir bilan qo'llarini bo'yinlariga bog'lab taqoqlarni solamiz. Ularga faqat qilmishlarining jazosi beriladi. Ya'ni sizlarni faqat qilgan qilmishlaringlarga qarata jazolaymiz. Har odam amaliga yarasha jazolandi. Agashturguchilarga ularning qilmishlariga yarasha jazo beriladi. Agashkuchilarga mo qilmishlariga yarasha jazo beriladi. Alloh hammaga ikkisi azob beradi. Lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. A'rof surasi 38-oyatning bir qismi. İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki, jahannam ahli jahannamga haydab kelingan chaqda jahannamning o'ti ularni kutib oladi. Ondan o't ularni birla ko'ydirdi-da, ularning go'shtlari kuyib, paylari bilan qo'shilib qo'rilib qoladi. Bismillahirrohmanirrohim. Qaysi shaharga bo'lmasin, biror ogohlantiruvchi avasakla uning davlatman odamlari shubsizki biz sizlarning payg'ambarliklaringizni inkor qilamiz dedi. Ular yana bizning mollarimiz va bolalarimiz eng ko'p, biz azoblanmaymiz dedi. Aytqinki, haqiqatan Parvardigorim kimning rizqini keng qilishni xohlasa uni keng qiladi. Kimning rizqini tar qilishni xohlasa uni tar qiladi. Lekin kishilarning to'lisi buni uqmaydi. Mollaringlar va bolaringlar sizlarni bizga yaqinlashtira olmaydi. Faqat iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga qilgan amallari uchun hassilab savob beriladi. Ular jannatning esil uylarida har qanday ko'ngilsizlikdan amin bo'lgan holda turdi. Bizning oyatlarimizga kuchining bericha qarshi turganlar va azobga duchor qilinuvchilardir. Aytqinki, haqiqatan Parvardigorim qaysi bandasining rizqini keng qilishni xohlasa, uni keng qiladi. Qaysi bandasining rizqini tar qilishni xohlasa, uni tar qiladi.
Allah'ın yoluyla bergen narsalarning o'rnini Allah doldurib berdi. O rizq bergüçlərinin yaxşısıdır. Sura Saba 34, 35, 36, 37, 38, 39 ayet to'g'risida. Dövlətmən kişilərinin peyğəmbərlərini inkar qilishi, onlarning mal dunyo va bola chaqalari bilan faxrlanadiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda payg'ambar alayhissalomga tasalli berib, o'zidan burungi payg'ambarlarni o'ziga ulgu qilishga buyurdi. Va uningga Allah Taala qaysi shaharga bo'lmasin biror payg'ambar avasila uning dövlətmən odamlari uni inkor qilganligi, uningga ajiz kishilarning agashganligi haqida xabar berdi. Masalan, Nuh alayhissalomning qavmi uningga mundoq degan: "Ey Nuh, sana töven tabiqadagi odamlar agashgan tursa, sen biz iymon etamdiq." Shuara surasi 111-oyatning bir qismi. Bizning aramizdagi past kishilar yengillik bilan sana agashgan. Hud surasi 27-oyatning bir qismi. Salih alayhissalomning qavmining cho'nglari uningga mundoq degan: Uning qavmining takabbur cho'nglari bo'zaq qilinganlarga, ya'ni ularning ichidagi mu'minlarga, sizlar Salihni uning Parvardigor tarafidan avatilgan payg'ambar deb bilamsizlar, dedi. Ular biz uning payg'ambarligiga albatta ishonamiz, dedi. Helaqa takabburlar sizlar ishonganga biz hargiz ishonmaymiz, dedi. A'raf surasi 75-76-oyatlar. Allah Taala bu vaqtda yana mundoq deydi: Ularning Allah aramizni hidoyat qilish bilan in'om qilgan kishilar mushularmi deyishlar uchun ularni bir-biri bilan mushundoq sanadik. Ya'ni faqir, ojiz kishilarni iymon etqizish bilan boy cho'ng kishilarni sanadik. Allah shukr qiluvchilarni obdan biladi emasmi? Ya'ni shukr qiluvchilarni Allah hidoyat qiladi. An'am surasi 53-oyat. Hiyli mekir ishlatishlari uchun Makkada Qurayshning cho'nglarini bosh gunohkor qilganimizdek, har bir shaharning cho'nglarini bosh gunohkor qildik. An'am surasi 123-oyatning bir qismi. Biror shahar aholisini halok qilmoqchi bo'lsak, uningdagi dövlətmən odamlarni bizga itoat qilishga buyuramiz. Ular itoat qilmay pisq-pasat qiladi-da, ularga azobimiz tegishli bo'ladi. Shuning bilan ularni qo'rqinchli ravishda halok qilamiz. Isra surasi 16-oyat. Qaysi shaharga bo'lmasin biror ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar yoki elchi avatsakla, uning dövlətmən odamlari, ya'ni paravan turmushga xizmatchilarga, boylikqa erishgan odamlar shubhisizki biz sizlarning payg'ambarliklaringizni inkor qilamiz, dedi. Ya'ni uni ishonmaymiz va agashmaymiz, dedi. Qatada mundoq dedi: Bu oyatda kelgan dövlətmən odamlardan kishilarni yomonlikqa yetaklaydigan zo'migar boshliqlar ko'zda tutiladi. Allah Taala payg'ambarlarni inkor qilgan dövlətmən odamlardan xabar berib mundoq deydi: Ular ya'ni bizning mollarimiz va bolalarimiz ko'p, biz azoblanmaymiz, dedi. Ya'ni ular mollari va bolalarining ko'p bo'lishi bilan ko'ranglib ketdi. O narsalarni Allah Taalaning o'zlarini yaxshi ko'rganligi va o'zlariga ko'ngil bo'lganligi uchun berdi deb dalil qilib navada Allah Taala o'zlarini oxirat azoblamoqchi bo'lsa, dunyoda bu boylikni o'zlariga bermagan bo'ladi deb e'tiqod qildi. Ularning bu e'tiqodi haqiqatan to'limi yiroq edi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tiz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undoq emas. Ular uqmaydi. Mü'minun surasi 55-56-oyatlar. Ularning mol-mulki va avlodi seni ajablantirmasin. Allah ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kafir peti jon uzishini iroda qiladi. Tavba surasi 55-oyat. Ey Muhammad, men tanha yaratgan kishini, ya'ni Valid ibn Mughirani men qo'yvat. Uningga nurg'un mol berdim. Uningga ko'z oldida turadigan o'g'illarni berdim. Uning obro'yini o'stirdim. Andin uni yana ko'p berishimni ta'ma qiladi. Yo'q, ya'ni uning xolig'ini bo'lmaydi. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshi chiqqan. Uningga qattiq azobimni tetitaman. O payg'ambar va Qur'on haqida o'ylandi. Qur'on to'g'riliq nima deyishni va qanday bo'xton qilishni planladi. Muddassir surasi 11-oyatdan 17-oyatgacha.
G'olib va buyuk Alloh Kaf surasida ana shu ikki bog' egasidan xabar berdi. U nurg'un boyliqqa, mevalik bog'larga va farzandlarga ega edi. Bu boyliqlardan hech narsaga asqatmadi. Balki u bu dunyoda oxiratga safar qilishdan burun bu boyliqlarning hammasidan quruq qoldi. Aytqinki, haqiqatan Parvardigorim kimning rizqini keng qilishni xohlasa, uni keng qiladi. Kimning rizqini tar qilishni xohlasa, uni tar qiladi. Ya'ni Alloh taolo boyliqni o'zi yoqtirgan odamga, yoqtirmagan odamga beradi. Alloh xohlagan odamni kambag'al qiladi, xohlagan odamni boy qiladi. Ana shunda qilishdagi to'liq va yetarli hikmat, keskin va o'tkir paket Alloh taologa xosdir. Lekin kishilarning to'lisi buni uqmaydi. Mollaringlar va ballaringlar sizlarni bizga yaqinlashtira olmaydi. Ya'ni bu bizning sizlarni yaxshi ko'rganligimizning va sizlarga ko'ngil bo'lganligimizning dalili emas. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki Alloh taolo so'ltinglarga, mollaringlarga qaramaydi. U faqat dillaringlarga va amallaringlarga qaraydi. Bu hadisni Imom Muslim va Ibn Majah rivoyat qilgan. Faqat iymon etgan va yaxshi amal qilganlarga, ya'ni sizlarni bizga yaqinlashtiradigan narsa faqat iymon va yaxshi amal bo'lib, ularga qilgan amallari uchun haslab savob beriladi. Ya'ni ularga bir yaxshilik uchun 10 hassidan 700 yassiga savob beriladi. Ular jannatning asl uylarida, ya'ni jannatning oliy darajalik uylarida har qanday jafo mushaqqatdan, xim xatardan, ziyon zahmatdan saqlanishga tegishlik har qanday ko'ngilsizlikdan amin bo'lgan holda turadi. Ibn Majah Ibn Abu Hatim Ali radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki jannatda ichida turib qarsa tish ko'rinadigan, teshi turib qarsa ich ko'rinadigan isl uylar bor. Bir a'rabiy bu uylar kimga berildi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom yaxshi so'zlarni qilgan, ochqonlarga tomoq bergan, davomli ro'za tutgan, kechida kishilar uxlayotganda namoz o'qigan odamlarga berildi deb javob berdi. Bizning oyatlarimizga kuchining bericha qarshi turganlar, ya'ni kishilarni Alloh taolo yo'lidan, uning payg'ambarligiga ergashishdan va oyatlariga ishonishdan to'sqanlar azobga duchor qilinuvchilardir. Ya'ni ularning hammasi qiyomatda qilmishlariga yarasha jazoga tortiladi. Aytqinki, haqiqatan Parvardigorim qaysi bandasining rizqini keng qilishni xohlasa, uni keng qiladi. Qaysi bandasining rizqini tar qilishni xohlasa, uni tar qiladi. Ya'ni hikmatga asosan Alloh taolo biriga nurg'un boylik beradi, ya'ni biriga oz beradi va uning rizqini intayin tar qiladi. Shunday qilishdagi hikmatni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Alloh taolo bu haqda bunday deydi: ularning ba'zisidan qandoq ustun qilganligimizga qaragan. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Isro surasi 21-oyat. Ya'ni dunyoda ularning biri nihoyat kambag'al bo'lsa, ya'ni biri nihoyat boy bo'lganiga o'xshash oxiratdan farqli bo'ladi. Ya'ni biri jannatning oliy darajalaridagi isl uylar bo'lsa, yana biri do'zaxning eng ostidagi qattiq azoblar ichida bo'ladi. Dunyodagi eng pok kishilar payg'ambar alayhissalom sifatlagan tuvandagi kishilardir. Payg'ambar alayhissalom bunday dedi: Islomni qabul qilgan kishi haqiqatan baxtga erishadi va ehtiyoji qarta rizq beriladi. U Alloh taolo ato qilgan narsaga qanoat qiladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Allohning yo'lida bergan narsalarning o'rnini Alloh to'ldirib beradi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni buyurgan va sizlarga yo'l qo'ygan ishda qanchalik narsani sarf qilsanglar, uning o'rnini Alloh taolo sizlarga bu dunyoda boylik berish bilan, oxiratda mukofot savob berish bilan to'ldirib berdi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bu haqda bunday deganligini rivoyat qildi: Alloh taolo bandasiga sen mening yo'limda boyliqingni sarf qilgan, men sana uning o'rnini to'ldirib beraman deydi. Imom Muslim yana bunday bir hadisni rivoyat qilgan: bir kishiga har kuni 2 farishta amroh bo'ladi. Ularning biri ey Alloh, bexilning melini halok qilgan desa, yana biri ey Alloh, sening yo'lingda melini sarf qilgan kishiga uning melining o'rnini to'ldirib bergin deydi.
İmam Tabarani Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey Bilal, Allohning yo'lida melingni sarf qilgin. Arishning egisi Allohning melingni aziltishidan qo'rqmagin. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda Allah ular, ya'ni mushriklarning hammasini hisob elish uchun yig'di. Ondan farishtalarga, bu kishilar sizlarga cho'qinganmidi deydi. Ular aytadi: Sen paktursan, bizning do'stimiz ular emas. Sen, ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinadi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiradi. Bugun sizlar bir-biringlarga foyda ziyon yetkazolmaysizlar. Biz Allohdan g'ayriga cho'qing'uvchi zalimlarga sizlar chin bitmagan do'zax azobini tetanglar deymiz. Sur Saba 40-41-42 oyat to'g'risida. Qiyomat kuni farishtalarning o'zlariga cho'qinganlardan ado-judo bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda mushriklarning ochiq yutib hasrat chekish uchun xaloyiqlarning oldida ularga taptana qilganligidan xabar berdi. Alloh taolo farishtalardan mushriklar o'z gumonicha farishtalarning o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtirish uchun farishtalarning suratlari degan gumon bilan yasab olgan butlarga cho'qinganligi haqida so'rab mundoq deydi. Bu kishilar sizlarga cho'qinganmidi? Ya'ni bu kishilarni o'zinglarga ibodat qilishga sizlar buyurganmi? Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mening bu bandalarimni sizlar ozdirdinglarmi? Ya to'g'ri yo'ldan ular o'zlari ozdimi? deydi. Furqon surasi 17-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu vaqtda Isa alayhissalomga degan so'zidan xabar berib mundoq deydi: Sen kishilarga Allohni qo'yib, men bilan onamni ikki iloh qilibsizlar dedingmi? Isa aytdi: Rabbim, sha'ningga loyiq emas narsalardan seni pok deb e'tiqod qilamanki, menga aytishga tegishli bo'lmagan so'zlarni men aytmayman. Maida surasi 116-oyatning bir qismi. Farishtalarmi Alloh taolaning so'ziga javoban mundoq deydi: Sen poktursan, ya'ni sen bilan boshqa bir ilohning bo'lishidan yuksaktursan va poktursan. Bizning do'stimiz ular emassan. Ya'ni biz sening bandalaring. Biz ulardan ado judamiz. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga, ya'ni shaytonlarga cho'qinadi. Chunki shaytonlar butlarga ibodat qilishni ularga chiroyli ko'rsatdi va ularni ozdirdi. Ularning to'lisi jinga iymon keltirdi. Buyuk va yuksak Alloh bu vaqtda mundoq degan: Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atalgan butlarga ibodat qiladi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Alloh shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Nisa surasi 117-118-oyatlar. Bugun sizlar bir-biringlarga foyda ziyon yetkazolmaysizlar. Ya'ni bugun sizlar ig'irchiliklarda, kulfatlarda foydasi tegadi deb umid qilib ibodat qilgan sheriklaringlar va butlaringlar qilch foyda yetkazolmaydi. Ular bugun sizlarga foyda ziyon yetkazish imkoniyatiga hargiz ega emas. Biz Allohdan g'ayriga cho'qinuvchi zolimlarga, ya'ni mushriklarga sizlar chin bitmagan do'zax azobini tetanglar deymiz. Bu so'z ularga taptana va malomat qilish yuzidan deyiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga bizning ro'shan oyatlarimiz o'qib berilganda, ular bu faqat sizlarni ota-bobonglar cho'qingan butlarga cho'qinishdan to'smoqchi bo'lgan odamdir deydi. Hamda ular bu faqat to'qilgan yolg'on so'zdir deydi. Kofirlarga haqiqat yetib kelganda, ular bu faqat ochiq sehrdir dedi. Ularga o'qiydigan hech qanday kitoblarni ato qilganimiz yo'q. Sendan ilgari ularga hech qanday payg'ambarmi avatganimiz yo'q. Ulardan ilgari o'tganlar haqni inkor qilgan, ular ya'ni Makka kuffarlari, ular ya'ni ilgarikilar erishgan kuch-quvvatning 10dan birigimi erishmagan. Ular mening payg'ambarlarimni inkor qildi. Ularga mening jazoim qandoq bo'ldi? Sura Saba 43-44-45-oyat to'g'risida. Kofirlarning payg'ambarlar to'g'risida aytqanlari va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda kofirlarning qattiq azob oqibatga tegishli ekanligini xabar qildi. Chunki ular
Alloh taolaning ro'shan oyatlari payg'ambari Muhammad alayhissalomning tili orqali o'qib berilganda uni yangilik his qilishib anglaydi va ular bu faqat sizlarni ota-bobonglar cho'qingan butlarga cho'qinishdan to'smoqchi bo'lgan odamdir deydi. Ya'ni ular ota-bobolarining dinini haq din Muhammad alayhissalom o'zlariga ilib kelgan dinni batil din deb qaraydi. Ular va ularning ota-bobolari Alloh taolaning rahmatidan yiroq qilinsin. Hamda ular bu Qur'on faqat to'qilgan yolg'on so'zdir deydi. Kofirlarga haqiqat yetib kelganda ular bu faqat ochiq sehrdir dedi. Ularga o'qiydigan hech qanday kitoblarni ato qilganimiz yo'q. Sendan ilgari ularga hech qanday payg'ambarni avatganimiz yo'q. Ya'ni Alloh arablarga Qur'ondan ilgari biror kitob nozil qilmadi. Ham Muhammad alayhissalomdan ilgari ularga biror payg'ambarni avatmagan edi. Ular uni orzu qilib, agar bizga biror payg'ambar kelsa yoki bir kitob nozil qilinsa, biz cho'qim boshqalarga qaraganda texim hidoyat topgan kishilardan bo'lar edik deyishatdi. Alloh ularning orzusini ishga oshirganda ular payg'ambarni inkor qildi, uningdan tandi va uning bilan qarshilashdi. Ulardan ilgari o'tganlar, ya'ni ilgirki ummatlar haqni inkor qilgan, ular ya'ni Makka kuffarlari, ular ya'ni ilgirkilar erishgan kuch-quvvatning 10dan 1 ga erishmagan. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: biz ularni, ya'ni od qavmini pul-mol, kuch-quvvat jihatda sizlarni qodir qilmagan narsaga qodir qildik. Ularning shu ne'matlarga shukr qilib, bu orqali ne'matlarni berguchi Allohni tonishi uchun ularga quloq, ko'z, qalblarni berdik. Ular Allohning oyatlarini inkor qilganliklari uchun ularning quloqlari, ko'zlari, dillari ulardan Allohning azobidan hech narsani dafi qilmadi. Ular masxir qilgan azob ularga nozil bo'ldi. Ahqof surasi 26-oyat. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgarilarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Bulardan ularning soni ko'p edi. Zaminda kuch-quvvat va yodgorliklar, ya'ni uy imorat jihatda bulardan ustun edi. G'ofir surasi 82-oyatning bir qismi. Ana shular Alloh taolaning azobini to'sib qola olmadi. Balki Alloh taolo ularning Alloh taolaning payg'ambarlarini inkor qilganlik uchun halok qildi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: ular mening payg'ambarlarimni inkor qildi. Ularga mening jazoim qandoq bo'ldi? Ya'ni mening payg'ambarlarimga bergan yordamlarim, kofirlarga bergan jazoim qandoq ekan? Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, men sizlarga bir ishni tavsiya qilaman. Sizlar xudolik uchun 2dan yo 1dan turinglar. Ya'ni Allohning roziligi uchun yig'ilib yoki yek holda haqni tilanglar, andan fikr yurgizinglar. Hamrohlaringlarda, ya'ni Muhammadda hech majnunlik yo'q. Faqat u qattiq azob nozil bo'lishidan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchidir. Sura Saba 46-oyat to'g'risida. Kofirlarning Muhammad alayhissalomga sarang deb choplagan tuhmati to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, seni majnun deb jo'ylagan shu kofirlarga aytqinki, men sizlarga bir ishni tavsiya qilaman. Ya'ni sizlarni bir ishga buyurayman. U ish sizlar xudolik uchun 2dan yo 1dan turinglar. Ya'ni Allohning roziligi uchun yig'ilib yoki yek holda haqni tilanglar. Ya'ni sizlar nafs xohishinglarga berilmasdan, o'z fikringlarda ching turib olmasdan, Alloh taolaning roziligi uchun xolis holda yig'ilib yoki yolg'iz turinglar. Ondan ba'zanlardan Muhammad rost majnunmi yoki emasmi degan masala ustida haq maydonda turib so'ranglar. Ba'zanlarga samimiy bo'linglar. Ondan fikr yurgizinglar. Ya'ni har bir odam Muhammad alayhissalom haqida mulohiza qilib o'ziga qarasin. Agar u biror narsa tushunolmasa, boshqa kishilardan so'rasin. Hamrohlaringlarda, ya'ni Muhammadda hech majnunlik yo'q." Bu oyatni Mujohid, Muhammad ibn Ka'b, Sudi va boshqalar shunday tafsir qildi. Mana bular ma'nining dal o'zidir. Faqat u qattiq azob nozil bo'lishidan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchidir. Imom Buxoriy bu
Bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom Safa tog'ining ustiga chiqib, "Ey Sabah" deb tovladi. Arablar bir hodisa yuz bersa, u kishilarga bildirish uchun ularning bir joyga yig'ilishiga belgi berib shundoq tovlaydi. Quraysh ahli uning yoniga yig'ilib, "Sana nima bo'ldi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom, "Sizlar aytib beqinglar-chi, agar sizlarga dushmanlar atiganda yoki oqshomda ustonlaring bostirib keladi deb xabar qilsam, sizlar menga ishonamsizlar?" dedi. Ular albatta ishonamiz dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Men haqiqatan qattiq azob nozil bo'lishdan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchiman" dedi. Abu Lahab, "Qo'ling qurib ketsin. Bizni mush ish uchun yig'dingmi?" dedi. Shu bilan Alloh taolo Abu Lahabning ikki qo'li qurib ketsin, amalda qurib ketdi degan oyatni nozil qildi. Tavba surasi 1-oyat. Tabbat surasi 1-oyat. Bu mazmun Alloh taolaning yaqin xish aqrabolarini ogohlantirgan Shura surasi 214-oyat degan oyatining tafsirisida tafsiliy bayon qilingan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, sizlardan hech qanday haq talab qilganim yo'q. O sizlarga bo'lsin. Ajrimni faqat Allohdan tilayman. Alloh hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Aytqinki, Parvardigorim haqiqatan haq orqali botilni otadi. Ya'ni pokitni ro'shan bayon qiladi. Alloh g'aybni tamoman bilguchidir. Aytqinki, haq, ya'ni islom keldi. Botil yo'qoldi. Botil biror maxluqni paydo qila olmaydi. Yo'qolgan biror maxluqni asliga keltirolmaydi. Aytqinki, agar ozsam, ozg'anligimning ziyni o'zimgadir. Agar hidoyat topsam, bu Parvardigorimning menga vahiy qilgan Qur'onining sababidandir. Alloh haqiqatan anglab turg'uchidir, yaqindir. Sura Saba 47, 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Dinni yetkazganligim uchun sizlardan hech qanday haq talab qilmayman deganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni mushriklarga mundaq deyishga buyurdi. Aytqinki, sizlardan hech qanday haq talab qilganim yo'q. O sizlarga bo'lsin. Ya'ni g'olib va buyuk Allohning amr farmonlarini sizlarga yetkazganligim, sizlarga vaz-nasihat qilganligim va sizlarni Alloh taologa ibodat qilishga buyurganligim uchun sizlardan haq yoki pul mol talab qilishni xohlamayman. Ajrimni faqat Allohdan tilayman. Ya'ni uning savobini faqat Allohning huzuridan tilayman. Alloh hamma narsani kuzatib turg'uchidir. Ya'ni mening sizlarga payg'ambar qilib avatilishim, sizlarning nimaga cho'qinayotganliginglar, mening Allohning amr farmonlarini yetkazganligim qatorliq hamma ishlarni bilib turg'uchidir. Aytqinki, Parvardigorim haqiqatan haq orqali botilni otadi. Ya'ni pokitni ro'shan bayon qiladi. Alloh g'aybni tamoman bilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah o'z hukmi bo'yicha bandalaridan xohlagan odamga vahiy tushirdi. G'ofir surasi 15-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo zamin ahlidan xohlagan bandasiga Jibrilni vahiy bilan avatidi. Alloh taolo g'aybni tamoman bilguchidir. Osmonlardagi va zamindagi hech qanday bir narsa Alloh taolo uchun maxfiy emasdir. Aytqinki, haq, ya'ni islom keldi. Botil yo'qoldi. Ya'ni Alloh taolo tarafidan islomdan iborat buyuk shariat keldi. Botil asta-asta yo'qoldi. Botil biror maxluqni paydo qila olmaydi. Yo'qolgan biror maxluqni asliga keltira olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi. Anbiya surasi 18-oyatning bir qismi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom Makka fathi bo'lgan kuni Haram masjidiga kirib, Ka'baning atrofida tiklanlik turgan butlarni o'qyasining bir uchi bilan noqib turib, haqiqat, ya'ni islom keldi. Botil, ya'ni kufr yo'qoldi. Botil haqiqatan o'ngay yo'qoladi. Isro surasi 81-oyat. Aytqinki, haq, ya'ni islom keldi. Botil yo'qoldi. Botil biror maxluqni paydo qila olmaydi.
yo'qolgan biror maxluqni asliga keltirolmaydi degan oyatlarni o'qigan edi. Buni Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy va Nasaiy qatorliqlar rivoyat qilgan. Aytqinki, agar ozsam, ozg'anligimning ziyni o'zimgidir. Agar hidoyat topsam, bu Parvardigorimning menga vahiy qilgan Qur'onining sababidandir. Ya'ni barliq yaxshilik Alloh taolaning dargohidan, g'olib va buyuk Alloh nozil qilgan vahiydan va ro'shan haqiqat Qur'on Karimdan keladi. Qur'onda hidoyat va to'g'ri yo'l ochiq bayon qilingandir. Kimki ozadikan, u faqat o'zi ozgan bo'ladi. Bu masala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning o'zidan so'ralgan ma'lum masalaga bergan buni javobiga o'xshaydi. Men bu masalada o'z qarashimni o'ttirg'a qo'yman. Agar e'tiqodlarim to'g'ri bo'lsa, bu Alloh taolaning menga ato qilgan fazlidir. Agar xato bo'lsa, u mening xatoliqim va shaytonning meni ozdirganligidandir. Alloh va uning payg'ambari mening e'tiqodlarimdan ado judadir. Alloh haqiqatan anglab turg'uchidir, yaqindidir. Ya'ni Alloh taolo bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, yaqindidir. Agar uningga duo qilsa, duo qilg'uchining duosini ijobat qiladi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, sizlar gaz yoki yo'q narsani chaqirib o'tmaysizlar. Sizlar duoyinglarni anglaydigan, sizlarga yaqin va duoyinglarni ijobat qiladigan Alloh taoloni chaqirib o'tsizlar. Agar sen ayni vaqtda ularning qo'rqib qochadigan yer topolmayotganligini do'zax Bismillahirrohmanirrohim. Agar sen ayni vaqtda ularning qo'rqib qochadigan yer topolmayotganligini, do'zaxga elib berilish uchun meshargohga yaqin joyda turayotganligini ko'rsang, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Ular azobni ko'rganda iymon etdiq deydi. Ular qandoqmi yiroq joydan iymonni qo'lga keltira oladi? Ular ilgari uni, ya'ni payg'ambarni inkor qilgan edi. Ular g'ayb ishlari ustida yiroq joydan qarasiga so'zlaydi. Ular bilan ularning arzu qilgan narsalari, ya'ni iymon etish va jannatga kirish orasida to'solg'i paydo qilindi. Ularning ilgari ularga o'xshashlarga qilingandek qilindi. Chunki ular hozir iymon keltirgan narsalar ustida dunyodagi chog'larida cho'nqur shakti edi. Sur Saba 51, 52, 53, 54 oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, agar sen qiyomat kuni payg'ambarlarni inkor qilganlarning qochadigan, panolanadigan, yo'shinadigan yer topolmayotganligini, do'zaxga elib berilish uchun meshargohga yaqin joyda tutilayotganligini, ya'ni ularga qaytishga imkoniyat berilmayotganligini, balki dastlabda qabrlaridan chiqishig'la tutilayotganligini ko'rsang, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Ular azobni ko'rganda iymon etdiq deydi. Ya'ni qiyomat kuni ular Alloh taologa, uning farishtalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon etdiq deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar sen gunohkorlarning Parvardigorining dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rdigan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytadi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Sajda surasi 12-oyat. Ular qandoqmi yiroq joydan iymonni qo'lga keltira oladi? Ya'ni iymonni qo'lga keltirish ularga qandoqmi mumkin bo'lsin? Ular iymonni qabul qilishga buyurilgan o'rin bo'lgan bu dunyodan yiroqlab, oxirat yurtiga kelib bo'lgan tursa, oxirat yurti hargiz sinash yurti emas, balki mukofotlash va jazolash yurtidir. Agar ular dunyodagi chog'larida iymon etgan bo'lsa, o iymonlari ularga albatta manfaat qilgan bo'ladi. Lekin ular oxirat yurtiga kelib bo'lganligi uchun ularning iymonini qabul qilishga hech bir yo'l yo'qdir. Bu xuddi biror narsaga erishish uchun uningga yiroqdan qo'l uzatgan odamning o narsani qo'lga keltirish uchun hech bir amal qilolmaganiga o'xshashdir. Zuhri bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi:
ular dunyodan ayrilgan tursa, ularning oxiratda turib iymonni qo'lga keltirishi qandoq mumkin bo'lsin? Hasan Basri mundaq deydi: shak shubhisizki, ular ishni uningga erisholmaydigan yerdan, ya'ni iymonni yiroq joydan qo'lga keltirishni talab qildi. Ular ilgari uni, ya'ni payg'ambarni inkor qilgan edi. Ya'ni ular dunyoda haqiqatdan tangan payg'ambarlarni yolg'on chiqargan tursa, ular oxiratda iymonga qandoq erishsin? Ular g'ayb ishlari ustida yiroq joydan qarsiq so'zlaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: bu butunlay asossiz qarsiga aytilgan so'zdir. Kaf surasi 22-oyatning bir qismi. Ular ba'zida payg'ambarni shoir desa, ya'ni ba'zida kahin deydi. Ba'zida uni sehrgar desa, ya'ni ba'zida majnun degandek qalamqon so'zlarni qiladi. O'lgandan keyin qayta tirilishni va qiyomatni inkor qiladi. Ular qiyomatning nima ekanligini bilmaymiz, faqat uni bo'lishi mumkin deb gumon qilamiz. Uningga biz haqiqiy ishonmaymiz. Jasiya surasi 32-oyatning bir qismi degan so'zlarni qiladi. Mujohid va Qatada mundaq deydi: ular gumoni bo'yicha jannat va do'zax degan narsa yo'q deb jar soladi. Ular bilan ularning orzu qilgan narsalari, ya'ni iymon etish va jannatga kirish orasida to'solg'u paydo qilindi. Mujohid bu oyatni, ya'ni ular bilan ularning orzu qilgan narsalari orasida bu dunyoning boyliqlari, baxt saodatlari va xotin bolalari orasida to'solg'u paydo qilindi deb tafsir qildi. Ibn Umar, Ibn Abbas va Rabi ibn Anas radhiyallohu anhumlardan mushundaq rivoyat qilingan. Imom Buxoriy bir turkum olimlarmo bu qarashni ta'kidlagan. Iymon etib gunohlariga tövba qilish bilan dunyoning boyliqlarini arzu qilishdan iborat bu ikki arzuning orasida hargizmo zidlik yo'q. Chunki ular bilan ularning dunyodagi arzulari orasida va ularning oxiratdan talab qilgan narsalari orasida haqiqatan to'solg'u paydo qilindi va u arzulariga yetish cheklandi. Ularga ilgari ularga o'xshashlarga qilingandek qilindi. Ya'ni ularga ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarga qilingandek qilindi. Ilgari o'tganlarga Alloh taolaning azobi kelgan chaqda iymon etsaqkan deb arzu qilishgan, lekin ularning bu arzusi qabul qilinmagan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik. Biz burun Allohga shirik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. G'ofir surasi 84-85-oyatlar. Chunki ular hozir iymon keltirgan narsalari ustida dunyodagi chaqlarida cho'nqur shakti edi. Shuning uchun ularning azobini o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda aytgan iymoni qabul qilinmadi. Qatada bu vaqtda mundaq dedi: shak keltirishdan saqlaninglar. Kimki shak ustida o'ladigan, qiyomat kuni u shak ustida tirildiriladi. Kimki haqiqiy ishonch ustida o'ladigan, u qiyomat kuni haqiqiy ishonch ustida tirildiriladi. Shuning bilan Saba surasining tafsiri oxirlashdi. Pok va yuksak Alloh to'g'ri ishda muvaffaqiyat ato qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Fatir surasi Makka nozil bo'lgan 45 oyat. Nahayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Jami hamd va sano osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi, farishtalarni ikki qanotliq, uch qanotliq, to'rt qanotliq elchilar qilg'uchi Allohga xosdir. Alloh yaratishda xalqini ziyoda qiladi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Sura Fatir 1-oyat to'g'risida. Allohning qudratining bayoni to'g'risida. Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Ikki sahrolik arab yinimga kelib bir quduq haqida talishib, toki biri hamrohiga uni dastlabda men qazg'an deganga qadar men osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi degan oyatning ma'nosini bilmaydim.
İbn Abbas radhiyallohu anhuma yana osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi degan oyatni osmonlarni va zaminni yo'qligidan bor qilg'uchi deb tafsir qilgan. Zekhak bu oyatning ma'nosi osmonlarni va zaminni yaratquchi deganlik bo'ladi deb tafsir qilgan. Timi hamdu sana osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi farishtalarni Alloh taolo bilan payg'ambarlari orasida buyurilgan narsani uchib berib tez yetkazish uchun farishtalarni 2 qanotliq, 3 qanotliq, 4 qanotliq elchilar qilg'uchi Alloh xosdir. Ya'ni farishtalarning ba'zilari 2 qanotliq, ba'zilari 3 qanotliq, ba'zilari 4 qanotliq va ba'zilari uningdan ko'p qanotliq qilib yaratilgandir. İmam Buxariyning rivoyat qilishicha, payg'ambar alayhissalom Isro kechasi, ya'ni osmonga o'riltilgan kechasi Jibril alayhissalomni 600 qanotli holda ko'rgan bo'lib, har ikki qantining oraliqi sharq bilan g'arbning oraliqidek kengrashgan. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Alloh yaratishda xohlaganini ziyoda qiladi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo farishtalarni yaratishda va qanotliq qilishda xohlaganini ziyoda qiladi deganlikdir deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh rahmatidan kishilarga ochgan narsani hargizmi to'sib qolg'uvchi bo'lmaydi. Alloh rahmatidan to'sgan narsani Alloh to'sgandan keyin uni hech qo'yib berguchi bo'lmaydi. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Fatir 2-oyat to'g'risida. Alloh taolaning rahmatini hech nimadan to'sib qola olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zi xohlagan narsaning bo'lganligi, xohlamagan narsaning bo'lmaydiganligi, Alloh taolo ato qilgan narsani hech bir to'sib qolg'uchining bo'lmaydiganligi, Alloh taolo to'sgan narsani hech bir ato qilg'uchining bo'lmaydiganligidan xabar berdi. İmam Ahmad Mughira ibn Shu'bining xizmatkori Varadining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Mughira ibn Shu'bining xizmatkori Varadining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Mughira ibn Shu'biga payg'ambar alayhissalomdan anglaganlaringni menga yozib avatib bergin deb xat yozgan ekan. Mughira bu vaqtda meni yeniga chaqirdi. Men uningga payg'ambar alayhissalomning namozni o'qib bo'lgandan keyin mundaq deydiganligini anglaganligimni yozib berdim. Hech shirki bo'lmagan yolg'iz Alloh taoladan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Podshohlik va barliq hamd va sano Alloh taolo xosdir. U har narsaga qodirdir. Ey Alloh, sen ato qilgan narsani hech bir ato qiluvchi yo'qdir. Yüz obro'y va boylik odamga manfaat yetkazilmaydi. Yüz obro'y va boylik sen tarafdan keladi. Men yana payg'ambar alayhissalomning quruq gap setishdan, o'rinsiz to'li savol so'rashdan, pul molni isrof qilishdan, yana uni foydasiz o'rinlarga ishlatishdan, qizlarni terik ko'mavitishdan, onalarni qaqshatishdan va berishga tegishli narsani bermay, o'ziga tegishli emas narsani talab qilishdan to'sqanligini angladim. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Muslim Abu Said Xudri radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning rukudan beshini ko'targan chog'da mundaq deydiganligini rivoyat qildi. Alloh taologa hamda aytgan odamning hamdisini Alloh anglab turdi. Ey Parvardigorimiz Alloh, sen osmon bilan zamin to'lib toshqidek va boshqa sen xohlagan narsa to'lib toshqidek hamd sanolar beg'ishlansin. Ey hamd sanoga va ulug'liq ega Alloh, bendang aytgan narsa eng haqliqdir. Ya'ni bütün güzel hamd sano va madihiyalar sana xosdir. Hammamiz sening ilkingdimiz. Ey Alloh, sen ato qilgan narsani hech bir to'sib qolg'uchi yo'q. Sen to'sgan narsani hech bir ato qilg'uchi yo'q. Yüz obro'y va boylik odamga manfaat yetkazilmaydi. Yüz obro'y va boylik sen tarafdan keladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Agar Alloh sana biror ziyon zahmat yetkazishni iroda qilsa, yolg'iz Allohdan boshqa uni dafiy qilg'uchi bo'lmaydi. Agar Alloh sana biror yaxshilikni iroda qilsa, Allohning fazlini qaytarg'uchi bo'lmaydi.
Yunus suresi 107. ayetning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insanlar, Allah'ның sizlarga bergan ne'matini yod etinglar. Allohdan boshqa sizlarga osmondan va zamindan rizq berib turadigan yaratquchi bormi? Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allohning ibodatidan qandoqmi bosh tortisizlar? Sura Fatir 3-oyat to'g'risida. Tavhidning dalillari to'g'risida. Alloh taolaning bu oyatda bandalarining diqqatini qo'zg'ab, ularni yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish uchun Alloh taoloning tavhidini, ya'ni bor va birligini ko'rsatadigan daliliga diqqat qilishga tavsiya qiladi. Alloh taolo maxluqotlarni yaratish va ularga rizq berishda mustaqil bo'lganidek, ibodatda yolg'iz uningga qilinishi, uningga haykallar, butlar va boshqa narsalar sherik qilinmasligi lozim. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Alloh taolaning tavhidini ko'rsatadigan dalil paketlar mana mushundaq ro'shan va ochiq bayon qilingandan keyin Allohning ibodatidan qandoqmi bosh tortisizlar? Ya'ni shuningdan keyin sheriklarga, butlarga ibodat qilishga yuzinglar qandoqmi chidaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, agar ular seni inkor qilsa, qayg'urib ketma. Haqiqatan sendan ilgirki payg'ambarlarmi inkor qilingan. Hamma ish Allohning dargohiga qaytariladi. Ey insonlar, Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Sizlarni hargiz dunyo tirikchilikka mag'rur qilmasin. Shaytonning sizlarni Allohning afusining kengligi bilan mag'rur qilishiga yo'l qo'ymanglar. Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining ta'balarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi. Sura Fatir 4-5-6-oyat to'g'risida. Ilgirki payg'ambarlarning inkor qilinganligini zikr qilish orqali Muhammad alayhissalomga tasalli berilganligi va qiyomatdan ogohlantirilganligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Ey Muhammad, agar Alloh taologa sherik keltirganlar va sen ularga ilib kelgan tavhid haqida sana qarshilik qilganlar sen inkor qilsa, qayg'urib ketma. Sabr qilishda o'zingiz sendan burun o'tgan payg'ambarlarni ulgu qilgan. Ularmi sen o'xshash o'z qavmlariga ro'shan paketlarni ilib kelgan va ularni tavhidga buyurgan edi. Biroq qavmlari ularni inkor qilgan va ularga qattiq qarshilik qilgan edi. Hamma ish Allohning dargohiga qaytariladi. Ya'ni kelgusida ularga ana shu qilmishlariga binoan to'liq jazo beriladi. Ey insonlar, Allohning va'dasi, ya'ni qiyomatning cho'qim bo'lganligi haqiqatan haqdir. Sizlarni hargiz dunyo tirikchilikka, ya'ni Alloh taolo do'stlariga, payg'ambarlariga, agashganlarga va'da qilgan katta yaxshilikqa selishtirganda dunyoning arzimat tirikchilikka mag'rur qilmasin. Ya'ni sizlar bu dunyodagi tugab ketadigan manfaatga berilib, oxiratdagi ana shu mangulik manfaatdan yuz o'rib, ko'ranglab ketmanglar. Shaytonning sizlarni Allohning afusining kengligi bilan mag'rur qilishiga yo'l qo'ymanglar. Ya'ni shayton sizlarga fitna qilib, sizlarni Alloh taolaning payg'ambarlariga agishishdan, Alloh taolaning so'zlariga ishonishdan to'sib qo'ymasin. Chunki shayton aldamchidir, yolg'onchidir va bo'xton choploqchidir. Bu oyatning mazmunini Luqman surasining oxiridagi mushu oyatning mazmuniga o'xshaydi. Sizlar hargiz dunyo tirikchiligi mag'rur qilmasin. Shaytonning sizlarni Allohning afusining kengligi bilan mag'rur qilishiga yo'l qo'ymanglar. Luqman surasi 33-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo iblisning odam avlodiga bo'lgan adovatini bayon qilib mundoq deydi: Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir, uni dushman tutinglar. Ya'ni shayton sizlarga dushmanlik bilan jang e'lon qilg'uchidir. Sizlarmi uningga eng qattiq dushmanchilik bilan hujum qilinglar, qarshi turinglar. Sizlarni mag'rurlantirgan narsalarida uni yolg'onchiga chiqaringlar. Shayton o'zining ta'balarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi. Ya'ni shayton faqat sizlarni ozdirishni, sizlarning uning bilan birga do'zax azobiga kirishinglarni xohlaydi. Mana bu ro'shan dushmanlikdir. Kuchlik va g'olib Alloh taoladan shaytonning bizga dushmanlik qilishidan panoh tilaymiz.
hamda bizni Alloh taolaning kitobiga ergashadigan payg'ambarning yo'lida mangadiganlardan qilishini so'raymiz. Alloh taolo o'zi xohlagan har qanday narsani qilishga qodirdir. Duoni ijobat qilishga haqliqdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: O'z vaqtida biz farishtalarga Odamga sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis jinlardan edi. Shunga u Parvardigorning itoatidan chiqdi. Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar. Halbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal, ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon. Kaf surasi 50-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar mag'firatga va katta savobga erishadi. O'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan, shuning bilan uni chiroyli hisoblagan kishi hidoyat topgan kishi bilan o'xshashmi? Alloh haqiqatan xohlagan kishini gumroh qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklar uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmag'in. Alloh haqiqatan ularning qilmishlarini bilib turuvchidir. Sura Fatir 7-8-oyat to'g'risida. Qiyomat kuni kafirning jazoga tortilganligi va mu'minning mukofotga erishadiganligi to'g'risida. Alloh taolo iblisning tavallarining bordigan joyining do'zax ekanligini bayon qilgandan keyin uningga ulubla kafirlarning qattiq azobga duchor bo'lganligini bayon qildi. Chunki kafirlar shaytonga itoat qilib, mehribon Alloh taologa osiylik qildi. Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon etgan va yaxshi amallar qilganlar qilgan gunohlari uchun mag'firatga va qilgan yaxshi ishlari uchun katta savobga erishadi. O'zining yomon amali chiroyli ko'rsatilgan, shuning bilan uni chiroyli hisoblagan kishi, ya'ni kafirlar va gunohkorlarga o'xshash yomon ishlarni qilib, o'zlarini obdan ish qildik deb hisoblab, xato o'ylaganlar, ya'ni Alloh taolo mushundoq gumroh qilgan kishini hidoyat qilishga amaling bormi? Uni hidoyat qilishga hech bir amaling yo'q. Alloh haqiqatan xohlagan kishini gumroh qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi. Ya'ni uning gumroh bo'lishi yoki hidoyat tepishi Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Shunga sen ular uchun, ya'ni iymon etmaganliklari uchun qayg'urib o'zingni halok qilib olmagin. Ya'ni ularning iymon etmaganligi uchun hasrat chekmagin. Alloh taolo haqiqatan oldin ola o'rinlashtirishni hikmat bilan qilg'uchidir. Faqat Alloh taolo gumroh qilgan kishilar gumroh bo'ladi. Hidoyat qilgan kishilar hidoyat topadi. Unda qilishda Alloh taolo yetarli pokit va to'liq ilm egasidir. Alloh haqiqatan ularning qilmishlarini bilib turuvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh shamollarni avatib, uning bilan bulutni qo'zg'aydi. Biz bulutlarni o'lik, ya'ni qog'jiroq bir yerga haydaymiz. Bulutdan yomg'ir yog'diramiz. Shu yomg'ir bilan o'lgan zaminni tirildiramiz. O'liklarning tirildirilishi ana shundaqdir. Kimki dunyoda sharaf izlaydigan, sharafning hammasi Allohga mansub. Uni Allohdan tilsin. Yaxshi so'z Allohning dargohiga o'rlaydi. Yaxshi amal uni ko'taradi. Payg'ambariga qarshi hiyla-mikrlarni tuzdiganlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularning hiyla-mikrlari ishga oshmaydi. Alloh sizlarni, ya'ni aslinglar Adam alayhissalomni tuproqdan yaratdi. Undan abimanidan paydo qildi. Undan sizlarni ayoldan iborat bir juft qildi. Har qanday ayolning homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emas. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu haqiqatan Allohga oson. Sura Fatir 9-10-11-oyat to'g'risida. O'lgandan keyingi hayotlikning dalillari to'g'risida.
Allah Taala nurg'un o'rinda o'lik siminni ko'kartish bilan qiyomatni maydonga ilib keldiganligiga dalil qilib ko'rsatdi. Haj surasining 5-dimi Allah Taala bandalarini ogohlantirib, Allah Taolaning ziminni ko'kartish bilan qiyomatning qoyim bo'lishidan va nasihat ilishni tavsiya qiladi. Şek şübhəsizki, zimin ölük qaqas onunda bir taz giyamu yo'q holatda bo'ladi. Ondan Allah Taala o ziminga suv bilan to'ldirilgan tog'dek bulutlarni avatidi da uni yomg'ir qilib yerga yog'diradi. Shuning bilan u jonlandi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Shuningdekla Allah Taala o'liklarni tirildirishni iroda qilgan chog'da arishining ostidan zaminning hamma yeriga umumiy yuzlik yomg'ir yog'diriladi. Shuning bilan o'liklar qabrlaridan xuddi dan tuproqdan unib chiqqandek unib chiqadi. İmam Müslim Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Adam avlodining quyruq so'nkidan boshqa hamma yeri chirib tugaydi. O quyruq so'nkidan boshlab yaratilgan. Qiyomat kuni uningdan boshlab qayta tirildirildi. O'liklarning tirildirilishi ana shundaqdir. İmam Abu Razinning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Men Allohning payg'ambari, Allah o'likni qandoq tirildirdi? Allah'ның mahluqatlari ishida o'likni tirildirishning alomati nima deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Zarin, qavmingning qurgan vodisidan o'tmadingmi? Ondan u vodining jallanib ko'kargan vaqtlarida undan qayta o'tmadingmi?" dedi. Men shundoq vodidan o'tdim dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Ana shu qaqas vodi ko'kargandek Alloh taolo o'liklarni tirildirdi" dedi. Kimki dunyo va oxiratda sharaflik bo'lishni xohlasa, uning g'olib Allohga itoat qilishi kerakligi to'g'risida. Kimki dunyoda sharaf izlaydigan, sharafning hammasi Allohga mansub. Ya'ni kimki dunyo va oxiratda sharaflik bo'lishni xohlasa, undaqda u Alloh taologa itoat qilishi lozim. Shunda qilganda u maqsadiga yetalaydi. Chunki Alloh taolo dunyo va oxiratning podshohidir. Sharafning hammasi uningga mansubdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: Ular müminlarni qo'yib kafirlarni do'st tutadi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qilindi. Ya'ni kufrlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. Izzat va qudratning hammasi Allohga xosdir. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, ularning sana sen payg'ambar emassan degan so'zi seni qayg'uga solmasin. Bütün kuch-quvvat Allohga mansub. Allah sana madadkordir. Nisa surasi 139-oyat. G'alba Allohga, Allohning payg'ambariga va mu'minlarga mansub. Lekin munofiqlar g'albining Allohning dushmanlariga emas, do'stlariga mansub ekanligini bilmaydi. Yunus surasi 65-oyatning bir qismi. Mujahid: kimki dunyoda butlarga ibodat qilish bilan sharaf izlaydi ekan, u bilib qo'ysinki, sharafning hammasi Allohga mansub dedi. Qatada: kimki dunyoda sharaf izlaydi ekan, sharafning hammasi Allohga mansub. Uni g'olib va buyuk Alloh taologa itoat qilish bilan tilasin dedi. Yaxshi amallarning Alloh taoloning dargohiga o'rlaydiganligi to'g'risida. Yaxshi so'z salaf ulamolaridan bir qancha kishining aytishicha, Alloh taoloni yod etish, Qur'on o'qish, Alloh taologa duo qilish qatorliqlar Allohning dargohiga o'rlaydi. İbn Jarir Mahariq ibn Salimdan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar biz sizlarga biror so'zni so'zlab bersak, sizlarga uni isbotlab Alloh taolaning kitobi Qur'on Karimdan dalil ko'rsatamiz. Shak shubsizki, agar biror musulmon banda Alloh taologa tasbih aytaman, hamd aytaman, barliq hamd sana Alloh taologa xosdir, Alloh taoladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir, Alloh taolo kattadir, buyukdir desa, u so'zlarni farishta qantining ostida qo'yib osmonga o'rlaydi. Bu farishta u so'zlarni elib biror to'p farishtalarning yonida o'tsa, u farishtalar u so'zlarni qilgan kishiga toki bu farishta o so'zlarni ilib g'olib va buyuk Alloh taolaning huzuriga yetib borguncha mag'firat tilaydi.
Abdullah radhiyallohu anhu so'zlab bu yerga kelganda bu oyatni o'qidi. Yaxshi so'zning Allohning dargohiga o'rlaydi, yaxshi amal uni ko'taradi. İmam Ahmed Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohni tasbih etish, takbir etish, hamd sano etish va tahlil etish, ya'ni Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir deyish bilan ulug'lab, yod etuvchilarning so'zlari arshning atrofida o'ynab turadi. O so'zlarning hasal harflarining ovozidek g'o'ng'ildagan ovozi bo'lib, o'zlariga egillarini, ya'ni ana shu so'zlar bilan Alloh taoloni yod etganlarni yod etadi. Bilinglarki, sizlarning biringlar o'zini Alloh taoloning dargohida yod etadigan biror narsaning hamisha bo'lishini yoqtirmamdi. Bu hadisni Ibn Majamu shundoq rivoyat qilgan. Yaxshi amal uni ko'taradi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida undoq deganligini rivoyat qiladi. Yaxshi so'z Alloh taoloni yod etmak demakdir. U Alloh taolo tarafga o'rlaydi. Yaxshi amal farz amallarni ado qilmoq demakdir. Kimki Alloh taolaning farzlarini ado qilganda Alloh taoloni yod etar ekan, uning amali Alloh taolo yod etilgan so'zni ko'tarib Alloh taolaning dargohiga o'rlaydi. Kimki Alloh taolaning farzlarini ado qilmasdan Alloh taoloni yod etar ekan, uning so'zi uning amaliga qaytariladi. Ya'ni Alloh taolaning dargohiga o'rlamaydi. Undaq bo'lishi tamoman haqliqdir. Payg'ambarga qarshi hiyla mikrlarni tuzdiganlar Mujohid, Said ibn Jubayr va Shahir ibn Havshab bu oyatning ma'nosi haqida ular amallarini riyo va ko'zbo'yamchilik uchun qildiganlardir dedi. Ya'ni ular kishilarga hiyla mikr qilib, ularga go'yo o'zlarini Alloh taologa itoat qilayotgandek ko'rsatdi. Niyati ular Alloh taoloning dushmanlaridir. Ular amallarini riyo va ko'zbo'yamchilik uchun qildiganlardir. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ularning qilgan hiyla-mikri ishga oshmaydi. Ya'ni tadbirlik aql egalariga pot fursatda ularning saxtbozligi oshkor bo'lib, botil va buzuq niyatlari fosh bo'ladi. Biror odam biror sirni yo'shirsa, Alloh taolo uni ko'z oldida yoki o'z tili bilan oshkor qiladi. Ya'ni u sirni o'zi diqqatsizlikdan deb tashlaydi. Biror odam biror sirni yo'shirsa, Alloh taolo uning yo'shirgan sirni to'nini kiygizadi. Ya'ni tegishli nom beradi. Agar u yaxshi ish bo'lsa, yaxshi nomga erishadi. Riyoxo'rning ishi rivoj topmaydi va davom qilmaydi. Faqat uning do'tligiga ma'lum bo'ladi. Xolos. Aql farosatli mo'minlar ularga aldanib ketmaydi. Balki mo'minlarga pat fursatda ularning haqiqiy qiyofati fosh bo'ladi. Alloh taolo g'aybni bilguchidir. Uningga hech narsa yo'shirin bo'lmaydi. Alloh taolaning yaratquchi va g'ayblarni nihoyat obdan bilguchi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo sizlarni, ya'ni aslanlar Adam alayhissalomni tuproqdan yaratdi. Ondan abimanidan paydo qildi. Ondan dastlabda otanglar Adam alayhissalomni tuproqdan yaratdi. Ondan uning avlodini arzimas suvning javhiri bo'lgan ma'nidan yaratdi. Ondan sizlarni ayoldan iborat bir juft qildi. Ya'ni Alloh taolo shafqat va marhamat qilib ayollarni bilan uns-ilfat ilishanlar uchun sizlarni o'z tuponlardan bir juft ayol qilib yaratdi. Har qanday ayolning homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emas. Ya'ni Alloh taolo uni bilib turuvchidir. Uningdan hech narsa Alloh taolo maxfiy qilmaydi. Hatto daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan biror sim yo'q. Mayli qorong'i yer ostidagi biror dona urug' bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yoziqlidir. Sura An'am 59-oyat. Har bir homildor ayolning qo'rsqidligini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, sadmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umri uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bajidonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'inib ketganligini
ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati eshib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. Allah maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir. Hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Ra'd surasi 8-9 oyatlar. Bu oyatlarning tafsiri yuqorida tafsili bayon qilindi. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi lavhul mahfuzda yozilgan. Ya'ni ba'zi odamlarga uzun umr ato qilinganligi Alloh taolo o'zi biladi. U Alloh taolaning dargohida, ya'ni lavhul mahfuzda yozilgandir. Chunki uning uzun umri lavhul mahfuzda Alloh taolaning ilmida yozilgan bo'lib, qisqartirilmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhu'ning Alloh taolaning har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi lavhul mahfuzda yozilgan, bu haqiqatan Allohga oson degan oyati haqida mundaq deganligini Avfi orqali rivoyat qilingan. Biror odamga uzun umr va hayotlik belgilangan ekan, u faqat o'ziga belgilangan umr bo'yicha yashaydi va uningga shu bo'yicha hukm qilindi. Uning umri cho'qim lavhul mahfuzda belgilanganing bo'yicha tugaydi. Undan eshib ketmaydi. Biror odamga qisqa umr va hayotlik belgilangan bo'lsa, u uzun umr ko'rilmaydi. Uning umri faqat lavhul mahfuzda yozilgan bo'lib tugaydi. Ana shu Allohning har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi lavhul mahfuzda yozilgan, bu haqiqatan Allohga osondir degan oyatining mazmunidir. Zakhok ibn Muzahim bu oyatning ma'nosi boshqa o'xshash tafsir qilindi. Ba'zi tafsirshunaslarning aytishicha, bu oyatning ma'nosi mundaqdir: har qanday odamning putilgan ajlining oz-ozdan yil-yil, oyma-oy, hafta-hafta, kunma-kun va soat-soat qisqarib manishining hammasi Alloh taologa ma'lumdir. Hammasi Alloh taoloning dargohidadir, ya'ni lavhul mahfuzda yozilgandir. Buni Ibn Jarir Abu Malikdan naql keltirib rivoyat qilgan. Buningga Sudi va Ata Xurasani qatorliqlarga qo'shilgan. Imom Nasai bu oyat karimning tafsirida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu din payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Kimki rizqning kengri bo'lishi, ajlining kechiktirishidan xursand bo'lgan bo'lsa, urug' tuqqanlariga sizlar rahim qilsin. Bu hadisni Imom Buxoriy, Muslim va Abu Davudlar rivoyat qilgan. Bu haqiqatan Allohga oson. Ya'ni har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishini bilish va barliq maxluqotlarning ahvolini tafsiliy bilish Alloh taologa o'ng'aydir va osondir. Chunki Alloh taolo barliq narsaning ahvolini bilib turdi. Hech narsa uningga yoshirin qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ikki dengiz, ya'ni dengiz bilan daryo o'xshash emas. Buning, ya'ni daryoning suvi tatliq, ta'mlik bo'lib, galdan siyliq o'tadi. Bu, ya'ni dengiz nihoyat ochiq, tuzliq. Ularning har ikkisidan yeng go'shtlarni, ya'ni baliqlarni yeysizlar. Dengizdan sizlar taqaydigan zibzunnat buyumlari, ya'ni unchi marjonlarni chiqarsizlar. Allohning ne'matini talab qilishinglar uchun, shukr qilishinglar uchun Allohning amri bilan yuk taq, yemak-ichmak qachlangan kemalarning dengizda to'lqin yerib ketayotganligini ko'rsan. Sura Fatir 12-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ne'matlari va mo'jizalari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan turli shaylarni yaratishidek buyuk qudratiga bandalarining diqqatini burash uchun mundaq bayonlarni o'ttirib qo'ydi. Dengiz bilan daryoni yaratdi. Suv tatliq va intayin sop bo'lgani yurtlardan, avod shaharlardan, sahrolardan va cho'llardan eqib o'tadigan, insonlarning suv bo'lgan ehtiyojini qondirib kelayotgan cho'ng kichik daryolardir. Daryolarning suvi tatliq bo'lg'achqa uni ichganda galdan siyliq o'tadi. Bu, ya'ni dengiz nihoyat ochiq, tuzliqdir. U cho'ng paraxotlar, kemalar mangadigan dengizdan iboratdir. Dengizning suvi tuzliq va har xil va zaharlik ochiq bo'ladi.
Şuna Allah Taala bu yani deniz nahayet açık tuzluqtur degan. Ondan Allah Taala mundaq deydi. Ularning har ikkilisidan yeng go'shtlarni, ya'ni beliqlarni yeysizlar. Dengizdan sizlar taqaydigan zinnat buyumlari, ya'ni unchi marjonlarni chiqirsizlar. Allah Taala bu haqda mundaq degan. Ulardan marvoyit bilan marjon chiqadi. Ey insonlar, jinlar, parvardigoringlarning qaysi ne'matlarini inkor qilasizlar? Rahman surasi 22-23 oyatlar. Allohning amri bilan yuk taq yemak-ichmak qachlangan kemalarning dengizda to'lqin yerib ketayotganligini ko'rsan. Mujohid bu oyatning ma'nosi to'g'risida mundaq deydi. Kemalar shamolni yerib mangadi. Faqat cho'ng kemalarla shamolni yerib mangalaydi. Alloh taolo mundaq deydi. Kemalarning sizlarga bo'ysundirilishi Allohning ne'matini talab qilishinglar uchundir. Ya'ni kemalarga o'ltirib tijorat bilan yurtdan yurtqa, shahardan shaharga safar qilsizlar. Bular shukr qilishinglar uchun sizlarga bo'ysundirib berildi. Ya'ni dengizdan iborat bu katta narsani sizlarga bo'ysundirib bergan Parvardigoringlarga shukr qilishinglar kerak. Sizlar dengizni xohlaganinglar bo'yicha ishlatalasizlar. Kiyimlar bilan qayerga berishni xohlasanglar shu yerga borasizlar. Hech qanday to'solg'uga uchramasdan Alloh taolaning qudrati bilan tinch amon safar qilsizlar. Alloh taolo haqiqatan osmonlardagi va zamindagi narsalarni sizlarga bo'ysundirib berdi. Buning hammasi Alloh taolaning sizlarga ato qilgan ne'mati va marhamatidir. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh kechini kunduzga kirgizdi. Kunduzni kechaga kirgizdi. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi joylar, fasllar bo'yicha navbatlashib turdi. Alloh kun bilan oyni bandalarining manfaatiga bo'ysundirib berdi. Har ikkilisi muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Podshohlik uningga xosdir. Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar qilchilik narsaga ega emas. Agar ularni chaqirsanglar, sizlarning chaqirganinglarni anglamaydi. Anglagan taqdirdami sizlarga javob qaytara olmaydi. Qiyomat kuni ular Allohga ularni sherik qilganliklarini inkor qiladi. Mushriklarning va ularning butlarining qiyomat kunidagi ahvolini hech ahdi sana hammadan xabardor zotdek, ya'ni Allohdek aytib berilmaydi. Sura Fatir 13, 14, 15, 13, 14 oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining hech narsaga ega bo'la olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolaning kechini qorong'ulik bilan kunduzni yo'riqligi bilan bo'ysundirishi Alloh taolaning tamomiy qudratini va buyuk podshohligini ko'rsatadigan dalillaridir. Alloh taolo birini qisqartib, yana birini uzartadi. Kuz bilan atiyat fasllarida kecha bilan kunduz barobar bo'ladi. Ondan Alloh taolo birini uzartib, yana birini qisqartadi. Yoz bilan qish fasllari almashib turadi. Ya'ni kecha bilan kunduzning uzun qisqa bo'lishi bilan fasllar navbatlashib turdi. Alloh kun bilan oyni bandalarining manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ya'ni osmonda nur chechib turadigan yulduzlarni va turg'un yulduzlarni bo'ysundirib berdi. Barliq yulduzlar muayyan o'lchamda puxta va qonunli chizilgan o'z o'q atrofida hamman bilguchi g'olib Alloh taolaning oldini ola o'rinlashtirishi bo'yicha harakat qilib turdi. Har ikkilisi muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Ya'ni buni qilgan zot ana shu buyuk parvardigordir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar, ya'ni o'zinglar gumon bilan Alloh taologa yaqin farishtalarning surati deb atab olgan butlaringlar, sheriklaringlar qilchilik narsaga ega emas. Ya'ni ular osmondan va zamindan hech narsaga ega emas. Agar ulardan chaqirsanglar, sizlarning chaqirganinglarni anglamaydi. Ya'ni Alloh taoloni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar sizlarning chaqirganinglarni anglamaydi. Chunki ular jonsiz jismlardir. Anglagan taqdirdami sizlarga javob qaytara olmaydi.
Ya'ni butlar ulardan talab qilgan narsalarning hech birini sizlarga berishga qodir bo'lolmaydi. Qiyomat kuni ular Allohga ularni shirik qilganliklarini inkor qiladi. Ya'ni ular sizlardan juda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'lolmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlarga ularning duosidan g'ofildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chog'da butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Ahqof surasi 5-6 oyatlar. Ular, ya'ni mushriklar izzatga erishish uchun, ya'ni butlarining shafoati bilan Allohning oldida izzatli bo'lishlari uchun Allohni qo'yib ilohlar, ya'ni butlarga cho'qindi. Ish ularning gumon qilganidek emas. Ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'lolmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi. Maryam surasi 81-82 oyatlar. Ishlarning oxirini, uning oqibatining qandoq bo'lganligini, hamma ishlarning Alloh taolaning dargohiga qaytadiganligini hech odam sana hammadan xabardor zotdek, ya'ni Allohdek aytib berolmaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Alloh taolo o'zi aytib beradigan, Alloh taolo haqiqatan amaliyotdan xabar qilguvchi, Alloh taolo xabar qilgan narsa cho'qim ish oshidu. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Alloh hammadan behojatdir, madihiga loyiqdir. Agar Alloh xolisa, sizlarni halok qilib o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas. Hech bir gunohkor odam birovning gunohini ustiga ololmaydi. Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga elishga chaqirsa, u yaqin tuqqan bo'lgan taqdirdami uning gunohidan ozroq narsani ustiga elib ololmaydi. Sen faqat Parvardigorni ko'rmay turib, uningdan qo'rqadiganlarni, namozni ado qiladiganlarni ogohlantirsan. Kimki gunohlardan poklandikan, u o'zi uchun poklangan bo'ladi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Sura Fatir 15, 16, 17, 18 oyat to'g'risida. İnsanlarning Alloh taologa muhtoj ekanligi qiyomat kuni har bir odamning gunohlarini o'z ustiga oladiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zidan boshqa hamma narsadan behojat ekanligini, butkul maxluqotlarning Alloh taologa muhtoj ekanligini va ularning Alloh taoloning oldida bosh egadiganligini xabar qilib mundoq deydi: Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Ya'ni insonlar ish amal bilan shug'ullanayotgan yoki aram olayotgan barliq vaqtlarida Alloh taologa muhtojdir. Alloh taolo ulardan mutlaq behojatdir. Alloh hammadan behojatdir, madihiga loyiqdir. Ya'ni hech sheriki yo'q, yolg'iz yegana Alloh taolo hammadan behojatdir. Jimi ishlarida, so'zlarida, oldin ola o'rinlashtirishida va shariat qonunlarini yo'l qo'yishda madihiga loyiqdir. Agar Alloh xolisa, sizlarni halok qilib, o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Ya'ni ey insonlar, agar Alloh taolo xolisa, sizlarni albatta yo'q qilib, o'rninglarga sizlardan boshqa kishilarni yaratadi. Bu Alloh taolo uchun nihoyat osondir. Bu Alloh taologa qiyin emas. Hech bir gunohkor odam qiyomat kuni birovning gunohini ustiga ololmaydi. Gunohi og'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga ilishga chaqirsa, ya'ni o'zining ustidagi gunohlarni yoki ba'zi gunohlarini ustiga ilishga ilib yordam qilishga chaqirsa, u yaqin tuqqan bo'lgan taqdirdami, hattoki uning otasi yoki o'g'li bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan ozroq narsani ustiga ilib ololmaydi. Ya'ni u kunda hamma odam o'z holi bilan bo'lib qoladi. Sen faqat Parvardigorni ko'rmay turib, uningdan qo'rqadiganlarni, namozni ado qiladiganlarni ogohlantirsan.
Ya'ni sen elib kelgan narsadan faqat Parvardigordan qo'rqadigan, u buyurgan ishni qiladigan tadbirlik va aqlli kishilarla o'z nasihat oladi. Kimki gunohlardan poklandikan, u o'zi uchun poklangan bo'ladi. Ya'ni kimki biror yaxshi amal qildikan, uning foydasi faqat uning o'ziga bo'ladi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Ya'ni oxir qaytadigan va panohlanadigan joy Alloh taolaning dargohidir. Alloh taolo nihoyatda tez hisob olg'uchidir. Har bir odamga amaliga yarasha mukofot va jazo beradi. Uning amali yaxshi bo'lsa, u yaxshilikka erishadi. Yomon ish qilgan bo'lsa, jazoga tortiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'r odam bilan ko'z soq odam, ya'ni kofir bilan mo'min barobar bo'lmaydi. Zulmat bilan nur, ya'ni botil bilan haq barobar bo'lmaydi. Soyi bilan issiq, ya'ni jannat bilan do'zax barobar bo'lmaydi. Tiriklar bilan o'liklar, ya'ni mo'min bilan kofirlar barobar bo'lmaydi. Alloh shubhisizki, Alloh haq da'vatni xohlagan kishilarga anglitadi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kofirlarga anglitolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Haqiqatan biz seni haq din bilan mo'minlarga xush xabar berguchi, kofirlarga ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Qandoqli bir mo'min bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Ular seni inkor qilsa, ulardan burun o'tgan ummatlarmi o'zlarining payg'ambarlarini inkor qilgan. Payg'ambarlar ularga urushi mo'jizalarni Ibrohim alayhissalomga nazil qilingan sahifalarga o'xshash sahifalarni, Tavrat, Injildek nurli kitoblarni ilib keldi. Andan kofirlarni jazoladim. Ularga bergan azobim qandoq ekan, ya'ni ular qandoq qattiq azob qildim. Sura Fatir 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 oyat to'g'risida. Mo'min bilan kofirning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ko'r odam bilan ko'z soq odamning, ya'ni ikkisining orasida intayin cho'ng farq bo'lganidek, zulmat bilan nurning, salqin bilan issiqning barobar bo'lmaganidek, ya'ni biri-biridan farqli, bir-biriga qaram-qarshi bo'lgan bu shaylar bir-biri bilan barobar bo'lganidek, tiriklar bilan o'liklarning barobar bo'lmaydiganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu misolda tiriklarni mo'minlarga, o'liklarni kofirlarga misol qilib ko'rsatdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: aslida o'lik, ya'ni kofir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan. Biz uning kishilar orasida hidoyat tepishga bir bergan Biz uning kishilar orasida hidoyat tepishga nur bergan. Bir odam zulmatda, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulmagan bir odam bilan o'xshashmi? An'am surasi 122-oyatning bir qismi. Kofirlar va mo'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va gazga o'xshaydi, yana bir firqa bo'lsa ko'z ko'radigan, quloq anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Sura Hud surasi 24-oyatning bir qismi. Mo'minning ko'zi haqni iymon nuri bilan ko'rdi, quloqi haqni anglaydi. U dunyo va oxiratda nurli to'g'ri yo'lga ustida minib, soy tashlab turgan, buloqlar iqib turadigan jannatlardagi isil turalg'i joyga yetib bordi. Kofir bo'lsa, haqni ko'rishdan ko'rdir, haqni anglashdan g'astur. U kufrning qorong'uligi ichida mangadi. Uningdan hargiz chiqolmaydi. Balki u dunyo va oxiratda ana shu gumrohlik va ozg'unlikning qorong'ulik ichida adashib yuriydi. Toki gumrohlik uni qizil haroratdan, badanning teshiklariga kirib ketadigan ateşlik shamoldan, ziyoda haroratlik qaynoq suvdan va qor tutundan bo'lgan salqinning emas, ko'rkamma emas, soydan tarkib topgan har turli qattiq azoblarga duchor qiladi. Shubhisizki, Alloh haq da'vatni xohlagan kishilarga anglitadi.
ya'ni xohlagan odamni dalil pokitni anglashga, uni qabul qilishga va uning bo'ysunishga muyassar qiladi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kofirlarga anglata olmaysan. Ya'ni kofirlik holatida o'lgandan keyin qabrlariga qo'yilib bo'lgan o'liklar hidoyatdan va uning qilingan da'vatdan manfaat ololmaganidek o'zlariga badbaxtlik putilib ketgan ana shu mushriklarni to'g'ri yo'lga boshlashga sening qudrating yetmaydi. Ularni sen hidoyat qilishga qodir bo'lolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Ya'ni sening ustunga faqat tabliq qilish va ularni kelgusidagi qattiq azobdan ogohlantirish vazifasi yuklangan. Alloh taolo xohlagan kishini gumroh qiladi va xohlagan kishini hidoyat qiladi. Haqiqatan biz seni haq din bilan mo'minlarga xushxabar berguchi, kofirlarga ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Qandaqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Ya'ni Odam avlodidan Alloh taolo tarafidan payg'ambar avatilmagan. Kufrdan iborat yomon illatlari va nachar xohishlari payg'ambarlarning da'vati orqali yo'qitilmagan bir ummat yo'q. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sen faqat bir ogohlantiruvchi, har qavmning bir hidoyat qilguvchisi, ya'ni payg'ambar bo'ladi. Ra'd surasi 7-oyatning bir qismi. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Ularning orasida Alloh hidoyat qilganlarmi bor, gumrohlikda tegishli bo'lganlarmi bor. Nahl surasi 36-oyatning bir qismi. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Ular seni inkor qilsa, ulardan burun o'tgan ummatlarmi o'zlarining payg'ambarlarini inkor qilgan. Payg'ambarlari ularga urushgan mo'jizalarni, keskin paketlarni, Ibrohim alayhissalomga nozil qilingan sahifalarga o'xshash sahifalarni, ro'shan bayon qilingan Tavrat, Injildek nurli kitoblarni ilib keldi. Andan kofirlarni jazoladim. Ya'ni mushundaq paketlar va mo'minlar turuqliq payg'ambarlar ular o'zlariga ilib kelgan haq dinni inkor qildi. Andan ularni qattiq azob oqibat bilan jazoladim. Ularga bergan azobim qanday ekan? Ya'ni ularga bergan dahshatlik, nihoyatda qattiq va ichinishli azobimning qanday bo'lganligini ko'rdingmi? Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rmamsankin, Alloh bulutdan yomg'ir yog'dirdi. Uning bilan turli rangarang mevalarni chiqardi. Shuningdek, Alloh tog'larni yaratdi. Tog'larning oq qizillari, har xil rangdagi yo'lliqlari va qop-qoralari bor. Shuningdek, insonlarni, hayvonlarni, chaqirpaylarni xilma-xil rangli qilib yaratdi. Allohning bandalari ichida Allohdan faqat olimlarla qo'rqadi. Alloh haqiqatan g'olibdir. Bandalari ichida tövbe qilganlarni mag'firat qilguchidir. Sura Fatir 27-28-oyat to'g'risida. Alloh taolaning to'liq qudratining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarining diqqatini bulutdan yog'dirgan yomg'ir suyidan har turli shaylarni yaratganligida o'zining mukammal qudratini ko'rsatadigan dalillarning borligiga buraydi. Alloh taolo yomg'ir orqali sariq, qizil, yeshil, oq va boshqa rangdagi rangarang mevalarni chiqardi. Xuddi bu mevalarning ranglari o'xshamagandek, ularning ta'mlari va puroqlari bir-biriga o'xshamaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: yer yuzida bir-biriga tutishang'u qit'alar bor va turli ne'matlar bor. Ko'p shoxlaq bo'lgan va ko'p shoxlaq bo'lmagan, bir urug'dan bir qancha tal unib chiqqan, bir urug'dan faqat bir tal unib chiqqan xo'rim daraxtlar bor. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'zisini ba'zisidan tamda ortiq qilamiz. Bularda tushungan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ra'd surasi 4-oyat.
Shuningdek, Alloh taolo har xil rangdagi tog'larni yaratdi. Tog'larning amaliyotda ko'rinib turgan oq qizillari, har xil rangdagi yo'lliqlari va qop-qoralari bor. Ya'ni bir-biriga tutishib ketgan uzun qop-qora tog'larmi bor. Shuningdek, insonlarni, hayvonlarni, chaharpaylarni xilma-xil rangli qilib yaratdi. İnsanlarning ichida habashlarga va negerlarga o'xshash terisi nihoyat qora bo'lgan qora tanliklar bor. Yevropaliklarga o'xshash terisi nihoyat oq bo'lgan oq tanliklarmi bor. Bek qorma emas, bek oqma emas, bug'doy o'ng arablarmi bor. Arablardan sal qariroq hindiylarmi bor. Alloh taolo bu vaqtda shuningdek insonlarni, hayvonlarni va chaharbaylarni xilma-xil rangli qilib yaratdi. Insonlarning ichida habashlarga va negerlarga o'xshash terisi nihoyat qora bo'lgan qora tanliklarmi bor. Yevropaliklarga o'xshash terisi nihoyat oq bo'lgan oq tanliklarmi bor. Bek qorma emas, bek oqma emas, bug'doy o'ng arablarmi bor. Arablardan sal qariroq hindiylarmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Tillarning ranglarning xilma-xil bo'lishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Buningda bilimli kishilar uchun haqiqatan nurg'un bilimlar alomatlar bor. Rum surasi 22-oyatning bir qismi. Shuningdek, hayvonlarning chaharpaylarning har xil rangliklar bor. Hatto bir xil jins va bir turdagi hayvonlardan har xil rangliklar bor. Uningdan aniqroq qilib aytganda, bir hayvonning ikki xil rangdan tarkib topganlari, ya'ni olchipar rangdagilari bor. Eng mahir yaratquchi Alloh taolo hikmat va qudrat jihatda ulug'dir. Shunga Alloh taolo bu mo'jiza xarakterlik bayondan keyin mundoq deydi: Allohning bandalari ichida Allohdan faqat olimlarni qo'rqadi. Ya'ni Alloh taolodan haqiqiy qo'rqadiganlar faqat Alloh taoloni haqiqiy ravishda tonigan olimlardir. Chunki hammadan buyuk, har narsa qodir, hamma bilguchi esil sifatlar va chiroyli ismlar bilan sifatlangan zot Alloh taoloni tonigan siri uni tonish mukammallashidir va uni bilish texam cho'nqirlashidir. Shuning bilan Alloh taolodan qo'rqish texam qattiq, texam ziyod bo'ladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning Allohning bandalari ichida Allohdan faqat olimlarni qo'rqadi degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ular Alloh taolaning har narsa qodir ekanligini bildiganlardir. Ibn Abbosning yana mundoq deganligini rivoyat qilingan. Mehribon Alloh taolaning bandalari ichida Alloh taolani tonigan kishi Alloh taolaga hech narsani shirik qilmagan, Alloh taolo halol qilgan narsani halol, harom qilgan narsani harom deb bilgan, Alloh taolani vaz nasihatlarini esida ching saqlagan, Alloh taologa cho'qim uchrashadiganligiga va Alloh taolaning uningdagi amaliga yarasha hisob oldiganligiga chin dilidan ishongan kishilardir. Said ibn Jubayr mundoq deydi: Alloh taoladan qo'rqish sen bilan g'olib va buyuk Alloh taologa osiylik qilish orasida to'solg'i bo'lib tura oladi. Hasan Basri mundoq dedi: Haqiqiy olim Alloh taoladan, Alloh taolani ko'rmay turib qo'rqqan, Alloh taolo rag'batlantirgan narsani qo'lga keltirishga hevasmand bo'lgan, Alloh taolo g'azablangan narsadan yiroq bo'lgan kishidir. Ondan Hasan Basri mundoq bu oyatni o'qidi: Allohning bandalari ichida Allohdan faqat olimlarni qo'rqadi. Alloh haqiqatan g'olibdir. Bandalar ichida tavba qilganlarni mag'firat qilg'uchidir. Sufyan Savri, Abu Hayyan Taymiddin bir odamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Olimlar uch turlik bo'ladi. Biri Alloh taolani tonigan va Alloh taolaning amr farmonlarini bilgan olimdir. Yana biri Alloh taolani tonigan, biroq Alloh taolaning amr farmonlarini bilmagan olimdir. Uchinchisi Alloh taolaning amr farmonlarini bilgan, lekin Alloh taolani tonimagan olimdir. Alloh taolani tonigan va Alloh taolaning amr farmonini bilgan olim Alloh taoladan qo'rqadi. Alloh taolo yo'lga qo'ygan chek-chegara va belgilanmalarni, farzlarni biladi. Alloh taolani tonigan, biroq Alloh taolaning amr farmonini bilmagan olim Alloh taoladan qo'rqadi. Biroq u
Allah Taala yo'l qo'ygan chek-chegara va belgilanmalarni, farzlarni bilmaydi. Allah Taalaning emir farmonini bilgan, lekin Allah Taalani tanımagan alim Allah Taala yo'l qo'ygan chek-chegara va belgilanmalarni, farzlarni biladi. Afsuski, o g'olib va buyuk Allah Taaladan qo'rqmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, Allah'ның kitabını tilavet qilib turadiganlar, namozni ado qiladiganlar kasod bo'lmaydigan tijoratni umid qiladi. Biz rizq qilib bergan narsalarni Allah'ның roziligi uchun yo'shurun va oshkora sarf qiladigan kishilarga Allah ajrlarini to'liq beradi va marhamatidan ularga oshirib beradi. Allah haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'ichidir. Az yaxshilikqa ko'p savob bergichidir. Sura Fatir 29-30 oyat to'g'risida. Musulmonlarning oxirat uchun tijorat qiluvchilar ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mo'min bandalarining kitobini tilovat qiladiganligi, Allah Taolaga iymon etadiganligi, namoz o'qiydiganligi, Allah Taala ularga rizq qilib bergan narsalardan belgilangan vaqtlarda Allah Taolaning roziligi uchun kech-kunduz yo'shurun va oshkora holda sarf qilish qatorliq yaxshi ishlarni qiladiganligidan xush xabar berdi. Ular kasod bo'lmaydigan tijoratni umid qiladi. Ya'ni Allah Taolaning dargohidan cho'qim erishadigan savobni umid qiladi. Ularga Allah ajrlarini to'liq beradi va marhamatidan ularga oshirib beradi. Ya'ni ularga ularning qilgan yaxshi amallarining savobini to'liq beradi va uni ularga ularning xayolidan kechib boqmagan darajada aslab oshirib beradi. Allah haqiqatan mo'min bandalarining gunohlarini nihoyat mag'firat qilg'ichidir. Az yaxshilikqa ko'p savob bergichidir. Bismillahirrohmanirrohim. Biz vahiy qilgan kitob, ya'ni Qur'on haqdir. Ilgirki kitoblarning rostligini isbotlag'uchidir. Allah haqiqatan bandalarini to'liq bilguchidir, ko'rib turg'uchidir. Sura Fatir 31-oyat to'g'risida. Qur'onning Allah Taolaning haq kitobi ekanligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Sana biz vahiy qilgan kitob, ya'ni Qur'on haqdir. Ilgirki kitoblarning rostligini isbotlag'uchidir. Ya'ni bu kitob ilgirki kitoblarni tasdiqlaydi. Shundaqla o kitoblarning olimlarning Parvardigori tarafidan nozil qilinganligini tantanalik holda jakarlaydi. Allah haqiqatan bandalarini to'liq bilguchidir, ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Allah Taala ularning ahvolidan to'liq xabardordir. Bandalari ichida kimning Allah Taolaning yaxshiliklariga erishishga eng haqli ekanligini ko'rib turg'uchidir. Shu Allah Taala payg'ambarlarni va buyuk elchilarni darajada insonlarning hammasidan ustun qildi. Payg'ambarlarning ba'zisidan ustun qildi. Ba'zisining darajasini yuqori qildi. Muhammad alayhissalomning darajasini barliq payg'ambarlarning darajalaridan yuqori qildi. Hamma payg'ambarlarga Allah Taolaning rahmati va omonligi bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan biz kitob, ya'ni Qur'onni bandalarimizdan biz tanlagan kishilarga miros qilib berdik. Ularning ba'zisi o'ziga zulm qilg'uchidir. Ya'ni Qur'onni tilovat qilgan bilan amal qilmaydi. Ba'zisi o'tiraholdir. Ya'ni ko'p chog'larda Qur'onga amal qilib, qisman chog'larda amal qilmaydi. Va ba'zisi Allohning izni bo'yicha yaxshi ishlarni qilishga oldirg'uchidir. Ana shu katta marhamatdir. Sura Fatir 32-oyat to'g'risida. Qur'onga varislik qiluvchilarning 3 turlik bo'lganligi to'g'risida. Ondan biz kitob, ya'ni Qur'onni bandalarimizdan biz tanlagan kishilarga miros qilib berdik. Ular Muhammad alayhissalomning ummatidir. Ondan Allah Taala ularni 3 turga bo'lib mundaq deydi: Ularning ba'zisi o'ziga zulm qilg'uchidir. Ya'ni ular farz amallaridan ba'zilarini to'liq ado qilmaydi. Harom qilingan ba'zi ishlarni qilib jinoyat o'tkazadi. Ba'zisi o'tirholdir. Ya'ni ular farz amallarni o'z joyida to'liq ado qiladi. Harom qilingan ishlarni qilishdan saqlanadi. Qisman chog'larda mustahab, ya'ni islom dinida yaxshi deb qaralgan ishlarni va payg'ambar alayhissalomning sunnatini qilmay qoladi.
Ular qisman chaqlarda makruh, ya'ni islom dinida yoqtirilmaydigan ba'zi ishlarni qilib soladi va ba'zisi Allohning izni bo'yicha yaxshi ishni qilishga oldirg'uchilardir. Ular farz amallarni, mustahablarni ado qiladi. Harom qilingan va makruh qilingan ishlarni qilishdan saqlanadi. Makruh ishlarga yo'liqib qolmasligi uchun mubah, ya'ni qilsin bo'ladigan, qilmasin bo'ladigan ba'zi ishlardanmi saqlanadi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning Alloh taolaning "Ondan biz kitob, ya'ni Qur'onni bandalarimizdan biz tanlagan kishilarga miros qilib berdik" degan oyati haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular Muhammad alayhissalomning ummatidir. Alloh taolo ularga o'zi nozil qilgan hamma kitobni miros qilib berdi. Ulardan o'zlariga zulm qilganlar mag'firat qilindi. O'tirhal yo'l tutganlardan oson hisob ilindi. Yaxshi ishlarni qilishga oldirganlar hisob ilinmasdan jannatga kirdi. Abu Qasim Tabrani Ibn Abbosdan payg'ambar alayhissalomning ma'lum bir kuni mundoq deganligini rivoyat qilgan. Ummatimdan cho'ng gunoh qilganlarga men shafaat qilaman. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq deydi: yaxshi ishlarni qilishga oldiruvchi jannatga hisob ilinmasdan kirdi. O'tirhal yo'l tutquchi jannatga Alloh taolaning marhamati bilan kirdi. O'ziga zulm qiluvchi va a'rob ahli, ya'ni jannat bilan do'zax orasidagi to'sma ustida qolganlar jannatga Muhammad alayhissalomning shafaati bilan kirdi. Shundaqli salaf ulamolaridan bir qancha kishining rivoyat qilishicha, o'ziga zulm qiluvchi bu ummatdan Qur'onga varislik qilishga tanlanganlarning ichidan bo'lib, ishlariga qing'irlik aralashib qolgan, dinda cheklangan ba'zi ishlarni qilib solgan, shariat ahkomlarini to'liq ado qilishda kamchilik o'tkazgan odamlardan iboratdir. Aytilishicha, o'ziga zulm qiluvchi bu ummat Qur'onga varislik qilishga tanlanganlar emasdir degan qarashmi bor. To'g'risi, o'ziga zulm qiluvchi kishi bu ummatdami bor. Olimlarning fazilati to'g'risida. İnsanlar ichidan bu ne'matga, bu marhamatga eng haqli kishilar olimlardir. Ularning fazilati hadisda mundoq sifatlangan. Imom Ahmad Qays ibn Kasirning mundoq deganligini rivoyat qilgan. Madinadan notanish bir odam Damashqdagi Abu Darda radhiyallohu anhuning yoniga keldi. Abu Darda uningga: "Qarindishim, bu yerga nemish bilan kelding?" dedi. U: "Men sening payg'ambar alayhissalomdan bir hadisni rivoyat qilganligingni angladim. Men shu hadisni sendan anglash uchun keldim" dedi. Abu Darda: "Sen tijorat uchun keldingmi?" dedi. U: "Yo'q" dedi. Abu Darda: "Bir hojat uchun keldingmi?" dedi. U: "Yo'q" dedi. Abu Darda: "Sen faqat mush bir hadisni anglashni talab qilib Madinadan bu yerga keldingmi?" dedi. U: "Ha" dedi. Abu Darda radhiyallohu anhu: "Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim. Kimki ilm talab qilib safarga chiqsa, Alloh taolo u kishini jannatning yo'liga mang'uzidi. Farishtalar haqiqatan ilm talab qilg'uchi uchun rozilik va hurmat bildirib qanotlarini yoydi. Osmonlardagi va zamindagi jonliqlar, hatto beliqlarmi olimga albatta mag'firat talab qiladi. Olimning ibodat qiluvchidan ortiqchiligi oyning boshqa yulduzlardan ortiq bo'lganiga o'xshash bo'ladi. Ya'ni oy boshqa yulduzlarga qaraganda shu qadar nurli bo'lganidek, olimmi insonlarning dillarini ilm nuri bilan yoritadigan darajasi shu qadar yuqori bo'lgan odam hisoblandi. Olimlar haqiqatan payg'ambarlarning varisidir. Payg'ambarlar oltin yoki kumush miros qoldirgan emas, balki ilmni miros qoldirgan. Kimki ilm olsa, u o'z nasibasini to'liq olgan bo'ladi, dedi. Bu hadisni Abu Davud, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ular hamisha turadigan jannatlarga kirdi. Ular jannatlarda oltin bileziklarni, marvoyitlarni taqaydi. Ularning kiyimi ipakdan bo'ladi. Ular aytdi: "Jimi hamdu sana bizdan g'am qayg'uni ketkizib etgan Allohga mansubdir. Bizning Parvardigorimiz haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Alloh marhamatidan bizni jannatda turg'izdi. Jannatda biz hargiz jafo tortmaymiz, hargiz charchamaymiz."
Sura Fatir 33, 34, 35 ayet to'g'risida. Alloh taolo bandalari ichidan olamlarning parvardigori tarafidan nozil qilingan kitob Qur'onni miros qilib berishga tanlagan ana shu kishilarning qiyomat kunidagi jannatlar ekanligini, ya'ni ular qiyomat kuni g'olib va buyuk Allohning dargohiga kelganda mangu turadigan jannatlarga kiradiganligini xabar qiladi. Ular jannatlarda oltin bileziklarni, marvoyitlarni taqaydi. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mo'minning taqgan zinnat buyumlari tahorat suyi yetgan yergacha yetadi. Ularning jannatlarda kiyadigan kiyimi ipakdan bo'ladi. Shunga erlarga dunyoda ipakdan kiyim kiyish cheklangan. Alloh taolo uni ularga oxiratda kiyishni halol qilib berdi. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kim dunyoda ipakdan kiyim kiysa, uni oxiratga kelmaydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Ipak dunyoda kofirlar uchun, oxiratda sizlar, ya'ni mu'minlar uchundir." Ular aytdi: "Jami hamdu salam bizni g'am qayg'uni ketkizib o'tgan Allohga mansubdir." Ya'ni Alloh bizdagi qo'rqinch va andishlarni ketkizib, biz qo'rqib va hazar aylab kelayotgan dunyo va oxiratning g'am qayg'ularidan rohatga chiqardi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalar mundoq deydi: Alloh ularning nurg'un gunohlarini mag'firat qiladi. Az yaxshiliklariga ko'p savob ato qiladi. Alloh marhamatidan bizni jannatga turg'izdi. Ular aytdi: Alloh bizga jannatdagi bu darajani, bu oliy o'rinni o'z marhamati, yaxshiligi, rahmati yuzidan berdi. Undaq bo'lmaganda bizning yaxshi amallarimiz bizni bundaq isil o'ringa erishtirolmaydi. İmam Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlardan biringlarning amali uni hargiz jannatga erib kirolmaydi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, senmi shundaqmi?" deb so'raganda, payg'ambar alayhissalom: "Menimi ilib kirolmaydi. Men faqat Alloh taolaning o'z rahmati va fazli ichiga ilib jannatga kirgizadi" deb javob berdi. Jannatda biz hargiz jafo tortmaymiz, hargiz charchamaymiz. Ya'ni ularga jismoniy va ruhiy jihatdan hargiz harqinlik yetmaydi. Chunki ular dunyodagi chog'larida amal ibodatga berilgan edi. Jannatga kirish bilan tang ularning ustidagi shariat takliflari amaldan qoldiriladi. Ular mangulik va doimlik rohatga chiqadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: O'tganki kunlarda, ya'ni dunyodagi chog'larida yaxshi amallarni qilganliginglar uchun xushal-xuram yanglar, ichinglar deyiladi. Haqqa surasi 24-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Kofirlar do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ularning o'lib aram tepib qolmaslik uchun jonlari ilinmaydi. Ulardan azobmo yengiltilmaydi. Kufrda haddidan oshgan har insonni ana shundoq jazolaymiz. Ular do'zaxda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib tovlaydi. Alloh aytadiki: "Sizlarga umringlarni uzun qilib, vaznasat oldigan odam vaznasat olg'udek vaqt bermadimmi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi-ku. Endi azob tetinglar. Zolimlarga hech qanday yordam berguchi yo'q." Sura Fatir 36-37 oyat to'g'risida. Kofirlarga berilgan jazo va ularning jahannamdagi ahvoli to'g'risida. Buyuk va yuksak Alloh baxtli kishilarning ahvolini bayon qilgandan keyin uningga ulabla badbaxt kishilarning ahvolini bayon qilishga boshlab mundoq deydi: Kofirlar do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ularning o'lib aram tepib qolmaslik uchun jonlari ilinmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Do'zaxda u o'lmaydi va obdan yashamaydi. Taha surasi 7-oyat. İmam Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Do'zaxga kirgan ahli do'zaxlar do'zaxda o'lmaydi va obdan yashamaydi. G'olib va buyuk Alloh yana mundoq deydi: Ular, ya'ni kuffarlar, do'zaxga muvakkal farishtaga: "Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb tovlaydi. Malik: "Sizlar azobga qolasizlar" deydi. Zuhruf surasi 77-oyat. Ular ana shu ahvolda turib, o'lsak aram topamiz deb o'ylaydi, lekin ular uchun o'lishga hargiz yo'l yo'qdir.
Ularning o'lib aram tep qolmasligi uchun jonlari ilinmaydi. Ulardan azob va yenikitilmaydi. Alloh bu vaqtda yana mundoq deydi: Gunohkorlar, ya'ni kuffarlar haqiqatan do'zax azobida mangu qoluvchilardir. Ulardan azob birdamma yenikitilmaydi. Ular do'zaxda har qanday yaxshilikdan umidsizlardir. Zuhruf surasi 74-75-oyatlar. Jahannamning o'ti pastlab qolsa, ularga o'tni texim yolqinjitimiz. Isro surasi 97-oyat. Ularga aytimizki, tetinglar, sizlarga faqat azobni ziyoda qilamiz. Naba surasi 30-oyat. Kufrda haddidan oshgan har insonni ana shundoq jazolaymiz. Ya'ni mana bu Parvardigorga kofir bo'lgan va haqni inkor qilgan har bir insonga beriladigan jazodir. Ular do'zaxda butun ovozlari bilan g'olib va buyuk Allohga zarlanib, Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib tovlaydi. Ya'ni ular burungi amallardan boshqa amallarni qilish uchun dunyoga qaytishni yenilib so'raydi. Buyuk Parvardigor agar ularni dunyoga yurtiga qaytargan taqdirdami, ularning cho'qim to'silgan ishlarni yana qildiganligi. Ularning boshqa amallarni qilsak degan so'zlarida cho'qim yolg'onchilardan ekanligini albatta obdan bildi. Shunga ularning savoliga javob bermaydi. Alloh taolo ularning aytgan so'zlari haqida xabar berib mundoq deydi: Dunyoga qaytishga yo'l bormidi? Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni birda bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliq butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. G'ofir surasi 12-oyat. Ya'ni Alloh sizlarning dunyoga qaytish haqidagi talabinglarga unamaydi. Chunki sizlar Alloh sizlarni to'sgan ishlarni qilatdinglar. Agar sizlar dunyoga qaytarilgan taqdirdami, cho'qib cheklangan ishlarni yana qilasizlar. Buni Alloh obdan biladi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Sizlarga umringlarni uzun qilib, vaz-nasihat oldigan odam vaz-nasihat olg'udak vaqt bermadimi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi-ku. Ya'ni dunyoda uzun yashamadinglarmi? Agar sizlar haq bilan manfaat olgan odam bo'lgan bo'lsanglar, sizlar dunyoda yashagan muddatda uningdan cho'qim manfaat olgan bo'lardinglar. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Alloh taolo umrni uzun qilgan bandiga haqiqatan gunohlaridan tavba qilishga fursat berdi. Toki u 60 yoki 70 yoshga kirguncha yashadi. Alloh taolo uningga haqiqatan fursat berdi. Imom Buxoriy bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shundoq rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: G'olib buyuk Alloh insonga uning umrini uzun qilib, gunohlariga tavba qilg'idek fursat berdi. Toki u 60 yoki 70 yoshga kirguncha hayot kechirdi. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Alloh taolo kimga 60 yoshga kirguncha uzun umr bersa, uningga haqiqatan uzun umr ko'rgan muddatda gunohlaridan tavba qilish uchun yetarli fursat bergan bo'ladi. Bu hadisni Imom Ahmad va Nasai rivoyat qilgan. Ya'ni 60 dan 70 yoshgacha bo'lgan umr Alloh taolaning bandalariga gunohlaridan tavba qilishga fursat bergan va ulardagi illatlarni tugitadigan umr bo'lganligi uchun Muhammad alayhissalomning ummatining ko'p sondagilarning umri taxminan 60 dan 70 yosh atrofida bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qilindi: Ummatimning umrlari 60 dan 70 yoshgacha araliqda bo'ladi. Ularning oz bir qismi bu yoshda uzun umr ko'rdi. Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi-ku. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ikrama, Abu Ja'far, Vaqir radhiyallohu anhu, Qatada va Sufyan ibn Uyayna qatorliqlar bu oyatni sizlarga qiyinlikdan iborat ogohlantiruvchi yetdi-ku deb tafsir qildi. Sudi va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatni sizlarga Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalom keldi-ku deb tafsir qilgan. Ibn Zayd
tövendeki ayetini o'qigan. Bu ya'ni Muhammad alayhissalom ilgirki ogohlantiruvchilarning jumlasidan bo'lgan bir ogohlantiruvchidir. Najm surasi 56-oyat. Şeyban Qatadadan qilgan Alloh taolo ularga uzun ömür berganligi va payg'ambarlarni avatganligi bilan ularga yaxshi amal qilish fursati berganligi uchun pakat ko'rsatdi degan rivoyatga asoslanganda Ibn Zaydning tafsiri to'g'ridir. Ibn Jarirmo buni to'g'ri deb qaragan. Sudi va Ibn Zaydning tafsirining to'g'riligini tövendeki oyatdan ko'rilishga bo'ladi. Ular ya'ni kuffarlar do'zaxga muvakkal farishtaga: "Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb to'g'laydi. Malik, sizlar azobda cho'qim qolasizlar deydi. Biz sizlarga haqiqatan haq dinni keltirdik va lekin sizlarning ko'pchiliginglar haq dinni yomon ko'rguchilardir. Zuhruf surasi 77-78-oyatlar. Ya'ni biz sizlarga haq dinni payg'ambarlarning tillari orqali bayon qildik. Sizlar onundan bosh tortdinglar, onun qarshilik qildinglar. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isro surasi 15-oyat. Do'zaxqa har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxqa muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odam vahiydan bir narsa nazil qilgan yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik deydi. Mulk surasi 8-9-oyatlar. Hamda azobni tetinglar. Zalimlarga hech qanday yordam bergich yo'q. Ya'ni sizlar dunyodagi chaqanlarda payg'ambarlarga qarshilik qilgan qilmishinglarning jazosini uchun do'zaxning azobini tetinglar. Bugun sizlar tortayotgan azob oqibatdan bo'yninglarga silingan taqoq va zincirlerden qutquzishga hech yordam berguchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah haqiqatan osmonlardagi va zimindagi g'aybni bilguchidir. Allah haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir. Allah sizlarni ziminda o'rinbosarlar qildi. Kimki kafir bo'ldikan, uning kufrining ziyni o'zik bo'ladi. Kafirlarning kufri Parvardigorning dargohida faqat g'azabni ziyoda qiladi. Ya'ni ularning kufri ularni Allohning rahmatidan texim yiroqlashtirdi. Kafirlarning kufri ularga faqat halokatni ziyoda qiladi. Sura Fatir 38-39-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining osmonlardagi va zimindagi g'ayb narsalarni, dillardagi yoshirin sirlarni, qalblaridagi maxfiyatliklarni bildiganligini xabar qiladi. Allah kelgusida har bir odamga amaliga yarasha mukofot va jazo berdi. Allah sizlarni ziminda o'rinbosarlardan qildi. Ya'ni bir qavm o'zidan ilgirki qavmlarga, bir ummat o'zidan ilgirki ummatlarga o'rinbosar bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sizlarni ziminning o'rinbosarlari qilganlar kim? Naml surasi 62-oyat. Kimki kafir bo'ldikan, kufrning zini uning o'ziga bo'ladi. Ya'ni uning uvoli boshqalarga emas, faqat o'ziga yonadi. Kafirlarning kufri Parvardigorning dargohida faqat g'azabni ziyoda qiladi. Ya'ni ular kufrlik qilishni davom qilgan sari Alloh taolo ularga texmo qattiq g'azablandi. Ular kufrda davom qilgan sari o'zlarini va xotin bolalarini qiyomat kuni ziyonga uchratadi. Mu'minlar bo'lsa tamoman uning aksicha bo'ladi. Ulardan birining umri uzun bo'lgan sari va qilgan amali yaxshi bo'lgan sari jannatdagi darajasi va o'rni yuqori ajri ziyoda bo'ladi. Uni yaratquchisi olamlarning Parvardigori Alloh yaxshi ko'rdi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, aytib beqinglarcha, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar nima bilan cho'qinishga loyiq bo'ldi? Bana aytib beringlarki, ular zimindan nimalarni yaratdi? Ya ular osmonlarni Allah bilan birlikda yaratdimi? Ya ularga biz bir kitob bergan bo'lib, ular shu kitobdagi ro'shan dalillarga asoslanamdi? Hargiz undaq emas. Zalimlar bir-biriga faqat yolg'onni va'da qilishidi. Allah haqiqatan osmonlarni va ziminni qudrati va go'zal hikmati bilan tushib ketishdan to'xtatib turdi.
Agar ular tushib ketsa, ularni hech ahdi to'xtatib turolmaydi. Allah haqiqatan halimdir. Ya'ni kuffarlar azobga tegishlik bo'lsa-mu, ularni jazolashga aldirab ketmaydi. Nihoyatda mag'firat qilg'uchidir. Sura Fatir 40-41 oyat to'g'risida. Butlarning ojiz ekanligi va Alloh taolaning qudratining kattaligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni mushriklarga mundaq deyishga buyurdi. Aytqinki, aytib beqinglarcha, sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlaringlar nima bilan cho'qinishga loyiq bo'ldi? Menga aytib beringlarki, ular zamindan nimalarni yaratdi? Ya ular osmonlarni Alloh bilan birlikda yaratdimi? Ular uningdan hech narsani yaratqani yo'q. Ular qilchilik narsiga ega emas. Ya ularga biz bir kitob bergan bo'lib, ular shu kitobdagi ro'shan dalillarga asoslanamdi. Ya'ni yoki biz ularga bir kitob nazil qilgan bo'lib, ular shu kitob bo'yicha shirik va kufrdan so'z ochamdi. Ish hargiz undaq emas. Zalimlar bir-biriga faqat yolg'onlar va'da qilishidi. Ya'ni ular Alloh taolani qo'yib butlariga cho'qinishda faqat nafs xohishlariga, havoyi havaslariga va o'zlarining quruq orzulariga agishidi. Ular agishayotgan narsa soxta, botil va yolg'ondan boshqa narsa emas. Alloh taolo bu oyatda o'z buyruqlari va ularning orzusidagi Alloh o'rinlashtirgan bir-birini tortadigan tortish kuchi orqali osmonlar va zaminning bir xil qonuniyatda mavjud bo'lib turishidan iborat buyuk qudratidan xabar qilib mundaq deydi. Allah haqiqatan osmonlarni va zaminni qudrati va go'zal hikmati bilan tushib ketishdan to'xtatib turdi. Bu haqda g'olib va buyuk Alloh yana mundaq deydi. Osmonlarning zaminga tushib ketmaslik uchun Alloh osmonni to'xtatib turdi. Faqat Allohning izni bilan osmonlarning qiyomat bo'lgan chog'da tushib ketishi buningdan mustasno. Haj surasi 65-oyat. Allah'ның osmon zaminni o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Ondan Allah qabrlarda ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Rum surasi 25-oyat. Agar ular, ya'ni osmon bilan zamin tushib ketsa, ularni hech ahdi to'xtatib turolmaydi. Ya'ni ularni o'zlarining harakat qonuniyatida davomli qoldirishga Alloh taoladan boshqa hech kim qodir bo'la olmaydi. Shundoq turuqliq Alloh mehribon, halimdir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh bandalarining o'ziga kafir bo'lganligini, asiylik qilayotganligini ko'rib tursa-mu, ularga mehribonlik qilib, ularning umrini uzun qiladi. Tavba qilish uchun fursat beradi, jazosini kechiktiradi. Uni jazolashga aldirab ketmaydi. Bir qismlarining ayblarini yo'shiradi va gunohlarini mag'firat qiladi. Alloh nihoyat halimdir. Ya'ni kuffarlar azobga tegishli bo'lsa-mu, uni jazolashga aldirab ketmaydi. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qattiq qasam ichishdi. Ularga ogohlantiruvchi kelgan chog'da hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Bundaq bo'lishi ularning zaminda takabburlik qilganliklari va hiyla-mekr ishlatganliklaridandir. Hiyla-mekrning vaboli faqat hiyla-mekr ishlatgan odamning o'ziga bo'ladi. Ular faqat ilgirki ummatlarga qo'llanilgan Allohning ularni halok qilish va jazolashdan iborat yo'lni kutadi. Allohning mahluqotlar ustida qo'llangan yo'lida hargizmi hech qanday o'zgarishni ko'rmaysan. Allah yo'lida hargiz yetkilishni-mi, ya'ni azobga tegishli bo'lganlar ustidan boshqalarning ustiga yetkilishni ko'rmaysan. Sura Fatir 42-43-oyat to'g'risida. Kafirlarning o'zlariga bir ogohlantiruvchining kelishini umid qilganligi, ularga ogohlantiruvchi kelgan chog'da uni inkor qilganligi to'g'risida.
Allah Taala Quraysh ahli va arablarning o'zlariga payg'ambar avatilishdan ilgari o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa har qanday ummatga, ya'ni payg'ambarlar avatilgan barliq ummatlarga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganligi bilan Allohning nomida qattiq qasam ichganligidan xabar qiladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Mening Qur'on nazil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga kitob nazil qilingan, ularning o'qigan kitoblaridan bizning zotli xabarimiz yo'q demaslikinglar uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nazil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'ladiq demaslikinglar uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan pokit, hidoyat, rahmat nazil bo'ldi. Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? An'am surasi 156-157 oyatlar. Ular ya'ni Quraysh kuffarlari hamisha agar bizda burunqilarninkidek, ya'ni o'tganki ummatlarning kitoblaridek bir kitob bo'lsa edi, albatta Allohning ixlosmand bandalari bo'ladiq deydi. Ular uni, ya'ni Qur'onni inkor qilishdi. Ular uzoq qolmay kufrning oqibatini biladi. Saffat surasi 167-oyatdan 170-oyatgacha. Allah Taala mundaq deydi: Ularga ogohlantiruvchi, ya'ni Muhammad alayhissalom o'ziga nazil qilgan buyuk kitob Qur'onni elib kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Ya'ni ular Qur'onni inkor qilganligi uchun kufrisiga kufr qo'shildi. Ondan Allah Taala sababini bayon qilib mundaq deydi: Bundaq bo'lishi ularning ziminda takabburlik qilganligi va hilmikir ishlatganligidandir. Hilmikirning vabali faqat hilmikir ishlatgan odamning o'ziga bo'ladi. Ya'ni uning vabali boshqalarga emas, faqat ularning o'ziga yonadi. G'olib va buyuk Allah yana mundaq deydi: Ummatlarga qo'llanilgan, ya'ni ularning Allohning payg'ambarlarini inkor qilganliklari va Allohning amr farmoniga xiloflik qilganliklari uchun Allohning ularni halok qilishi va jazolashdan iborat yo'lini kutadi. Allohning mahluqotlar ustida qo'llangan yo'lida hargizmi hech qanday o'zgarishni ko'rmaysan. Balki bu jarayon bu har qanday haqni inkor qilg'uchiga tutgan yo'lidir. Allah yo'lida hargiz yutkilishni ko'rmaysan. Allah haqni inkor qilg'uchiga tutgan yo'lidir. Allah yo'lida hargiz yutkilishni ko'rmaysan. Allah bir qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uning qarshi turg'il bo'lmaydi. Ularga azobni dafi qilgan Allohdan boshqa egim bo'lmaydi. Ra'd surasi 11-oyat. Ya'ni ularni hech kim Allohning azobidan qutqiza olmaydi va ularga keladigan azobni to'sib qola olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ziminda sayr qilib, ulardan ilgirkilar, ya'ni halok bo'lgan ummatlarning oqibatining qandoq bo'lganligini ko'rmadimi? Ular ya'ni o'tganki ummatlar bulardan texim kuchli edi. Osmonlardagi va zimindagi hech narsa Allohni ilojsiz qoldira olmaydi. Allah haqiqatan hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Agar Allah insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egsini qo'ymagan bo'ladi. Va lekin Allah ulardan hisob ilishni muayyan vaqtgacha ta'xir qildi. Ulardan hisob ilishning vaqti yetib kelganda ularning amallariga qarab jazo beradi. Allah haqiqatan bandalarini ko'rib turg'uchidir. Sura Fatir 44-45-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarni inkor qilishning yomon oqibatlarining bayoni to'g'risida. Ya'ni ey Muhammad, sen ilib kelgan payg'ambarlikni inkor qilgan shu kofirlarga aytqinki, sizlar ziminda sayr qilinglar. Ondan payg'ambarlarni inkor qilganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga va Alloh taolaning ularni qandoq halok qilganligiga qaranglar. Makka kofirlari mo shundoq oqibatga qoladi. Ularning, ya'ni Alloh taolo halok qilganlarning turalg'i joylari bo'sh qoladi. Ularning erishgan to'liq kuch-quvvati, son va qurol yaroqdagi ustunligi, boyliqlari va bolalarining ko'p bo'lishi qatorliq ne'matlari ulardan tortib olindi. Allohning azobi kelgan chaqda u narsalari hech narsaga asqatmadi. U narsalar ulardan Allohning azobidan hech narsani to'sib qola olmadi.
Chunki Alloh osmonlarda va zaminda biror narsaning vujudga kelishini iroda qilsa, hech narsa Alloh taoloni ilojisiz qoldira olmaydi. Alloh haqiqatan hammani, ya'ni jimi mavjudotlarni bilguchidir, hammaga qodirdir. Jazolashni kechiktirishning hikmati to'g'risida. Agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi. Ya'ni yer yuzidagi butkul insonlarni va ular erishgan barliq hayvonlarni, ziroatlarni cho'qim halok qilgan bo'ladi. Said ibn Jubayr va Sudi Alloh taolaning yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi degan oyati to'g'risida Alloh ularni yomg'ir bilan ta'minlamasa, butkul jonliqlar o'ladi deydi. Va lekin Alloh ulardan hisob ilishni muayyan vaqtgacha ta'xir qiladi. Ya'ni lekin Alloh ularga qiyomat kunigacha muhlat beradi. Andin shu kunda ulardan hisob oladi. Har bir odamga qilgan amaliga qarta to'liq mukofot yoki to'liq jazo beradi. Allohga bo'ysungan odamlarga savob bilan mukofot beradi. Asiylik qilgan odamlarga azob bilan jazo beradi. Ulardan hisob elishning vaqti yetib kelganda ularning amallariga qarab jazo beradi. Alloh haqiqatan bandalarini ko'rib turg'uchidir. Alloh taolaga shukrlar bo'lsin. Shuning bilan Fatir surasining tafsiri oxirlashdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yasin surasi Makka nazil bo'lgan 83 oyat. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Yasin, hikmatli Qur'on bilan qasamki, ey Muhammad, shak shubsizki sen payg'ambarlardansan, to'g'ri yo'ldasan. Qur'on ota-bobollari ogohlantirilmagan, ya'ni ularga payg'ambar kelmagan, g'ofil qolgan bir qavmni ogohlantirishing uchun g'olib, nihoyat mehribon Alloh tarafidan nazil qilingandir. Ularning ko'pchiligiga azob to'g'risidagi hukm haqiqatan tegishli bo'ldi. Shuning uchun ular iymon etmaydi. Sura Yasin 1-oyatdan 7-oyatgacha. Payg'ambarlarning ogohlantiruvchi qilib avatildiganligi to'g'risida. Üzüb o'qildigan ilpa harflar haqida Baqara surasining 5-ida so'zlangan edi. Hikmatlik, ya'ni uningga oldidanmi, orqasidanmi botil yuzlanmaydigan puxta kitob Qur'on bilan qasamki, ey Muhammad, shak shubsizki sen payg'ambarlardansan, to'g'ri yo'ldasan. Ya'ni to'g'ri yo'l, to'g'ri din va to'g'ri shariat ustidursan. Sen elib kelgan bu oshkora to'g'ri yo'l, haq din va Qur'on ota-bobollari ogohlantirilmagan, ya'ni ularga payg'ambar kelmagan, g'ofil qolgan bir qavmni ogohlantirishing uchun g'olib mo'min bandalariga nihoyat mehribon Alloh tarafidan nazil qilingandir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilingandek amrimiz bo'yicha sana Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xolgan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubsizki sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. U osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Payg'ambar alayhissalomdan ilgari arablarga payg'ambar kelmagan edi. Bu oyatda arablar yolg'iz tilga ilindi. Bu ba'zi shaxslarning tilga ilib, umumni ko'zda tutish uslubi bo'lib, bu oyat boshqa millatlarni o'z ichiga oladi. Chunki Alloh taolaning ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh taolo tarafidan avatilgan elchiman degan oyati tafsir qilingan. Payg'ambar alayhissalomning butun insonlarga payg'ambar qilib avatilganligi to'g'risidagi oyatlar va mutawatir hadislar tafsili bayon qilindi. Ularning ko'pchiligiga azob to'g'risidagi hukm haqiqatan tegishli bo'ldi. Ibn Jarir mundaq deydi: Alloh taolo Lavhul Mahfuzda ularning ko'pinchisi ular iymon etmaydi deb hukm qilib o'tganligi uchun ularga azob haqiqatan tegishli bo'ldi. Shuning uchun ular Alloh taologa iymon etmaydi, ya'ni payg'ambarlarini tasdiq qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan ularning bo'yinlariga, iyaklarigacha taqoqlarni taqadik.
Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi. Ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi. Ularning oldida bir to'siq, keyin bir to'siq qildik. Ularning ko'zlarini pardildik. Shuning uchun ular iymonning yo'llari to'silib ketganligi uchun hech narsani ko'rilmaydi. Ularni ogohlantiramsan, ogohlantirmamsan, ularga baribir o'xshash. Iymon etmaydi. Sen faqat Qur'onga agashgan marhamatlik Allohni ko'rmay turib, qo'rqqan kishini ogohlantira olaysan. Ya'ni ogohlantirishingning foydasi bo'ladi. Uningga Allohning uning gunohlarini mag'firat qilganligi va asl savob, ya'ni jannat ato qilganligi bilan xush xabar bergin. Biz shubhisizki o'liklarni tirildiramiz. Ularning dunyoda qilgan yaxshi yomon amallarini va ishlarini xotirlab qo'yamiz. Hamma shayni va ro'shan daftarda, ya'ni Lavhul Mahfuzda to'liq xotirlab qo'yganmiz. Sura Yasin 8-oyatdan 12-oyatgacha to'g'risida. Baxtsizlik butilib ketgan kishining holi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: Biz haqiqatan o'ziga baxtsizlik butilib ketgan kishilarning hidoyat tepishini qo'llari, bo'yinlari bilan qo'shib, eyaklariga taqoq selingan, ondan beshi osmonga qarab qilib, pastga egilmaganlikdan tuz yo'lni ko'rishi qiyinlashgan kishilarga o'xshash qiyin qildik. Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi. Ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning biz haqiqatan ularning bo'yinlariga, eyaklarigacha taqoqlarni taqdik. Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi, ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi